degan temada leksiya so'zlab berdi. Vaqt 30 minut. Aziz İsa efendim, sahnaga marhamat. Ben laptop qarab söyleshim kerak o'zimnikiga. Siz telefoningizni ichib, kompyuterni chiqarib, chatamaysiz. Chatmaylam qarayman. Bo'ldi. Ay, ichiga telman. Uzun usti turib. Mushaqay o'zim aylantirmanmi? Assalomu alaykum qarindoshlar. Bugun men o'tgan yili Angliyaniki yana podshohlik yana xanjamatiga tava Everyman's Library yani her bir kişiniki yançuk kitabı degan bir Angliyaniki Victoria davridan boshlab 1906 yildan boshlab nashr qilinib kelayotgan mushu nashriyatda o'tgan yil noyabrda nashr qilingan Uyg'ur she'rlari nomli kitobni tanishtiraman. Bu kitobni tanishtirishimdagi asosiy maqsad bu kitob million tiraj bilan Angliya, Amerika, Kanada, ingliz tilli davlatlar va Yevropada hamma kutubxona va kitobxonalarda tarqatilyotdi. Buni tanishtirishimdagi asosiy sabab bizda Uyg'urlarda bu Uyg'ur she'riyati deganda bizning bu ya'ni Uyg'ur she'riyatiniki yani tercüme alsak mı buludu? Yani İngilizce Uyghur Poems Anthology. Yani Anthology. Bu kitap bugünkünde şundak muhim ki Uygurlar için Uygurlarınki bulma yakınki 10 yıllardan beri Xitay hükümeti Uygurların medeniyet kimlikini yo'qotayotgan, Uygur tarixini burmalayotgan ve Uygurlarning milliy kimligini ojizlashtirayotgan mushta bir paytda bu kitobniki ingliz tilida nashr qilinishi Uyg'ur xalq uchun jumladan insoniyatning madaniyati uchun nihoyat bir ijobiy bir qadam va Uyg'ur xalqiniki ingliz tillik dunyoda ingliz asosan dunyoda monopoliyani egallagan bir til mushu tilda nashr qilinishi albatta Uyg'urlarninki o'ziniki kim ekanligini bugungi kunda va tarixini qanday ekanligi bu faqat she'rlar emas. Bu kitap qo'yilgan bu kitap bugun bu leksiyada mening aytadiganim bu Uyg'ur madaniyatining 2000 yillik iznasi deyildi. Sabab bu kitap mushu Uyg'ur xalqiniki mushu ko'k turk davrlaridan tortib Uyg'ur davlati qurilgandan tortib bugungi kunga qadar har 100 asrdagi yoki Uyg'ur tarixidagi nihoyat muhim voqealar ve şu şairlarınki, yazarlarının şu vaqtlardaki qoldirgan yazma ve eg'iz edebiyatı ve şiirleri asasida tayyorlangan. Undaqda men kitobni tanishtirib o'tay. Bu yerga dastlab o'tgandek muhim bir sabab bu kitobni bugun Uyg'urcha tanishtirishimiz sabab biz o'zimiz ko'pinchamiz bilamiz, ammo ko'pinchamiz bilmaymiz. Köpünçümüz bilmeyimiz. Belki Uyghur şehriyeti dese, belki bizdeki 200 yıl, belki Navay'ın aldığı ötemesi mümkün. Belki isimizde ağan Uyghur ziyalılarda bildiğinler belki Mehmet Kaşkı'nın Türkler Divanı'ndaki ya ki Yusuf Sacip'ninki Kutatqı Bilek'teki bir kança kublet ya ki bir akıl sözlerini bilişimiz mümkün. Ama Uyghur medeniyeti, Uyghur şehriyeti Uyg'urlar yazıqni rasmiy shaklda qo'llangandan burun eg'iz shaklda va keyingi budizm davrlaridan tortib bugungacha nihoyat jonliq Uyg'ur hayotiniki har bir hujayrasida bu she'riy tafakkur nihoyat muhim rol o'ynab kelgan. Bu
kitapmo mush bugungi davrda dunyoga Uyg'ur degan mush millatniki bir obrazini tiklash, ijobiy bir obrazni tiklash maqsadida ko'rdinglar bir Uyg'ur ayolninki muzika chalib turayotgan surati buni Germaniyadagi ataqli rassomimiz Marvayat Hafiz xonim chizgan va keyingi bat qattiq muqova raqtin ishlangan muqovasimi bayroqning rangida. Bu kitap yaqinqi vaqtlarni aytgan vaqtda 3 yildan ortiq ishladim bu kitapga va bu kitapniki 60%dan ko'pragi men tarjima qilgan she'rlar va 35% atrofida boshqa tarjimonlarniki she'rlarni o'z ichiga oladi. Bu rasmdagisi mana shu Everyman's Library'niki direktori David bilan birga Londonda o'tgan yil 7 noyabr kuni London universiteti tarmog'ida san'at havasida bir bino shu yerda o'tkazilgan kitobniki tarqatish marosimida tushgan surat. Bu kitobniki yan bir narsa qarasanglar, mana bu kitob bu New York, London, Toronto taqtildi. Ve şundaqla ingliz tilida butun dunyo taqtildi. Bu kitobniki Everyman's Library nashr qilgan bo'lsa, ama bu kitob Penguin Random House ve Penguin dunyodagi dangli Penguin nashriyoti bu kitobni tarqatishga mas'ul. Uyg'ur she'riyati rangarang bo'lib qolmay her bir millette Uygurlardım şundaq. Şiir demek o insanın tefekkürü, hayatın ağan təsiratı. Ondan keyin Uygurlarniki yaşayan coğrafiyalik muhiti, ictimai ve siyasi hayatı Uygur şehriyatida alayda gavdlangan. Ben xatni o'qiyamizmi, ko'rgan ben bir kishi o'zim tilachayman. Ko'raman xatlar. Ushbu kitob milodiyadan burunqi Uyg'ur O'g'iz afsonalaridan tortib shamanizm, buddizm, islomiyat falsafa davri, o'rta asr sufizm, 20 asrning boshlarida Uyg'ur jaddizm va yangi uyg'onish yillari qatorliq uzoq davrlarni ham milodiy 2015-yildan boshlangan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini aks ettirgan. Uyg'ur qirg'inchiligi haqidagi she'rlarni o'z ichiga olgan ingliz tilidagi tunji qatim mukammal va mazmuni keng bo'lgan Uyg'ur she'riyat qo'llanmasi bo'lib, bu kitob Uyg'ur madaniyatining 2000 yillik iznasi. Navbatda dunyo miqyosida tarqatilayotgan bu kitob shubsizki Xitoy hukumati tomonidan yo'qotilayotgan Uyg'ur madaniyat kimligini dunyoga tanitishda, dunyoviy saviyada saqlashda besilgan amaliy bir qadam bo'lib hisoblanadi. Bo'libmi, bu kitobning nashr qilinishining yana bir muhim ahamiyati shuki, 2017-yildan buyon Xitoy hukumati Uyg'ur vatanida yuzlagan shoir yozuvchilarni tutqun qildi va ularni uzun muddatli turm jazolariga mahkum qildi. Minglagan Uyg'urlarning qadrdon farzandlari she'r yozganligi, Uyg'ur tili, adabiyoti va madaniyat mavjudligini qo'g'daganligi uchun Xitoy hukumati tomonidan og'ir jazolashlarga uchrab, lagerlarga solandi va turmlarga qamaldi. Hech bir vaqt bu tabarruk shoirlarimizni mush vaqtning o'zida ve her vaqt unutmaymiz ve ularning baldıroq erkinlik chiqishini arzu qilamiz. Uyg'ur she'riyati mol va rangdir. Uyg'urlarning 2000 yildan buyon yashagan mashhur İpek yo'lining markazidagi O'rta Osiyoning haybatli tabiat manzarasini, uning keng sahrolari, haybatli tog' tizimlari va sehrli qumliqlarini aks ettirdi. Uyg'urlarning asrlar bo'yi baştan keçirgen rahimsiz imperiyalarning hükümranlığı ostida qilishi yoki ichki jadal majralarga petib qilishi, yuz bergan siyosiy davolg'ush, zulm va urushlarning hammasi Uyg'ur she'riyatida o'z iznalarini qoldirdi. Tipik holda ko'chish va musofirlik, urush va tinchlik va shundaqla universal tema bo'lgan tabiat va muhabbat temalariga markazlashadi.
Uyg'ur shariati ko'p xil va ko'p taraflamlik, chunki u Uyg'ur tarixining murakkab va ularning doim o'zgarib turadigan siyosiy hayotning davolg'ichlaridan ro'shan aksini topadi. Tarixdan buyon she'r insonlarning hayotini har jihatdan aks ettirib kelgan. Insonlar o'z xushalliqi va qayg'usini ifodalash uchun she'r yozgan. Og'zaki yoki yozma yoziq orqali avlodni avlodga tarqalib, bugungi kunimizga nurg'ulg'an o'xshamagan ifodalash tili va uslublar bilan yetib kelgan. Uyg'ur she'riyati tanho o'z oldiga taraqqiy qilmagan. Uyg'urlarning mashhur Ipak yo'lida yashab, asrlardan buyon bu keng zamonlardan kesib o'tadigan savdo karvonlariga hukmronlik qilgan. Oyga uzilmay kelib turadigan to'gi karvonlari Tang sulosining Chang'andan yoki Sharqiy Rim imperiyasining poytaxti Konstantinopoldan qumliqlar va tog'larni kesib o'tganda, ularning qo'ng'iroq ovozlari cheksiz ufuqlardan halqagan. Yiroq ellarning madaniyatlarini o'z bilan birga elib kelgan. Ipak yo'li va uningdan qolgan tarixiy iznalar Uyg'ur she'riyatining xarakterini shakllantirgan. Uyg'ur she'riyati qadimki Ipak yo'lida dengiz yo'li ochilishdan burungi yangi tafakkur va yangi madaniyatlarni kuzatish va o'zlashtirishdek harakatchan iqtidorni namoyon qilgan. U qiz shundoq go'zal ediki, kulsa Tangirmi tang kulatdi. U yig'lasa Tangirmi tang yig'laydi. O'g'uzxon uni ko'rganda bütün bedenini titrek besip hoşdan ketdi. Onunğa köyüp kaldı, onu aldı. Men Uygurlarning haqaniman. So'rayman, kim kimining og'zimga baqsa, men onunğa tartuq tartib, uning bilan do'st bo'laman. Bu O'g'uzxon afsonasi Uyg'ur yoziqida bitilgan. Hozir bu asli original nusxa Parijdagi davlatli kutubxonada 11-asrda Uyg'ur yoziqida yozilgan asl originali shu saqlanliq. Shunga O'g'uzxon desak, Turkmanlardan tortib bütün Türk davlatlar, Türk ellari O'g'uzxon bizning deydi. Ammo hech bir Türk millatlari O'g'uzxon dostonini yozib qoldirib boqmagan. Faqat Uyg'urlar qoldirgan. Uyg'ur she'riyatiningki yozuvchilik an'anasi 9-asrdan boshlangan. Itqut Uyg'ur xalqining saraylarida diniy va falsafaviy temasidagi she'rlar ijod qilingan bo'lib, bu odat Qashqarni poytaxt qilgan Uyg'ur Qarxoniylar xalqi davrida davomlashgan. Toki 16-asrdagi Yarkentni poytaxt qilgan Saydiya Uyg'ur xalqigacha davom qilgan. Saqlanib qolgan eng burungi misralarda o'xshamagan e'tiqodlarning ro'shan alayliklarini ko'ralaymiz. Uzun davomlashgan tangrizm va shamanizm e'tiqod davrida ko'zga ko'rinarli kinoyalar va simvollar osmon va quyoshning kuchini, sehrlik sohib jamol yoki o'rmonlikda yolg'iz bo'ri bilan uchrashgan qahramonlarni o'z ichiga oladi. Buningga o'xshash qadimki simvollar hozirgi zamon Uyg'ur she'riyatida hozircha aks etadi. Mani dini va buddizm davridagi she'riy parchalar insonlarning ma'naviyati, dunyo va oxirat, qaytadan tirilishga bo'lgan e'tiqodi va tafakkur qilishini nirvanaga yetishning vositasi sifatida izlanadi. Tashnolik va muhabbat tangli mavjud almisoqdan. Ular giralashgan, orasidan biri bo'ladi dushman hamon. Piyg'on chekkan so'ygisiz yurak, u zaharlik yilonga o'xshash. Agar bir odam dunyoda ochko'zlik qilmay yashay olsa, ixtilofli jamiyatda jidalning ichiga kirib qolmasa, yerda mustahkam tura olsa, kishi vujudi yetar poklikqa, u pok zaminda uning jismi bo'lur axloqqa haqon. Uyg'urlar 10-asrda islom dinini qabul qilishga boshladi va buningdan bu yangi din ularning hayotiga nihoyat zo'r biz xarakterlik o'zgarishlarni elib kelib, ijtimoiy va madaniyat turmushini o'zgartdi. Islom dinining savod chiqarish va o'rganishga ahamiyat berishi natijasida she'r yozish odati texmi keng tarqaldi. Bu davrning she'riyati hamisha didaktik yoki falsafalik she'rlar edi. 11-asrda yashagan olim Mahmud Qashqari asarlaridan buyon og'zaki tarqalib kelgan Uyg'ur she'rlarining tunji yozma xotirasini yozib chiqdi. Vaqtning o'tishiga ergashib Uyg'ur she'riyati Faris va arab she'riy an'analarining ko'rinarli ta'siriga uchradi. Chunki bu tillar arab yoziqi bilan O'rta Osiyoda adabiyot madaniyatiga hukmronlik qildi. An'anaviy uslubdagi erkin va oddiy bo'g'imli qofiyani asos qilgan
she'r yangi va texmo murakkab she'r turlari bilan birga yurg'ilib davomlashdi. Bular andiza va ko'p xillikda o'ttir sharq modellariga yaqindan erishib keldi. 13 va 14 asrlarda Uyg'ur she'riyati texnik ko'p o'zgarishlarni boshdan kechirdi. Turk tillariga moslashishdan burun tunji qatim Arab, Faris sohasida gullangan sufi she'riyat an'anasini qabul qildi. Bu burilish O'rta Osiyoning Hirat shahrida tug'ilgan ulug' shoir Alisher Navoiyning tepsida mustahkamlandi. Uning olamshumul she'rlari va boshqa adabiy asarlari muvaffaqiyatli holda turkiy Chag'tay tilining cho'nqur hissiyot va go'zallikni ifoda qila oladigan adabiy til sifati bilan namoyon bo'ldi. Uyg'urlar Alisher Navoiyni Uyg'ur millatidan bo'lgan deb qaraydi va Navoiyning qoldirgan saltanatli adabiyot meroslari Uyg'ur adabiyotiga asos solgan deb tonildi. Uyg'urlar Navoiyning she'rlarini yoziq shaklida emas, balki sufi yig'ilishlarda va musiqa o'rinlashlarida aytish orqali davomli varislik qildi va bugungacha tarqatib keldi. Bir ko'rib hasrat qoldim ol pari ruxsarini, ikki ko'rsam deb tilayman ko'zlari xumarini, uch ko'rishganda salurlar xanjari tayyorini, to'rt ko'rishganda salurlar ay yuziga xolini, besh ko'rib oldingda jon bersam shahiddu ishqman, olti ko'rsam deb tilayman ko'zlari mastonini, yet iqlimda yo'q imish sen kabi nozuk badan, sakkiz uçmakka tilermen sen kabi hör yarını. Keyingi asrlarda Uyg'urlar o'z elida yuz bergan ishlarni davomli xabar qilib tarqatish bo'libmi muhim voqealarni, urush fojialarini xotirlash va yaqinqi tarixni xalqning aslimsida saqlab qolish uchun davomli she'r yozib keldi. She'rlarning el arsida tarqalishi to'liq muhim bo'lib, ular doim yozgan she'rlarni musiqaga tankash qilib, bozorlarda daston qilib aytadi. Tavanniksi 19-asrda hukmdor Yoqub Begning vafotiga eshinib yozilgan marsiya bo'lib, xalq naqsiga aylanib ketgan bir qism misralar. Yoqub Beg o'zi botur, dushmanga tepik otur. O'lgan Xitoyning beshi sayning teshidek yotur. Beijingdan Xitoy keldi, tishlarini hingaytib, Beg hocam qopib qochdi, quyruqini dingaytib. Osmondagi farishta, hurlar to'ni kiyishda, yig'lamanglar oyimlar, Yoqub Begim behishda. Bu 1952-yili Qozog'iston, Sovet Qozog'istonida Qozoq eli nashriyatida 1952-yili nashr qilingan Uyg'ur xalq eg'iz adabiyoti nomli kitob, mush kitobga Yoqub Beg marsiya deb mushu marsiya kirgizilgan. Bu hamiz tanışlıq Melike Ziyadın. Uyg'ur she'riyati albatta bu yerda Jazim davrlari bor, Tavfiq Afandining she'rlari bor. Men yetkimapman, kechiringlar, bu yerda yetgan ish kompyuter oldim bo'g'ashqa qaramabdiman. Bu men Yoqub Beg davridagi Qashqariya. Hozir Melike Ziyodun ko'pinchimiz xabardor nimaniki Navruz bo'ladi, nima keyin Chingizlar tarafidan o'ldirilgan 1933-yili G'ojiniyat hojiniki Navruz bo'ladi. Melike Ziyodun bu vaqtda Salima apay aslim yozgan bugun mushaqtimi so'zlar bo'ldi. Bu Melike Ziyodun men bu yerda Jazim davrlari 1930 va 40-50-yillardagi she'rlarga to'xtalmadim. Vaqt munosabati bilan nurg'un so'zsak bir kun so'zsam tugamaydi gaplarimiz. Qisqartib bilan 1960-yilga o'tib ketdim. Melike Ziyodunning bu she'risini bilmaydiganlar yo'q, anlamaganlar yo'q. Bulbullar sayrasa gülşenler ara. Caranlık nakşamda seni eslaymen. Amrıkım işkında köygen gülüngmen. Sevgini pertanda seni eslaymen. Şamallar oynasa sumbul saçını.
Keldimi yarım deb seni sorayman. Yürküm rişsi sende bolğaşqa her tanda yolunğa taşna qarayman. Bu 1960 ve 70 yıllardaki Uyghur ziyalılarındaki, yaşlarındaki şu vaqtdagi qanchalik darajada baxtiyar, hör, erkin bir hayot talpinganligi. Ammo shu yana o'xshash shu hokimiyatniki, shu rejimniki qanchalik darajada bular shu davrniki ziyonkashga uchraganligini ko'ralaymiz. Melika Ziyoddin shunday yosh va nihoyat qabih vositalar bilan Urumchida Xitoy askarlari tarafidan o'ldirilgan. Undaqda zamanımız kelayli. 21. asırda Uyghur tilinin işletilişini çeklashni o'z ichiga olgan Xitoy hukumatining turli bostirish siyosatlari kunsir kuchaygan. Yaqin yillardan buyon Xitoy hukumati barliq kuchini ishga solib Uyg'urlarni Xitoy madaniyatiga osmasiya qilish suratini tizlatdi. Nurg'ulg'an yozuvchilar va shoirlarni o'z ichiga olgan 2 milliondan ortiq kishilar Xitoyning jazo lagerlarida tutulib turayotgan. Bu echinchi mezgilda Uyg'ur tili va madaniyatini saqlab qolishda Uyg'ur shariati adolat va erkinlik ko'rish uchun muhim qurolga aylandi. Shoirlar o'z vatanida yuz berayotgan fojia va surgundagi Uyg'urlar beshni kechirayotgan azob uqubatlarini aks ettirib, Uyg'ur qirg'inchiligi adabiyotdan iborat yangi bir jiyonlarni yaratdi. Bugungi surgundagi har bir Uyg'ur o'zining yo'qolib ketgan oila tavobatlari va do'stlari haqida o'xshash hikoyalarni so'zlab berdi. Bu davrda biz yana bir avlod munavvar Uyg'ur ayol she'rlarining qad ko'targanligini ko'rdik. Jumladan Gulnisa Imin Gulxonning she'rlari buningga misol bo'la oladi. Ko'zidagi yoshni to'kisi kelmaydi. Ko'tarmoqchi bo'ladi beshini, qaramoqchi bo'ladi quyoshsiz osmonga. Seg'inishlarini, ansirashlarini, qo'rqib jo'ylishlarini, kechida uyg'onishlarini. Madad bermoqchi bo'ladi shu tarafdagi bir insonga. Kim o shu tarafdagi bir inson? Biz hammamiz bir şeyde oltaqalım. Qancha vaqtim qoldi? Undaqda eng og'risida men o'zimning bir pas she'rni o'qib beraman. Ondan keyin xulosalay. Sen kelmedin. Apam seni keldi degende, örük çiçekligende. Amma sen kelmeden qarlğaç keldi. Atam seni keldi degende, xazan tökülgende. Amma ecel saqlab turmadı. Ahiri atam özü xazan bolup tökülüp ketdi. Periştem g'ayib bolup ketdi, lekin sen kelmedin. Endi men Arlıqda bir 30 yıldek atlab ötüp ketdik. Adırıq zaman şeriyetimizde elbette Uyghur şeriyeti naiti muhim bir janr Uyghur edebiyatıda. Bu Uyghur tilini rivojlantirishda, saqlab qolishda ve Uyghur avlodlariga vatanparvarlikni bildirishda nait muhim ahamiyatlarga ega. Keyingi savol javob qismida savol bo'lsa, men shu sizlarga savol javob bersam, sizlarga aytmoqchi bo'lganim bu kitaptan bir yerda 3 tal ep geldim. Bu kitap kelar yıl bunu Uygursam kelar yıl bu kitapniki aynen ko'chirmasi nashriyat muhsat berdi. Uyghur tilida Turkiyada nashr qilindi. Aynen shaklda, aynen muqobil bilan men shuni umid qilaman, xalqimiz uchun bir qo'llanma bo'lib qog'oz bo'lib yoshlar uchun. Ondan keyin so'zimning oxirida aytadiganim Turkiyada mishada o'ltagan ingliz tili imtihondan ayol testini o'tgan bolalar bor imtihon qatnashgan. Qanchanglar bor qo'l ko'taringlar yoshlardan. İngliz tili imtihondan o'tganlar bormi? Turkiyadan. Bu yerda 3 kitob bor. Gapning ochiqi sizlarga yoshlarga taqdim 3 kitobni elib keldim. İngilizce o'qiy olmayman, cho'qimishda irodam va tushunaman deganlar bor, qo'llarni ko'taringlar. Har biringlar bir kitobni hadya qilaman. 1 2 Allah yana 3 bo'lib qoldi hamda 1 2 Amma bunu qanday taqsim qilamiz hamda? Hozir olib qolib ketar. Eng dastlabki tagin siz chiqing. Undan keyin siz chiqing, singlimni chiqdi. Undan keyin o'sha biringlar ko'tardinglar. Qaysini ko'tardinglar? Aql chiqi. Demak sizlar
mush kitobni keyin qatim ko'rishgancha sizdan savol so'rayman. Mush kitobni cho'qim nima baki ichida tushunishingiz kerak. Sizlar mening orzuyim shu. Mening orzuyim shu. Bu men keyin imzo qo'yib beraman sizlarga. Rahmat undaqda diqqat bilan anglag'ız. Mening bu bayonim tugdi. Rahmat. Aziz İsa Alkun efendimning qimmatli leksiyasi uchun ko'pdan ko'p rahmat. Hamda navbatda bizningki navbatimizda Mehmet Emin Hazret akimiz batdı. Ama kesel sebebi bilan qatnashamadi. Bizga aytgan bir ko'ngil so'zi bor ekan. Men shuni o'qib o'tay, undan keyin navbatdagi so'zlaguvchiga so'zni beraman. Muhterem Erkin Sıdık efendim, siz kurgan ve reislik vazifesini öteyatkan Uygur Project Foundation teşkillengen İstanbul'da 20 leksiya 24 ilmi muhakeme yığınıga salametlikim yer bermegenlikten katlaşamadım. Bu ilmi muhakeme yığınıga tolup taşkan vatanperverlik ruhi bilen iştirak kılgıcı barlık akademiklerge ve bu yığının muvaffakiyetlik ötküzülüşü için köp mihneti sındırgen sizge Çin yürekten salam yollaş bilen yığının muvaffakiyetlik buluşunu tileymen. Hürmet bilen Memtimin Hazret 2024 yılı 9. ayının 21. günü. Mehmetimin Hazret Efendiminin selametlikinin tizrek asli kilişini tileymiz. Köp rahmet evetken köngül sözü için. Hem de Erkin Sıdık Efendim bizge leksiya sözlep berdi. Tarixning kechiringlar, men atlab o'tib ketibdiman. Bir bosqich. Onu bir uçurdum. Baştan çıkaramadık mı? Kechiringlar, oldi bilan navbatni orlab o'tibdimi? Navbatda bizga Muhammad Yusuf efendim biz ne deydik, ne kelib qoldik, nima qilishimiz kerak degan temada leksiya so'zlab berdi. Muhammad Yusuf hojim, sahnaga marhamat. Bu PDF ekan, shu ekranga chiqaran bo'liq. O'sha yerda Çıkmadı ekan, ekran çıkmadı ekan. Ben kadar yürüttürmem anandakta. Ben de yürüttürmem bak. mayli.
PDF MS mi Bassanız oldu? bo'ladi. PDF emas bo'lishi kerakdi. PDF MS birisi var. Yo'llaganmi? Yok, hazır sürgümüz bo'lmaydi da. Hürmetli cemaat, ahiricik vaqt ketdi, endi 38 daqiqa o'tganini tatib hisoblayman-da. Endi aytidan kelimaning kuchi, dollarning kuchi dedik, endi men dinning kuchi demoqchi endi. Ayna kelib qoldi endi. Endi kishilarning og'zida bu din bizni aqida qoldirgan, din bizni qutqizolmaydi deyotgan mundaq bir gaplar bor hamda bu hozirgi musulmonlarning ahvoliga qarasa, hozirgi islom davlatlarining xunuqligiga qarasa, bu rost shundaqdek ko'rinadi. Shundaqdek ko'rinadi. Shu ayda tasavvur qildim ular. Ammo biz tarixlarni varaqlasak, haqiqatning o'ziga qarayotgan bo'lsak, ish boshqacha endi.
Mesela biz şu Yusuf Has Hacip düşengen dinni, Yusuf Has Hacipninki İslami tasavvurunu aqımızda taşlap qap ketken zamandan beri biz ezip ketken hemde. Eğer bu din hemde Marksizmchilarninki xiyoli jannatiga o'xshash ayndaq amalga oshmagan ama amalga oshido deb arzu qilib kelayotgan binasi bo'lgan bo'lsa hamda uni shunda desak bo'ladi. Lekin bu Muhammad alayhissalom tarixida buni tajriba qilib 6 asrdagi arablarni millat qatorida ko'mayotgan insonlarcha o chog'da iqtisodiy jihatda, siyosiy jihatda, hamma jihatda, ijtimoiy jihatda, hamma jihatda shundoq bir qaloq bir millatni vahiyning tarbiyasi bilan chiqib 10 asr dunyoga hokim qildida. Hozir Ispaniyada, Andalusda 781 yil islom hokimiyati bo'ldi. Shu chog'da Yevropadagi olimlar, Yevropadagilar aşağıdan ügendi, terakkiyatını aşağıdan aldı. Ama Müslümanlar özünün arasidagi bilim egilerini öldürüp Ulug'bekni o'ltirayotgan o'xshash, Abduqodir Damallarni qatl qilgan o'xshash, ayda qilgan ekan, shu biz o'zimizning putig'i o'zimiz paldisoldik hamdicha. Endi bu gapninki 5 desak hamda bu din asli yaxshilik qilishni targ'ib qiladigan va butun hammaga yaxshilikni tilaydigan bir din. Bu deganlik endi Qur'on Karimda va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin deydi Alloh taolo Muhammad alayhisolamga deydi. Ey Muhammad, ey payg'ambar, biz seni olamlarga rahmat qilib avatdik deydi. Bu olam degan gap insonlar olimi, hayvonotlar olimi, uçar kuşlar alemi, kurt qo'ng'izlar alemi, tabiat alemi, bütün alemlerge rahmet kılıp evettik deydi. Yani bir Müslüman Kur'an, hadisinin yolda menep toğra durust bolsa, üzünün işimi yaxşı oldu, başkalarına zulüm kılmaydı, tabiatını asraydı, muhitini asraydı, hatta hayvanlarına rahim şefkat kıldı. Şuna rahim şefkat, asayiş, umum buldu yani. Rahmetle alemlerge rahmet kılıp evettik deydi. Asayiş kılıp evettik, hem böyle asayiş kılıp evettik deydi. Şunun bir vakitte sana yamanlık kılgan, senin zeminine köz tikken, sana yamanlık kılmakçı bolğanlığı qattiq dursan deb ve ketebna aleyhim fiha ennen nefse bin nefsi vel ayni bil ayni vel enfi bil enfi vel sinne bil sinni vel cüraha kısas deydi. Şundan bir perz kıldık ki olağa canğı can, közgü köz, kulakı kulak, tilgi til, qanday bir yani yaralandırırsa, aşını o'xshash yaralandırırsan, aşını perz qildik deydi. Yani buzak bo'lmag'in deydi, buzak bo'lmag'in deydi. Endi bu yerda bu din zolimlarni jazolaydigan, ojizlarni himoya qiladigan bunda bir din. Alloh taolo kuch-quvvat bilan g'alabani iymonga to'plab, g'alaba Allohga, Allohning payg'ambariga ve müminlerge mensuptur degan. Bizning dinimiz musulmonlarni kuchli bo'lishga, bir qo'lda Qur'on, bir qo'lda Qur'on tutib, kurash qilishga buyuruydi. Bu ibodat qilib, o'ltirib, nusrat kutgan din emas. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, Muhammad alayhisalom Alloh taolaning eng suyimli payg'ambari. Eng suyimli payg'ambarning beshiga shundaji xapliq kelmagan bo'ldi. Eng suyimli payg'ambar o'ltirib duo qilibla, shu toshni, tog'ni oltinga aylantirib olsa bo'ladi. Lekin Muhammed Aleyhisselam sebep kıldı demişka, sebep kıl dedi. Allah Teala sebep kılışka buyurdu. Endi bu din işleş, terakki kılış dini. Endi Allah Teala'nın iki kanunu varken, biri tabiat kanunu, biri şeriat kanunu. Tabiat kanunu diyenimiz sebepler kanunu. Bunu Kur'an-ı Kerim'de ve elleyse lil insani illa ma sa'deydi. İnsan özünün tirişkan nərsini yetirdi. Bir yerdeki insan mümin insan olsun, mümin emas olsun, Müslüman olsun, Müslüman olmasın, ne olsun bir insan tirişkan nərsini erişiddeydi. Biz de bunu işleyen kişileydi deyimiz Uygurca'da şunda var mı? Muşu kanuniyetki emel kılganlar, muşu dünyada kazanıdı. Meyli o kim olsa bulap gelsin, İngiliz olsun, Xitay olsun, Rus olsun, Arap olsun, Uygur olsun, şu kanuniyetki emel kılganlar kazandı. Bu kanuniyetki emel kılganlar meclisten çıkmayı, haremde dua kılıp olsun bu kazanmaydı hayatta. Kazanamaydı. Bu kanuniyet şu anda. Sebepler kanuniyeti. Endi ikinci şeriat kanuniyeti. Şeriat kanunu bu dünyada Allah'tan kılma diyen iki tane emirge bağlanıtkan. Bu kılma diyenlik cezasını ya mükafatını ahiret kürdü. Yaxşı iş kılgalı cennet kürdü, yaman iş kılgalı uzak kürdü bu şeriat kanunu. Ama meyada biz tabiat kanunu gibi kılattığımız hem Peygamber Aleyhisselam muşu iki kanuniyet boyunca iş kıldı da biri şeriat kanununda
bu bilen Allah'ın emriga itoat qildi, ibodat qildi, hayotini ibodat bilan o'tkazdi. Yana biri Alloh taolo yaratgan tabiat qonuniga amal qilib, sabab qildi, ishladi, tirishdi, taraqqiy qildi. Payg'ambar alayhissalomdan keyingi xalifalar va uning izni bosganlarmi to'xtamay ilgirlash va kuchlanish natijasida Afrika, Osiyo, Yevropadan iborat 3 qit'ada 10 asr hukmronlik qildi. 10 asr musulmonlarning hukmronlik bo'ldi. Endi biz barliq ilmlarga muhtoj. Biz musulmonlar barliq ilmlarga muhtoj. Islomning oltin davrlarida ilmlar diniy ilm, fanniy ilm yoki oxiratlik ilm yoki dunyolik ilmlar faqat ayrilgan gap emas. Faqat ayrilmagan bular. Chunki qanday bir ilm bo'lsin, sana millatingga, sana manfaat, insoniyat manfaatli bo'ldimi? Bu diniy ilm, oxiratlik ilm, Alloh yaxshi ko'rgan ilm. Qaysi bir ilm bo'lsin, sana va millatingga va boshqa ziyonliq bo'lsin, masalan, nashi yasash o'xshash, masalan, narkotik yasashga o'xshash, masalan, bunda ilm bo'lsa, masalan, bunda ilmlar insoniyatga ziyonliq bo'lganligi uchun hech qanday ilm emas. Endi u insoniyat rad qilgan ilm. Endi bu yerda masalan, ya shu ulamolarning, burunqi olimlarning har biri dinda olim bo'lganning sirtida. Masalan, shu Imom Razi, Farabi, İbn Sina, İbn Rushd, İbn Haysam, Xorazmi deganlar hammasi dinda olim bo'lish bilan bir vaqtda meditsinada, matematika, ximiya, astronomiya, fizika, biologiya qatorli ilm sohalarida eng avval fikr yurgizib, bu fanlarning nazariy asoslarini turg'izgan ekan, asl turg'izib qo'ygan ekan. Endi eng qadimiy universitetlarmi musulmonlar shu kuchli bo'lgan vaqtida dunyoda eng qadimiy universitet, ya'ni musulmonlar qurgan ekan. Qaravin universiteti mesela 857-yili Fatimi el-Fahir degan bir ayol tarafidan qurilgan bo'lib, dunyoninki Guinness rekordi tarafidan e'tirof qilingan eng qadimiy universitet. Hozir bordi, davom qilinglar. Uningdan boshqa birinchi musulmonlarning birinchi doktorxonasi 805-yili Xalifa Harun Rashid tarafidan bino qilingan. 805-yili. Bemorlarning kasal tarixini xotirlash tunji doktorxona yana shu yerda bo'lgan. Doktorxonada balnis, dorixona, oshxona, darsxona, masjid, hatto xristian bemorlarningki ibodat qilish uchun cherkovlarni bekitib bergan. Shunchalik angliqda o'chaqdagi musulmonlar endi. Bemorlar balnisiga elingan va qarashga sestralar urulashtirgan. Doktorxonada davolash ishlaridan boshqa ta'lim-tarbiya ishlari ham olib berilgan, tozalik, dezinfeksiya degan eng yuqori darajada davom qilgan hamda. Endi ximiyada dunyoning ustozi deb nomi bor olim Jabir ibn Hayyan ximiyadan boshqa falsafa, astronomiya, tibobat qatorliq nurg'un sohalarning tunji nazariy asoslarini qurgan odam. Onun Ebu Bekir Razi, felsefe, mantiq, ximiya, astronomiya, Arab edebiyatı, matematik qatorliq sohalarda nurg'un kitoblarni yozgan. Onun meşhur kitaplarından biri Tarixi Tib, Tibobat tarixi degan kitobi. Onun İbn Sina, dünyada meditsina sohasida tunji qitim kitap yozgan musulmon olim. Onun Al-Qanun fi Tib nomli asri Yevropada 19-asrning oxiriga qadar meditsina sohasida asosli qo'llanib kelingan hamda. Onun Farabi, felsefe, edebiyat, matematika, mantiq, muzika, meditsina, metafizika qatorliq sohalarda tanilgan musulmon Uyg'ur olimi. Onun Fazilatlik shahar ahlining qarashlari degan kitobi muhim siyosiy, falsafiy va asriy hisoblanadi ekan. Aristoteldan keyingi ikkinchi muallim deb tanildi ekan. Ikkinchi dunyoning ikkinchi muallimi. Mahmud Qashqari Uyg'urlardan chiqqan buyuk olim, mashhur ensiklopedik adib, dünya til selishtirma tilshunosligining asoschisi Mahmud Qashqari. O bir qancha yillik ömrünü Türkiye xalqlarining tilini tadqiq qilishga atab, oxir dunyoga dangliq mashhur asar Divan Lug'ati Turkni yozib chiqqan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti 2008-yilini Dunyo Mahmud Qashqari yili deb bekitgan. Yusuf Hasajib Qarxonalar davridagi Uyg'ur madaniyatining mashhur namoyandasi, buyuk mutafakkir, olim, faylasuf, talantli adib va shoir. Buyuk olim Yusuf Hasajib dunyoga danliq mashhur asari Qutatqi bilikni milodiya 1096-yili Qashqarda tamomlab, Qarxonalarning xoni Hasan Bug'roxonga taqdim qilgan. Endi Hasan Bug'roxon Qarxonalar tarixida
40 yıldan artık hükümranlık tutgan. Alimler deydi o, Hasan Buğraxonning mushunda devletni muqimlashtirib, taraqqiy qildirib 40 yıl hakimiyet üstüde o'tirishi Yusuf Has Hojibning shu qutatqi bilikdan olgan ta'siroti, qutatqi bilikning ruhi bilan deydi. Shu qutatqi bilik shu chaqda bizning ajdodlarimizni shu taxtda shunda o'ltirg'izganda, keyin Saydiya xalqininki zamoniga kelgan 16-asrga kelganda butun musulmonlar ezib ketgan vaqtda biz shunga o'xshash ezib ketib, mazog'i ibodat qilish, masjidni tark etish, Allah'a ibadet qilish, avliyoga ibadet qilish, dunyoga ishlang desa, taraqqiy qiling desa, biz oxiratlikni deymiz, bu dunyoni demaymiz, tarki dunyolik, sufizmlik, mushunda nimalar orqali biz Yusuf Has Hojibning mushu qimmatli asarini oqibasiga tashlayotdik. 82-yili, 80-yili 5-ni tortib Turkiyadan buni faksimil nusxasi kirgandan keyin Yusuf Has nimaning qutatqi bilikning hozirgacha 2014-yilda yozilgan bir maqolani o'qigandim men shu vatandagi olimlarning shu deydi, shu chaqqicha 82-yildan 2014-yilgacha mushu qutatqi bilik deb hammadan biz faxrlanamiz, qutatqi bilik asrimiz va boyligimiz va deymiz. Ammo o'qib chiqqan Uyg'urlarning statistika qilganda 0.1 ekan. O'qimaymiz, kitob o'qimaymiz, o'qimay faxrlanamiz. Agar o'qisak Yusuf Has Hojib bu islom Qur'on hadisni shuncha mujassamlaganki 18 ay o'ltirib yozgan mushu o'zininki mushu nimasida qutatqi bilik asrda islomni shunda tasvirlab berganki, oila axloqidan davlat nizomiga qadar davlatning boshqalar bilan munosabatda hammani shunda mukammal shunda ko'rsatgan hamdi. Lekin biz uni og'imizga tashlab ketgan hamdi. Endi hozir kelib shunga nimishqa biz keyinda qoldik deb o'zimizdan so'rab boqmaymiz ham. O'zimizdan so'rab boqmaymiz. O musulmonchilik shu burungi musulmonchilik, Qur'on shu, Muhammad alayhisolamning taraqqiy qildigan Qur'on shu, 10 yil 10 asr dunyoga hokim qildigan Qur'on shu. Andalusda 781 yil musulmonlarni hokim qilgan Qur'on shu. Lekin biz u emas endi, shu biz u musulmonlar emas. Masalan, ishadi chiqdimda. Musulmonlar 16-asrda endi na kelib qoldik degan endi 16-asrdan keyin tarki dunyolik targ'ibotga berilib ketib, ilmni diniy ilm, fanniy ilm yoki oxiratlik ilm, dunyolik ilm deb ayirib olgan. Fan texnika o'rganishni butunlay qo'ldan berib qo'ygandan keyin ahvolimiz oyatda talab qilganda qo'rqitishdan qo'rqishqini o'tib qoldi. Chunki bizga Alloh taolo Qur'on Karimda va a'addu lahum mastata'tum min quwwah deb buyurganda, dushmanlarga qarashda sizlarga bir xavf elib keladigan kuchlarga qarata sizlar kuchinglarni yetishcha kuch tayyorlang deydi. Bu yerdagi kuch endi iqtisod kuchi, odam kuchi, askar kuchi, ilm kuchi, texnika kuchi, tashviqot kuchi, bütün kuch hisoblangan narsaning hammasini talab qilgan Alloh taolo bizdancha. Shu kuchni qo'ldan berib qo'yganimiz bizning eng ojizli nuqtamiz shu bo'lgan. Kuchni qo'ldan berib qo'yganligimiz uchun ishimiz amalga oshmagan. Shu kuch bo'lsa hamma narsa bo'ladi hamda. Shu kuchdan ayrilib qolgan, shu bizni kuchlanil degan, ammo biz kuchdan ayrilib qolgan jaholat pirlari astronomiyada natija qozongan o'zbek olimi Mirzo Ulug'bekni murtad bo'ldi deb tuhmat qilib uni o'z o'g'lining qo'li bilan o'ltirgizgan, hayotini xalqimizni jaholatni qutuldirish yo'liga bag'ishlagan buyuk olim Abduqodir Domollam boshlagan oqartish harakatini jadidizm deb tuhmat qilib Abduqodir Domollamni bir sotqinning qo'li bilan o'ltirgan. Endi biz Uyg'urlarning orqada qilishimiz bütün islom dunyosining orqada qilishiga zich munosabatlik buma. Endi islom dunyosida umumlashgan islom aqidalarini yotlashish, islomning maqsad, g'oyalari va tasavvurlaridan yiroqlashish, xurofotlarni din deb qabul qilish, fan texnika bilan mol dunyoni yomon ko'rish va yomon ko'rsatish kishilarga qatorliq salbiy xohishlar bizni biz Uyg'urlarni mushundoq asrlik mushu holatga keltirib qo'ygan. Ya'ni mol dunyo yomon ko'radigan narsa emas. Mol dunyo payg'ambar sollallohu alayhi vasallam degan mol dunyo shunday yaxshi narsaki, yaxshi kishining quldi bo'lsa shunday yaxshi. Ammo yomon kishining qulga chiqib ketsa dunyoni buzlatadi-da. Yaxshi kishining quldi shunday yaxshi, mol dunyo yaxshi, fan texnika yaxshi. Endi nima qilish kerak? Endi nima qilish kerakda? Oldi bilan aqidamizni, axloqimizni, islomiy tasavvurimizni isloh qilish. Ko'p o'qish, ko'p kitob o'qish, o'zimizni yetishtirish. Ikkinchi, har qaysi ilm sohalarida, iqtisodda, tashviqotda, davrimiz taqozo qilayotgan har sohada kuchlanishimiz kerak. Kuchlanish shart endi. Chunki beshimizga kelgan kulfatlarning hammasi ojizligimizdan kelgan.
Hozirgi paytda musulmonlarning, xususan biz Uyg'urlarning fan texnik egilishimiz tafsir, hadis, fiqh o'qigan o'xshash zarur. Ashunda zarur, bir qatorda zarur. Shunga farzandlarimizni ham dinda, ham fanda o'qish kerak. Ham dinda, ham fanda o'qish kerak. Onun uchun bolalar diplom beradigan rasmiy maktablarda o'qishi kerak. Buning pushqoqlarda emas, rasmiy maktabda o'qitish kerak bolalarni. İlim bir kural, diplomu bir növbetli bir kural. Hazır dünyanın hamma yerinde şu iki kural bilen dinimizge, vatanimizge, halkımızga hizmet kılgılı buldu. Çünkü ilim olmasa zadı olmaydı. İlim bulup diplom olmasa yan işin akmaydı. Allah Teala'nın iki kitabı var. Onun biri Kur'an-ı Kerim, yani biri tabiat. Endi Kur'an-ı Kerimni o'qish orqali biz aqidamizni, axloqimizni, yo'limizni durustlaymiz. Tabiatni o'qish orqali bu dunyoda hech qanday narsaning bakoga yaratilmaganligini, har narsa mukammal, go'zal san'atning borligini bilib, Allohga bo'lgan iymonini tushunib ketadi. Shunga mushu har qaysi, masalan, fizika bo'lsin, matematika bo'lsin, biologiya bo'lsin, astronomiya bo'lsin, qanday bir ilmda shu ilmning vositasi bilan Allohni tunib iymon etgan odamning iymoni odat madrasada o'qib iymon etgan odamning iymoni nechasi kuchli bo'ldi. Demishqa biz mana nazariyada o'qiymiz, ali amaliyotida ko'rib, Allohning qudratini ko'rib aytmoqda. Masalan, bir dona qor parchasini ko'rgan odatdagi odam nima deydi? Bu muzlagan suv deydi. Ammo bir olim, tabiiy fan olimi bu qorda go'zal san'at bor. Acayip güzel sanat. Mikroskopla şunda qarayotgan bo'lsang, qordagi güzel sanat birisi bizga o'xshamaydi. Shunda güzel sanat. O'zligini bulab qolmaydi. Alloh yaratgan. Endi masalan, bitanchi suni odatdagi odam, odatdagi olim nima bo'ldi deb aldiga kelib, bitan suv bu deydi. Ammo bir olimning qishqa tabiiy fan olimning qishqa ekansa, bu hidrogen bilan oksigendan tarkib topgan bir aralashma suv bu deydi. Mesela şunçilik endi fark var. Allah'ını tunuştumu ilimpen şunçilik yardım kıldı. Şu ilimpenge yürüyüş kılış, kuşlanış bizni kutkuzudu. Allah Teala hemeylerini yaxşı işlerine muvaffak kılsın. Muhammed Yusuf Efendim'ninki kıymetli leksiyası için köp rahmet. Nayiti ehemmiyetli temada sözlep berdi, hem vaqtni nayiti yaxshi kontrol qildi. Endi bizga doktor Erkin Sidiq tarixning savoqlari degan temada leksiya so'zlab berdi. Erkin efendim, sahnaga marhamat. Echpo'chilik so'ziga turay. Hozir tanishtirman, Amerikada bir donliq er-xotin tarixshunos bor. Bular ikkisi bir umrini insonlarniki yozma tarixini o'qib, shuni tadqiq qilishga ajratib, dastlabda 11 kitob yozgan. Madaniyatlashishning hikoyalari deb. Keyin bu 11 kitobni odatga odam o'qib olmaydi deb, uni bir kitobga qilib, kichik bir kitob qilib yozib ekan. Bu kitob nihoyatda donliq, dunyodagi ta'siri nihoyatda cho'ng, lider dohilarningki hammasi o'qiydigan kitob ekan bu. Menga bir yerda uchrab qilib, shuning bilan men bu kom deganda 5 qatim o'qiyotdim uni. O'qib o'tib 11 kitobdan bir kitob tushagan 100 betlik. Men uni 25 betlik maqola qildim. U ma davr va biz degan kitobda bor. Degan uni texnik qisqartib endi so'zlab bermoqchi. Ko'zingni taqolay. U tarixchining ismi William James Durant degan odam. Bu sol tarafdagi yuzi, o'ng tarafdagisi ayoli. Kitap mana shu The Lessons of History degan kitob. Albatta men degandek nihoyatda cho'ng ta'sir qo'zg'agan kitob ekan, dunyodagi donliq dohilarning hammasi o'qiydigan. Bu kitobni 1968-yil yozgan. Shunga ma'noga biroz diqqat qilmasak bo'lmaydi, mazmunga diqqat vaqtiga diqqat qilish kerak. Undan keyin bu kishi 1977-yilga deyman,
Amerika'nın prezidentlik erkinlik mükafatına erişken. Yani 1977 yıldaki. Kitap özü çoğu bilen mezmunu intayın eğir. Ben şuna imkan var, udraq yetkizishga tirishman, bu xatajab chiqilgan bu yerda. Bir ekran bo'lsa yaxshi demaydi. Bu bizdagi yesh cho'ng kerakdagi sal. Mancha mani yo'qolsa qiladi ani. Yo'qolib bo'ladimi? Bo'lmay ekan. Bo'pti, tirish baqay. Naqsa o'tkazib bo'lmaydi. Shu. Meyada ichki ekran bo'lib, meyada kompyuterda qatma kichik chiqib qoldi ekan. Qo'lida qolibdi ekan. Tushundim bo'lmadi. Ana qil. Hozir kichik bo'lib qoldimi? Yo'q, hozir cho'ngib ketdi. Birisini yo'q qilsak bo'ldi, birisini. Lekin cho'loq chiqsa mayli qildi. Hozir Endi bo'ldi, yaxshi. ichki ekranni oldi qaytib qo'ydi. Ichki ekranni qaytmasin deydi. Ichkisi o'xshash ko'ringanda, amin o'xshash chiqdi. O'xshash chiqqan. Bo'lmasa qilaveradi, kam vaqt o'tib ketdi ekan. Bastım hozir. Yeniden bastım. Yeniden. Arkasında turadi. Bu kitapniki o'zi jami 12 bab. Maqatim men maqolaga aran 6 babni kirgizdim. Shunda ama o'zi mazmunbek uzun bo'lg'achqa bu endi yaxshi bo'ldi. Menga yaxshi bo'ldi. Obdan bo'ldi, rahmat kam. Şuna bilgen meniki söyleydiğim şununki 6 bab kitaplık 6 bab oldu. Birincisi tarih ve yer şari. Tarihqa o'tmishdagi ishlar yoki o'tmishning xotirasi deb aniqlama berishga bo'ladi. Inson tarixi olam bo'shlig'idagi bir kichik joyga o'xshash bo'lib, uning birinchi savig'i uning oddiy bo'lishidan iborat. Har qanday bir paytda bir quyruqliq yulduz yer shariga nihoyatda yaqin kelib, bizning kichik sharimizda eg'ir vahima paydo qilishi yoki uning ustidagi odam va hayvonlarni yalqin ve issiqlik bilan tunjuqtirib o'tishi mumkin. Yoki bo'lmasa, quyoshning bir parchasi bo'linib chiqib, bizning ustimizga tushib, yer yuzidagi barliq g'am va azoblarni oxirlashtirishi mumkin. Ba'zi kishilarniki deyishicha, bir qancha astronomiyalik davrlardan burun yer yuzida ashundaq ishlar yuz berib boqqan. O'tir hisob bilan 65 million yil hozirgidan 65 million yildan burun yer sharini bir cho'ng tosh kelib so'qib, shu chog'da dinosaur degan hayvonlar o'lib ketgan, butun yer shari o't ketib. Tarix jo'g'rafiyaga bog'langan bo'ladi. Her kuni dengiz suyi ma'lum joylarda quruqlikqa bisib kiradi yoki quruqlik dengizga bisib kiradi. Jo'g'rafiya tarixning matrasasi yoki qalipi, tarixning uzuqlandırgıcı anısı hem de tarixning terbiye berdigan uyi, derya, köl, qumluqdagi yeşil bostanlık ve okyanlar özlerinin qirg'oqlariga ko'chman insonlarni jalb qilib ekilalaydi. Texnologiyaning taraqqiyotiga ergishib, jo'grafiyalik omillarning ta'sislari ojizlaydi. Japoniyada yozilgan ta'sislar. Yer shaklining xarakteri va tuzilishi yezigilik, konchilik yoki savdoga fursat yaratib berishi mumkin. Ammo faqat liderlarning tafakkur qobiliyati ve yeni ideyaları
toprak emas, adam vücutga keltirdi. Mana shu uqumlar bek muhim. İkinci, tarix ve biyologiya. Ma bir bab nayt uzunken hem bek qiziqarliq, men shunga buni ko'proq oldim ya da. Tarix biyologiyaning bir qismi, ya'ni inson hayoti organizmlarning yoki jonliq mavjudotlarning quruqlikda yoki dengizda o'zgarishining bir qismi. Biyologiya qonuniyatlari tarixning tüp saboqlaridan iborat bo'ladi. Biz tadrijiy taraqqiyot jarayonlari va sinoqlari ichida yashaymiz. Shundaqla mavjudligimizni saqlab qolish uchun to'xtamay kurash qilamiz. Eng oxirida bizning taqdirimizning qanday bo'lishini zaman va makonga eng moslashgan jonliq mavjudotlar hayot qoladi degan qonuniyat belgilaydi. Agar ba'zilarimiz hayotlik to'qinishlardan saq salomat qechib chiqolgan bo'lsak, u biz tava bo'lgan odam guruhining bizni qo'g'diganligidan bo'ladi. Ammo ashu guruhining o'zini saqlab qilish sinoqlaridan o'tishga majbur bo'ladi. Ma gap intayin muhim bu yerda bir insonniki taqdirining o'z qavmi bilan chambarchas bog'langanligini da'vatidi bu yerda. Tarixning saboqlari. Tarixning bir qancha biologiyalik saboqlari bor. Ular tuvandikidek. Birinchi, hayotlik degan raqobat demakdir. Buni hammamiz bilamiz. Bizniki hozir taqdirimiz raqobatga turib qo'ydik. Nayt oddiy tegdekni aytganchada biz raqobatga turib qo'ydik Xitoyga. Raqobat yolg'iz savdoning hayoti bo'lib qolmasdan, u yana hayotning savdosi. Ikkinchi, hayotlik degan tanlanish demakdir. Tabiatdagi jonivorlar yemaklik uchun, jo'rish uchun yoki akak uchun degan gap, jo'rish uchun va ustunlik huquqi uchun o'zaro raqobatlashadi. Ashundaq raqobat jarayonida ba'zi jonivorlar muvaffaqiyat qozonadi, ba'zilari bo'lsa mag'lub bo'ladi. Mavjudlikni saqlab qolish kurashida bir qism kishilarning boshqalarga qaraganda o'zini saqlab qolish siniqidan o'tishining shartlarini yaxshiroq hozirlagan bo'ladi. Saqlaganlar. Biz hammamiz erkin emas va barobar emas. Biz hammamiz erkin emas va barobar emas yaratilgan bo'lamiz. Biz tug'ilgandan keyin qandaqroq bir holatga kirib qolganligimizni ma'lum darajada ajdodlarimizdan qolgan jismoniy va psixologiyalik xarakterimiz, bizning qavmimizning o'rib odatlari va an'analari, sog'lomligimiz va jismoniy qudratimiz, ruhiy qobiliyatlarimiz va xarakterimizning sifatlari qatorliqlar belgilaydi. Tabiat insonlar o'tirisidagi farqlarni to'limi yoqlaydi. Sababi ashundaq farqlar hayotlarni tanlash va shallashning hamda tadrijiy taraqqiyotning zarur materiallaridan iborat. O'xshash nasllik narsadagi o'zaro farqlar bir umumiy hodisa. Masalan, bir juft qo'shkizak bolimi bir-biridan 100 dan ortiq taraflarda farq qiladi. Mendagi muhim bir huquq biz hammamiz erkin emas va barobar emas yaratilgan degan gap. Bu bizniki hozirgi holtimizga qanday muomala qilish masalasida endi biz hammamiz nihoyatda chunqur azob ichida qoldik. Bu yerdagi insonlar orasida insonlar barobar yaratilmagan, erkin yaratilmagan. Bu bir intayin muhim huquq. Tangsizlik bir xil tabiiy ahvol bo'lib, u madaniyatlashishning murakkablashishiga ergishib, ig'lab mangadi. Ajdodlardan qolgan tangsizlik ijtimoiy va sun'iy tangsizliklarni keltirib chiqaradi. Har bir kashfiyot odatdan tashqari kishilar vujudga, har bir kashfiyotni odatdan tashqari kishilar vujudga keltirgan narsa bo'lib, u burunqiga qaraganda kuchliklarni texnik kuchli qiladi, ojizlarni texnik ojizlashtiradi. Iqtisodiy taraqqiyot har xil funksiyalarni texnik kuchli o'ringa ega qiladi. Qobiliyatlarni texnik inchga ariydi va kishilarni o'z qavmi uchun barobar bo'lmagan darajada e'tiborlik qiladi. Agar biz o'z qavmimizga tava odamlarimizni to'liq tushunsak, ularning ishidan qobiliyatlarini to'plaganda butun qavmning qobiliyatlariga teng keladigan
30% sarxillarni tanlab chiqa olamiz. Hayot va tarix dal shunday qiladi. Bu gap intayin muhim. Bir qavm deydi, masalan bir millat, Uyg'ur o'zimizni olsak, ash millatning ichidagi eng kuchlik, eng qobiliyatli 30% odam butun millatning ishini qilib oladi deydi. Agar topa olsak. Shunga hamma odamni tang yetaklayman demay, bu boshqa nurg'un yerlardami bor, masalan talant nazariyasidami bor. O'zingizki ojizligini to'liqlayman demak, o'zining kuchlik, alayligini ham kuchli qilgin deydigan. Millatning ishidami agar topa olsak deydi, 30% odam butun millatning ishini qilib oladi deydi. Qobiliyatli, talantli insonlar. Mushu tarixning yakunlari endi. Mau bek uzun ekan. Ben bana bir şey kısaltıp öteyim. Ahırda düşündürüp ben bu ne için bunu sizlerken da tavsiyelerim var. Bunu kısaltayım. Bu mesela tükümeydiken bekçik gibi biyoloji kısmı. Üçüncüsü tarih ve millet. Yer şarında terisi her xil renkli kişilerden tahminen 2 milyar adam yaşaydıgan bulup, ak terliklerden bolsa 900 milyon adam var. Yer şarında terisi her xil renkli kişilerden ama tekrar kaptım. Kobiniyo özünün 1853-55 yılları ilan kılgan bir eserde mundaq bir hükümünü otur koygan. İnsan nesli tüp yıldızının oxşamagan irq yoki oxşamagan milletlerden terk tapkan bulup, ular cismani tüzülüşü, ruhi kabiliyeti ve karakterideki sıfatları cihetin bir-biriga oxşamaydı. Hem de Aryan milleti tabii halda başka hemen milletlerden üstün orunda durdu. 1899 yılı Ubeyni Germaniyada tutkan Angliyalik yazgıcı Houston Chamberlain 19. asırdaki asasları degan eserini ilan kılıp icadkar ırkının dairesini Aryalardan Teutonlarga karat dedi. Tekim kişilik tuttu o dairesini. Bunun Aryan diyen bolsa onun kişilik tuttu. Başka köp sandaki dağınık erbaplarımı Germanlıklarını hazırki zaman adamları içindeki en uluk millet dep jakarlagan. Yukarıdaki ilgar millet nazariyesinin acizliklerini bayqaş anç tesemez. Millet nazariyesini fakat aktarlıklarga işletken takdirdimi bir kısım kıyınçlıklar tuğuludu. Semintler, Yahudi Araplar özlerinin Babiloniya ve İslam katarlık köplegen medeniyetlerinin yaratıcısı ikenligini ta'kidlaydi. Yahudiler İncil ve Hristiyan dinini Avrupa'ya bergen. Hem de men bir gapni arab koydum. İslam to'g'ri degan gapi bor. Bu gap sezgir men şu anladım. Xalqan qarindoshlar asli kitobni ko'rib olsanlar bo'ladi. Bu İncil bilan Hristiyan dinini Avrupa'ya bergan deydi. İslamning bo'lgan degan gapi bor bu yerda. Men bu sezgir tema men deyishni xohlamayman. Mısır, Gretsiya ve Rim'nin qadimki medeniyetlerinin yıltısı şərqdə bulup, ularni coğrafiyalik fursatlar hem de iqtisadi ve siyasi terakkiyatlar vücut keltirgen. Ularni hergizmi birer millet barpa qilgan emas. Meni bilan yüz şeklinin yoki meni bilan odam eg'irligining munosabatini o'lchash orqali madaniyatni millatga bog'lashga urinish quruq ovorchilikdan boshqa narsa emas. Meyadaki gapning asosli neg'izi nima desanglar, burungi nazariyalar Aryan millatini bütün millatni ustun turadigan bir millat deb ashtaq aragan, Hitlermi shu nazariyaga asoslanib turib Yahudilarni qirgan ayni vaqtda. Yahudilar eng tuvan millat deb. Lekin bu ma kitobda bayon nurg'un faktlar bor buningda. Dunyoniki hozirgidek madaniyatli saviyasiga yetishi hamma millatlarning to'pisidan bo'lgan. Uni bir ikki millatga kirib qo'yish butunlay xato deydi. Bundaq yangi millat o'ziga xos, bir muhim narsa shuni deb qo'yay. Tarixda o'xshamagan inson to'plari va o'xshamagan yo'nalishlardan bir joyga kelib,
qonlarini, an'anasini va turmush odatlarini bir-biriniki bilan yoki shu yerdagi yerlik xalqniki bilan aralashtirgan. O'xshamagan irqlarning mushundaq alishib ketishi asrlar jarayonida yangi inson nasli va yangi millatni vujudga keltirgan. Bundaq yangi millat o'ziga xos yangi madaniyatni, ya'ni yangi chiroy shakli, yangi xarakter, yangi til, yangi adabiyot, yangi din, yangi axloq va yangi an'analarni barpo qiladi. Millat madaniyatni vujudga keltirmasdan, madaniyat millatni vujudga keltiradi. Ma'nosini Xitoylar bak yaxshi biladi. Shunga Xitoy shu yaqinki 200 yil mobaynida o'ziniki aslidagi kichkina zaminniki atrofida yashagan barliq millatlarni Xitoy madaniyati bilan yo'q qilyapti. Shunga maliki muhim gap nima desanglar, millat madaniyatni vujudga keltirmasdan, madaniyat millatni vujudga keltirdi deydi. Agar qarab qarasanglar, Amerikada 200 dan ortiq millat bor. Lekin birli madaniyat bor yerda. Amerikaliklar desa, shu hozir yangi madaniyatdagi buncha yashaydigan bir inson to'pini ko'z tutadilar endi. 200 necha millat bor degan chog'da dastlabda Amerikaga kelishdan burungi millatlar u Amerikaga kelgandan keyin hammasi asl masala bo'lib bo'lib ketgan. Shunga millat madaniyat millatni keltirib chiqaradi deydi. Xitoy mashini yaxshi bilgan bo'lg'achqa, hozir Uyg'urlarga Xitoy madaniyatini kuchining biri bilan birichi tengib, shu orqali Uyg'urlarni yo'q qilmoqchi bo'lyapti. Din va tarix. Bu nayte sezgir tema. Şuna xos bir anlap yapqanlar. Tarixning har bir zimin va har bir davrida din unum bergan va dindan ayrilib yashash mumkin bo'lmagan. Tarixda shunaqa bo'lgan deydi. Baxtsiz, azob oqibatlik, yaqin kishisidan ayrilib qolgan va yashangan kishilarga din har qanday tabiiy yordamdan qimmatlik va millionlagan kishilar tarafidan qadrlangan ilahiy huzurlikni elib keldi. Din ota-ona va o'qituvchilarning bolalarni muvofiq tarbiyalashiga yordam qilib keldi. Din eng tuvan darajalik mavjudotlarga ma'na va g'urur ato qilib keldi. Abatin Muhammad Yusuf ozodlik oldi buni. Bu narsa din yo'q turib, bu narsa ilishkil bo'lmaydi. Hamda kishilar o'tirisidagi ehtinomlarni inson va xudo o'tirisidagi munosabatga aylantirish orqali muqimlikni kapolatga ega qilib keldi. Din kambag'allarning boylarni o'ltirishini to'sdi. Ko'plagan kishilar insonlar o'tirisidagi tabiiy barobarsizlikni nomurodlik va yengilish keltirib chiqargan deb qaraydigan bo'lib, faqat ba'zi ilohiy umidlarla kishilarning yomon yo'l tutishining oldini elib qoldi. Agar undaq umid vayron qilingan, sinfiy kurash kuchaydi. Dastlabida din bilan axloq o'tirisida hech qanday bog'lanish yo'qdek ko'rindi. Haqiqatan xudolarni eng dastlabida vujudga keltirgan narsa vahima bo'ldi deydi. Xudolarni eng dastlabida vujudga keltirgan narsa vahima, qo'rqinchlik. Ya'ni yer yuzidagi daryolardagi, dengiz okeanlardagi, o'rmonliklardagi, shamol bo'ronlardagi va osmondagi yushurun kuchlardan paydo bo'lgan vahimalar xudolarni vujudga keltirdi. Din bu mavu dastlabki dinlar qartilgan, masalan, suv xudosi, o't xudosi, osmon xudosi deydigan hukmlar bor qadimki insonlarda. Shuni qartilgan gaplar. Din kishilar qurbonlik berish, qurbonlik qilish, afsun o'qish va duo qilish shakllari bilan ashu yushurun kuchlarga sajda qilib bundaq jarayon ko'ngliga tasalli topadigan narsaga aylandi. Faqat poplar mushundaq vahimalardan va diniy murosimlardan axloq va qonunni qo'llash yo'lida foydalanishga boshlagandan keyin din davlat uchun ham kam bo'lsa bo'lmaydigan, ham davlat
kuchiga raqib bo'ladigan kuchga aylandi. Shuningdan keyin din kishilarga yerlik axloqiy qoidalar va qonunlarning hammasi Xudoyimdan kelgan deyishga boshladi. Shuningga moslashgan holda har bir davlat o'zining yerlari va kirimlarini poplar bilan teng bo'lishdi. Endi davlat hokimiyatlari poplar bilan birlashib olib, dinni qurol qilib turib, zamin boyliqlarini bo'lishdi deydi. Tarix bundaq bir ishni jazmlashtirdi. İnsanlarning bir mo'jizaga boy, sirg'i boy va rivoyatga boy dinga ehtiyoji bor. İnsanlar shunday yaratilgan. Tarix Xudoga bo'lgan iymonni qo'llamdi. Belki qo'llash degan so'z inglizchada support deb ishlatilgan. Qo'llash deb ishlasak bo'ladi, qabul qilish deb ishlasak bo'ladi. Kitobda buniki javobi bor. Men buni tilg'ilishni xohlamayman. Kitapta o'zini ko'rib olgan, men maqolaga shu kitobning shu yerini rasm shaklida kirgizib qo'ydim deb o'ylayman. Shu inglizchani o'zingizning bevosita o'qib olinglar. Biologiyaning boshqa qismlariga o'xshash, biologiyaning tarix qismimi hayot qilish kurishida zamon va makonga eng moslashgan individular va guruhlarning tanlanganligi, yaxshilikqa yaxshilik bilan javob qaytarolmaydiganligi, bu gap muhim. Bu yerdagi bu tarixdagi tanlanishmi, yine şu individual ve şu gruplar makonga ve zamonga eng moslashgan odamlar hayot qiladi, qolganlar unda emas deydi. Yaxshilikqa yaxshilik bilan javob qaytarolmaydiganligi, o'ng'ishsizliklar keng doirada mavjud ekanligini, eng oxirgi sinoq yanala o'zini saqlab qolish qobiliyati ekanligini qo'llaydi. Bu tarixiy yakun. Bu yerdagi maktabda deyotgan narsa tarixiy yakun. Tarix mushtaq narsani isbotlaydi deydi. İnsanlar o'zlarining koinotdagi o'rnining naqadar kichik ekanligiga bo'lgan tushunchasining eshigiga agishib, ularning diniy e'tiqodimi ojizlashib mangdi. Bundaq bir cho'ng o'zgarishning vujudga chiqishiga ilm-fan va tarixdan boshqa yana nurg'un ishlar sabab bo'ldi. Tarix saboqlarining biri shuki, dinning jeni ko'p hamda uning qayta tirilish odati bor. Ya'ni tarixda Xudoyim va din ko'p qitim o'lib, ko'p qitim qayta tug'ildi deydi. Bizning davrimizdan burungi tarixda dinning yordamiga erishmay turibmi, jamiyatda bir axloqlik, hayotiy, muvaffaqiyatlik axloqlik hayotni muvaffaqiyatlik saqlab muolaganligining kuchli misoli mavjud emas. Demakchi, tarixda axloqlik jamiyatni saqlab mangan narsa din deydi. Dindan ayrilib turib bir axloqlik jamiyatni barpo qilib qo'ygan emas deydi. Bu yerdagi dinniki bir roli axloq jihatdagi roli deb ataladi. Dinning men deb bo'ldim. Agar sotsializm hokimiyati xalq ommasining miyada yana bir narsa, bir qism kommunizmchi davlatlar dinni butunlay yo'q qilib turib mavjud bo'lib turibdi, masalan Xitoy. Lekin kishilar bu amaliyotda bundaq davlatlarda kommunizm ideyasining o'zimi bir dinning rolini o'ynayotdi deydi. Lekin kishilar buni rasmiy tushunib yetgan chog'da bu o'zining bu rolini yo'qotdi degan xulosaga keldi. Ondan keyin bu Durant apandi, kitobni yozgan apandiniki eng oxirgi bir yakuni, din to'g'ri chiqqan yakuni, namoratliklar mavjud bo'lib turdi ekan, Xudoyimlarmi mavjud bo'lib turaverdi deydi. Kitobning shu bobning eng oxirgi yakuni shu. Men buni so'zlamay. 5-incisi inson xarakteri ve tarix. Cemiyet ideallar asasida kurulgan olmasın, insanların mahiyeti asasida kurulgan bulup, insanların asasi kanuni, devletlerinin asasi kanunlarını kayıtıdın yazıdı. Undakta insanların asasi kanunu degen nemi? Bir insan mahiyeti, insaniyetinin tüp hayatları ve hissiyatlardan ibaret dep eniqlama bereleymiz. Biz en asasi maylıklarını tabii hususiyet
deb ataymiz. Hamda insonlarning tug'ma sifatlari ustida o'xshamagan qarashlarning mavjud ekanligini e'tirof qilamiz. İnsan mohiyatini bir inson xarakteri elementlari jadvali orqali tushuntirgili bo'ladi. Ulug' inson, qahramon va donishmand deb ataladigan ijodkor odam tarixda yangilik yaratgan kishilar qatoridan o'rin oladi. U kishi ba'zilar aytgandek xudo emas. U o'z zamoni va o'z makonidan yetishib chiqadigan bo'lib, u yana har xil tarixiy voqealarning mahsuli va simvoli hamda o'z qavmining vakili va ovozi bo'ladi. Bir jamiyatning o'rib odatlari yoki qurilmalari ko'plagan avlodlarning tarix tajribaxonasidagi sinoqlari natijasida vujudga keladi. O'zgarishlarni qabul qilolmaydigan konservativ kishilar o'zgarishlarni tashabbus qiladigan radikal kishilar bilan o'xshash darajada, hatto ulardan ko'p yuqori darajada qimmatli keladi. Yangi ideyalardan bir qism kishilar foydalanadi. Shunga ularni anglab beqish nihoyatda muhim. Shuning bilan birga yangi ideyalarni to'sish, qarshi turish va mansitmaslik algaklaridan o'tishga majburlashmi o'xshashlar muhim. Ya'ni yangi ideyalarning inson hayotida rasmiy rol olishiga yo'l qo'yishdan burun ularni chuqur ashundoq sinoqlardan o'tkazish kerak. Oltinchisi, axloq va tarix. Axloq deganimiz bir jamiyat o'zining a'zolari va o'zi bilan aloqador kishilarni o'zining tartibi, bexatarligi va taraqqiyotiga mos keladigan holatda ishlab berishiga undaydigan tuzumlardan iborat. Mushunga o'xshaydigan yana bir narsa qonundan iborat bo'lib, u kishilarni belgilamlarga amal qilishga majburlaydi. Tarix haqidagi bilimlarning nihoyatda oz qismi axloqiy qoidalarda farqlar mavjud bo'lganligini, u farqlar faqat o'xshamagan davr va o'xshamagan zamonlarda mavjud bo'lganligini hamda ba'zida o'zaro ziddiyatlik bo'lganligini ta'kidlaydi. Tarix haqidagi bilimlarning ko'p qismi bo'lsa, axloqiy qoidalarning universal ekanligini hamda shundoq bo'lishi bir xil zurriyat shaklida mavjud bo'lganligini ko'rsatadi. Bu kitobning bu qismida so'zlangan narsa bizniki hozirgi davrimizda ko'rilayotgan har xil axloqiy buzilish. Hozir nurg'ullarimiz bak vaysaymiz, men o'zimniki 2 haftada bir qatam chiqadigan videolarni ko'p topib keldim. Ma kitobni o'qigandan keyin his qilgan bir narsa, bu narsalar qadimdan tortib bor ekan. Ondan keyin din eng kuchaygan, eng gullangan zamonlardami axloqsizlik, har xil axloqsizlik hodisalari mavjud bo'lgan ekan. Shunda saqlanib kelgan ekan, shunga bak vaysab ketishniki hojati yo'q deydi. Asosliq mazmun shunaqa. Endi uniki birlash minutlik vaqtim qolib qoldi. Albatta men degandek, men shu kitobdan bir parcha maqola yozdim, 25 betlik maqola. Bu maqola marifat.com degan tor betida bor. Andagi maqolam kitobga kirgizildi. Bu maqolniki ovozliq videosimi bor, video shaklidagi ovozli qismi. U YouTube kanalimda bor. Bo'lsa shuni bir anglab beqinglar. Bilgan miyadagi so'zgidan intayin az bir qismi bu maqolaning o'zining. Albatta men degandek, maqola 25 bet, kitob 100 bet, asliki kitob 11 tom. Amerikaniki erkinlik prezidentlik mukofotiga erishgan kitob. Shuni bir anglab beqinglar. Men hozir yine yaqinda 3 kitob sotib oldim. Bir necha hafta bo'ldi bu kitoblarni sotib olganimga. Hozir biz ajoyib bir holatga kirib qoldik. Hammamiz o'zgarib ketdik yaqinki 7-8 yilning mobaynida. Men shu millatniki hozirgi holati bilan munosabatlik bo'lmagan ishlarga ishonib qattiq qilolmayman men. Ashta boshqa aslida men bu kitobniki keyingi 6 betini yozib chiqarib etay deb o'ylagan. Lekin qolgan qismi bizniki hozirgi ahvolimizga ancha mos kelmaydi ekan. Shunga bundan keyin bu kitoblarni o'qib, Xudoyim bo'lsa,
buniki har birisidan birdan maqol yazashi mumkin. Bu kitap qanaqa kitap desanglar, birinchisi huquqsizlarning huquqi yoki huquqi yo'q insonlarning huquqi deydi. Bu kitobni yozgan odam Litviyaga deymi, bir davlatniki prezident bo'lgan odam. Shuni yozgan kitobi donliq. Texnik. Ondan keyin yana birisi hukmronlik va unga qarshi turishning san'atlari deydi. Ondan keyin acizlarning quroli. Bularning hammasi bizga mos keladi. Biz hozir ojiz bo'lib qoldik. Intayin cho'ng xatar ostida. Ashta bo'lg'achqa bizga biror chiqish yo'li bormi? Biz bundan keyin o'zimizningki umrini qanday yashashimiz kerak degan savollarga bir ancha javob chiqib qoladi deb kitoblar to'liq izlanmoqchi. Xudoyim bo'lsa, bularning har birisini bir maqola qilib yozib chiqaraman. Balki bu tarixning saboqlari degan narsa bek muhim. O'xshamagan insonlar o'xshamagan yashash yo'lini tutadi. Bu yerdagi intayin muhim bir narsa o'ziniki qanday yashayotganligini, nimishqa hozirgidek yashash yo'lini tanlaganligini tushunish kerak. Tushunmasa, ko'z qarg'a odamniki yo'l manganga o'xshashsa bo'lib qoladi. Shu kitob bek muhim. Masalan, abadan deganimdek, dunyoga donliq doiyalarning hammasi o'qiydigan kitob ekan. Ana Uyg'urcha maqolasi bor. Agar o'qishga vaqting yetmasa, men chiqarib qo'ygan videoni anglab boqinglar. Ammo ko'pdan ko'p rahmat. Erkin Sıdık akımızın kıymetli leksiyası için köptün köp rahmet. Hem de biz sual cevap kısmına ötümüz. Ondan keyin kısa bir dem elip davamlaştırımız. Undaq bolsa yuqorida bizga qimmatli leksiyalarini so'zlab bergan Muhammad Yusuf Qarajim, Ezaysal kun efendim, Erkin Sıdık efendim, sizlarni sahnaga olsam. Sözlengen leksiyani çöğürdigen halda yoki boshqa kallanglarga kelgan o'rtoqlashishni xohlagan temalarda savollarni so'rasanglar, fikrlaringlarni ham biz bilan o'rtoqlashsanglar bo'ladi. Mikrofonni yetkazadigan qizlarimiz batdi. Kile. Hayatımız kapıra. Taharet ilişki ait bir sorun vardı. Bunu başkalarına sorarak kaldım ama enet yok degende bana cevap erişemey bir sorunuma şunluk cevaplara eriştim. Sırayla sorarım devam edelim. Mesela şu dini kitaplarda namaz öğütlerinde taharet ilişkisi usulüler melik kitaplar olsun, ya olsa hadis olsun veya din ve hayat bilim kitapları olsun. Bu kitaplardaki hepsi taharet anlamakta konuşup oradan bir eğitim kurumlarını çağırıp konuştuktan
namazı peygamberliği usulü tunuşturuldu. Neymişse çok şikayet orunlarını istinca kılgan şu urunu tazlaş jüyüş doğrusunda bu kitapların hiç şifası var. Bu doğrusunda bir düşünce yakın meşgulat kısmısı bilinmeydi. Ben bunu sormakta Abdülmak'ın bu bizdeki uygulamalardaki örf adıklığa masmış ketken, şuna düşündüğü. Bu hem de Arapların takılgan boğan için onlar tarih alanında o as tarafını tanımayla namazını ötep gitmedi. Ya ki mühim sebeptir bu bizdeki kitaplarımızda hadislerden o tefsiri baştan böyle düşündürülgen. İnsanlara en cevapta erişsem ya ahlak İslam'a ve ya ki tır edilmeden yapma o neymişti bu konusda tefsiri namaz edişmesi müminlere usulları tunuşturulmadan. Elde o bilgilerin namazın tercihlerimizden altılık diyarlı karma aldı. Öyle bizim İslam'da deslapta öyle sonu bayan kılıdı. Qanday suni ishlatishga bo'ldi, qanday sularni ishlatmaslik kerak deb qilib, uning degan tarat edish uchun badanning, ya'ni namoz o'qishni avval tarat edish, badanning pokiz bo'lishi deganga o'xshash shu qatorda, shu tayyorlik qilish, shu tayyorlikning qatorida bizning madaniyatimiz, islom madaniyatini shundoq yaxshi qabul qilganki, hozir arablar unutib qolgan madaniyat bizda Uyg'urlarda bor. Masalan, bizda istinjo deyotgan narsa, masalan, siz deganlar hozir arablarning kitoblarida uni bayon qilmaydi. Ular tualetga kirib tozalanib chiqadi, o'shan chiqib tarat oldi. Ammo bizlar inson, masalan, inson shu yeshi bilan cho'ng'andan keyin 40 yoshdan oshgandan keyin bu hamda shu istinjo qilishga tualetdan chiqib tarat olsa, o nimaniki taratdanki nimasi qoldiqisi qilib qoladi. Uniga kishilar jiqadam diqqat qilmaydi. Shuning bizning ota-bobolarimiz shunda o'ylaganki, tualetga berib kelib, tualet bilan istinjoxonaning oliqi degan abdan ba'zida 50 qadam, ba'zi 100 qadam. Aynı qoidasi bor bizning Uyg'urlarcha. Shunda mengib etib, uniga tarat oldi. Nimishqa nima qilmasin, haliga buzilmasin tarat deb aynda qilgan. Endi buni arabchadan tarjima qilgan kitoblarda taratning bayoni deb ketadi, namozning bayoni deb ketadi. Ama onu u yerda demaydi. Ama biz din ve hayat degan kitap mening kitobim. Mening kitobda suning bayonida deylik buni. Masalan, su qanday suni ishlatgildi, qanday su tarat tag'ildi degan yerda andayda istinjo qilish bor. Nima bilan istinjo qilish kerak? Su bo'lmasa nima bilan istinjo qilish kerak? Qanday qog'ozni ishlatish kerak deb shu hammasi bor. Ama arablarniki onu demaslikda deganlar durust, hamda ular tualetdan chiqib tarat oldi. Ama bizning xalqimiz bizga o'rgatgan madaniyatda anday tarat olmaydi. Aldırmay şu onun degan istinjo berib, şu tualet ayrım, istinjoxona ayrım. Istinjoxona deyotgan bir madaniyat bor bizda Uyg'urlarda. Chet ellarda yo'q-ku o. Bizda bir ortiqchiligimiz yani hamda bu bor şu istinjo. Sıcak dışarıda bulunmalı. Çünkü altı vakti tepkisi ya. Bak bizim maksat ayarlar. Her tuvaletin çıkıyor. Her tasa belki sen işte adamda ben sel yeşil çoğup kalan adamda küçük yoldan da bulmagan bilen bu önemli o şu devreyle de o sülük akademdi o. Onu işte toxtutup tarat almasan o tarat algandan bitiretin yani paskını bulap kal degan gapda o 2 saat ötep ketdi va ötep ketganda bo'ldi ish tugadi. Onun gün istinjo qilish kerak deb tartili yurdi. Asli istinjo qilish bizda shart emas. Faqat shu poklanish uchunla, ehtiyot uchunla bizning ajdodlarimiz shuni qo'llanib ekan. Chet ellarda istinjoxona deyotgan narsa yo'q shu anda. Tamamlaştırın. Mühim bir tema
Ben ilgili okunan makalarda bu ko'rmagan. Ya bo'lmasam bu qarindoshlarimiz qo'chadigan bir tema. Diplomda o'qish kerak degan nazariyani o'qib qo'ydingiz. Biz ziyolilarni ta'kidlaymiz davomida Qorong'i bozor maktablarini tutish, diplomni o'qish. Shuni ta'kidlaymiz. Biroq qandaydir Qorong'i bozorni yuradigan insonlarimiz va Qorong'i bozorlarda yaxshi ilm ololmayotgan sabiy bolalarimiz bor. Ba'zida ziddlangan talablarni anglaymiz, ba'zida bilolmaymiz. Chunki yoshirin bosqichim jiqroq. Hammamiz sabiylarimizni, bolalarimizni muntazam maktablarda o'qib, yaronliq bo'lishini tilaymiz. Bu hammamizning umidi. Ammo jamiyatimizda saqlangan nurg'un nasllar va ba'zi davlatlarda bekroq chiq anglaymiz. Bunga nisbatan bir tadbir, yo'l yoki bir umid beradigan bir narsa yozdingizmi yoki endi yozamsiz? Ben şu doğrusu cip nersi yazdım, cip nersi sözledim. Bu ballanı diplomluk mektep, yani diplom alıtkan resmi mektepte okutuş doğrusu. Çünkü bu mektep yeşillik balını 1-2-3 yıl mektepki beğenmegenden killa ya da okutum bir yerde okutum dep keyin mektepki bes mektep almaytken onu. Benim aldığım ayda kelgelle buldu. Ben en yaxşı görütken bir adam balısını aşında mektepki bilemedi. Mısır'a eveslemesi desem Mısır'a evesem ben yalğız kalıp ya o ben bir işim girken baramayım kendi dedi. Şu kapılıkandı. Yani bir adam şu ata-analarını muşularınki kallısını özgertiş gerek, bunu oңşaş gerek. Bizim vatandaki mektep hukumu bilen neyedeki mektep hukumu okşamaydı. Bizim vatandan da ben anlasam şu ben 94. yılda vatanga berip bakmadı vatan bilmeyim. Kinki vakti ben anlasam kişiler mektebi beğenmezlik için pul haylap balın mektebini çıkarmaya işlev çıkmış vatanda. Demişka bu komünizm atizmlikni ügütüdü, ballarımızın kalbini bozuyordu, imanımızı bozuyordu degen bizden haksız tarafları var şunda ama ona. Yani chet el onun okşamaydı ki. Meyli chet el Türkiye olsun, Avrupa olsun, qanday bir yer olsun. Atizm ügetmeydi ki uluğa. Mesela bular bu Türkiye'de hep dedi 4 saatlik 2 saatlik dini ders var. Eğer qari olaman dese 1 yıl kichiktirish lisede 1 yıl kichiktirish hakkı var. 1 yıl kichiktirib to'ng'itib qo'yadi ana darsni. Qur'onni yodlab, ya'ni davomlashtiradi. Shuncha fursatni yaratib bergilik. Bizga maktab degan mushu bilan. Bu vatandagi maktab tamam. Uni atizmchi qilyotdi bizda qo'rqgan bo'lsa, bu yerda nimadan qo'rqamiz? Qo'rqitgan ish yo'q-ku bu yerda. Biz asli yoshur maktablardan qo'rqsak bo'ldi. Hükümetin resmi mekteplerden korkmasın kerak, korkutkan iş yok onun da. Balını mektepke biriş periz. Her kadar ben dep geldim. Balını mektepke biriş periz. Eğer ata-ana mektepke berip diplom alıtkan resmi mektepke okutanmagan bolsa bu adam ziyan tatkan adam o. Şu ata-analarning kallısını özgertish kerak, ata-analarga tushundirish kerak buncha. Bu diplom alalaydigan bir mektepte okup bizden aramızdan katta çoğun diplomatlı çıksın, milletvekilleri çıksın, bizden katta biznesli çıksın, bizden aşı vatanın davasını kıtkan advokatlı çıksın, aynı çıksın o. Şunda adamlık muhtaç biz. Mesela bana erkenikam dedi mesela şu 30% adam resmi terbiyelense bir milletini anda yeteklep ketelerken nayta to'g'ri gapda bu 30 necha. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zamonidagi yigitlarmi hammasi u 20 yoshdan yuqori emas ekan. 14, 15, 18 yoshlardagi shu u arablarning hammasi emas. Intayin az kishi maxsus tarbiyalanib g'alaba qilganda balalarımız boyunda məxsus həmmə adamın balası üzgü şunda məxsus, üzgü şunda yıqıb, şunda amraq balası şunda. Anda o həmmə adam balamın məxsus tərbiyələməndə boyunda tərbiyəlisə sərxil millət çıxdı bizdən. Bizden aramızdan sərxil balalar çıxdı. Anda sərxil balalara muhtaç biz. Bizim dinimiz var. Anda sərxil adamların çıxırışını qollaydı, quvvetlaydı. Hem dinde hem pende. Bir kolumuzda pen, bir kolumuzda din hemdi. Bunun hiç qandaq yaman tarafı yok aslında. Ata-analarning kallısını biz şu ata-analarning kallısını özgertip aşında bilgilendirmegende bular aşında yerlerge gitip kalıdı. Yani ata-analar fırsat vermesi gerek başkalarına. Ata-analarını bilgilendiriş gereken. Onu ben bu to'g'rida bizimki bir nimimiz ya hakimiyetimiz olmagan ya kuchimiz olmagandan onu faqat shunday chiroyli gap qilish bilan kishilarga tushuntirish bilan bunda hal qilishdan boshqa yo'l yo'q o'xshaydi deb o'yladim men bu chaqishamda buni shu. Rahmat.
Assalomu alaykum. Mening savolim qiziq qilib so'rayman. Ustalarning leksiyada Alloh razı olsun shundan aytgandim. Meniki shu do'stlarim bor, Shimol Amerikada Yevropada degandek. Aytganman Mark Safarda dedi, men erkin davlat yashadim deb. Haqiqatan erkin. Demek bularınki atalmış erkinlik nerede de bazı düşünmeklerine mesela Şimalarındaki dostlarım deyip bize kurbanlık rozayla olsa biz benim işi yok der. Hatta kurbanlık koyunu soyamayınız dedi. Onlardaki icatlık mesela yağlı çekim koymaydı dedi. Avrupa'nın başlar dedi. Şu anda da uyan bakmadaki ben de erkin dedi şunluk fakat şu devlet yaşattığı Germanlıktan erkinlik mi ya ki şu Şimali Amerika'da bulunan erkinlik mi ya ki başka köşmen bulup bizde Uygurların erkinlik var mı? Müşteride bir adet bir hayır olarak cevap olabilir. Bizim şöyle koysanız. Buludu. Bu cihetteki işler Amerika, Kanada, Japonya, Avrupa devletler karab okşumaydı. Biraz Amerika'nın ahvalı biraz yaxşırak. Nimişqa desanız Amerika bir köçmen devlet olğaşqa köçmenler degan gapni ancha ishlatmaydi chet eldan kelganlarga. Chet eldan kelganlarni yerleşken grajdanlar deb ishlatadi. Amerikada tug'ilgan emas, yerleşken boshqa yerdan ko'chib kelib yerleşken grajdanlar deb. Lekin köçmenler degan gapni ishlatmaydi. Va Yevropaga borsam chet el sirtdan kelganlarni köçmenler deb ataydigan ahvol biraz kuchliroq ekan. Aniki buning kamsiz xarakteri bor ekan. Endi belki ben so'zlagan mazmunda erkinlik bilan barobarlik tang mavjud bo'lib turolmaydi. Men aslida mening bir necha muhim nuqtalar bor edi, shuni tilga olishni unutib qolibman. Agar erkinlik insonlarga erkinlik berilsa, barobarlikni vujudga chiqara olmaydi. Nimishqa desangiz, kuchli odamlar ular erkinlikka erishib, kuchli bo'lib, qolganlarni bozaq qiladi. Tabiiy olamkin, shu barobarlik mavjud emas. Lekin barobarlikni vujudga chiqarsa, erkinlik ma'lum darajada cheklimga uchraydi. Endi bu ikkisiniki biraz tampon qilib turib, aytmoq kerak. Shu ma'bur huquq bak muhim. Ondan keyin kitobda yana bir yakun bor, shuni abatini deyishni unutib qolibman. Kambag'allar barobarlikni istaydi, boylar erkinlikni degan huquq bor. Shu boylar o'zi kuchli bo'lganligi uchun texmo erkin bo'lsam, o'zimni xalqni qilsam deydi, kambag'allar bo'lsa, ojizlar bizga bir barobarlik bo'lsa, bizim boshqalarda yashasak deydi endi. Shu mana bir huquq bor. Endi abek sizniki savollaringizga kelsak, bu ahvollar davlatga qarab o'xshash emas. Meni o'zimning tushunishimcha Amerikaniki eng yaxshi. Endi bu eng yaxshi degan taqdirdami prezident qarabmi o'zgardi bu. Masalan, maqatim Trump chiqib qolsa, yana qanday o'zgarishlar bo'ladi, uni qo'llamaydi musulmonlarga qarata. Lekin boshqa nurg'iylarga qaraganchada Amerika yana yaxshi bir davlat. Men bu yil 6-oyda Qurbon hayitini Teksasniki Dallas degan shaharga borib o'tkazib keldim. Dallas degan shahar Amerikaga musulmonlar eng oldida bag'ay ekan. Bu yerniki nüfusniki bir 20-30% musulmon ekan. O mishitmi intan cho'ng Qurbon hayitindagi namozi 4 qatim o'qildi. Biz 3-siga bordik unga. Yasir Qoziniki mishit shu ekan. Yasir Qozi shahar imom ekan. Intan cho'ng ajoyib bir ahvolni ko'rib keldim endi. Ashtag'am qarabman, shular ashtag yo'l qo'yibdi. Masalan, bir shaharga shahar nüfusniki 30% dak nüfusniki musulmon bo'lib ketishga yo'l qo'yibdi. Parlament a'zolari bu shaharning boshlig'ida musulmonlar bor ekan endi. Shu bu jihat Amerika yaxshiroq. Qog'oyalarniki ahvoli sal nacharroq deb o'ylayman. Buni endi keltirib chiqarayotgan bir qism noto'g'ri ishlarni qilib turib, Yevropaliklarni zeriktirib qo'yib turib, bir qism musulmonlarga o'sh bir xil yuzlanishni kuchayishi o'tirib chiqayotgan ahvol bor hozir. Butun Yevropa doirasida. Amerikada ham yaqinqi shu cherini ichib o'tishidan keyin 3,5 yilning mobaynida hozir ajoyib ishlar yuz beryapti bizniki. Men turayotgan shaharning o'zida ajoyib ishlar yuz beryapti. O'g'irlik qiladigan ishlar masalanga. Yana boshqa qayerga qo'yilmaydi. Ashta ahvollar yuz bergan sari shu kishilar, yerlik kishilar chet eldan kelganlarga o'shib ketib, ishini taqab qo'ygan ahvollar bo'ldi ekan. Amerikadan bundan keyin bir qism o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Ben bir şeyde şu
qo'shimcha qilay so'ragan savolga. Biz bir narsani esimizdan chiqarmasligimiz kerakda. U narsa nima deganda mayli Amerika bo'lsin, Kanada bo'lsin, Germaniya bo'lsin, Angliya bo'lsin, biz musofir bo'lib boramiz yerga. U davlatniki asos aholining o'zining qimmat qarashi bor. Ularning qimmat qarashi hayvonlarni o'ldirib cheklaydi odatda. Onsi bugungi kunda vegetarianizm deb bir narsa o'tirib chiqadi. Ya'ni ko'ktat xumarliq, ko'ktat yeyish. Şoň bularning qimmat qarashiga biz hamma narsani Uyg'urlik bo'yicha, hamma narsa o'zining dunyo qarashi bo'yicha bu qarash bizni xato yo'lab mangadi. Sizning uyingizga birisi mehmon kelsa, siz oyoqni sep uy kiring desa, siz shuni qilasiz mehmon. Ergis mehmon oyoqlar uy kirsa, qabul bo'lasiz. Şoň bir narsa biz yoki Angliyani qurishga, Germaniyani qurishga, Amerikani qurishga Uyg'urlar as qo'shgan emas. Ularning shu insonparvarlik bilan bizga yordamlari biz qabul qilamiz. Albatta, u yerda yana demokratiya bor. Yolg'iz hech qanday bir Yevropa davlatlarida bo'libmi, ingliz tilli Yevropa davlatlari hech qanday cheklanmaydi. Angliyada dunyo bo'yicha masjidning eng cho'ng Angliyada. London shahrining 10 yil bo'ldi, shahar boshlig'i musulmon. Angliya 70 dan ortiq parlament a'zolari bor, hammasi musulmon. Shu bu narsaga o'zimizning qarshi bo'yicha emas. Biz mesela bu koyun öltegel koymaydı, kurbalık koymaydı, elbet koydu. Ama onların özündeki zavutları var, mes kuşkalları var. Yani Allahu Ekber de ayetini okuydu, imam turdu, öldürdü maşında tügeydi, şu halal buludu. Bu zamanıylıkta İslam dinimiz zamanıylık masış gerek. Dünya biz Müslümanlar nazarda bulması gerek. Yani bu noktadan kalsak, muam kılsak biz dünyanın parçası. Bizde İngilizce bir gap var, positive integration. Yani biz icabi cemiyetlik malışış ve şu cemiyetin şu mevcut imkaniyetlerden kandak faydalanış, kandak özümüzü güçlendiriş. Bu noktada biz köpere kızışmamız gerek. Selamünaleyküm. Ben bir iki sual sorayım, layık gördüm. Bunun birisi arkasında efendimden bayılıkta koyulan makalesi ki tarih ve yer şairi degende bir mezmun var ki kuyrukluk yıldız yer şairinin nahaki yakınkidir. Bazı sokulup geçiş ihtimali var. Biz bunun koyuyoruz. Ama bu işler bunun ne çıktı tekrar kulak olgan degen. Hem ben bunun müşla yer şairdeki aylar yıldızlar sistemi birbiriyle sokulup ahire burunlu okşayıp dünya bir partilaş yer veyran buluş buludu, kıyamet buludu da digen gel bu da düşendim. Bu doğru mu? Bu bir. İkinci sual hem de ayada sahne dolu kaldığından içiderimiz bilimiz NASA'da hem de herkese efendim aşında bir yer alan patlaşı dairesinde işlevli muşu sahada mutakassis. Yeni doktoruna 100 paracım bu Kur'an-ı Kerim'ne tercüme kılıp, tefsir kılıp, işçinin teşkilen ondan öğretti. Hem bunun sonra işkini sualım. Bu şimdi ben tefsir tentaviyle genç kitapta köydüm öz vaxtıda ama uzun buldu, evlattan da vaxtıda. Ama nereden köy geldik, yardım yok, bir gap var. Yaşayanın başka bir kalan ettin, çok bir taş alet ki meden, altın, gümüş, mis, belki yapıt, yani şeş cavahiratlar, müşbüsluğa yaşayarak düşüdü. Düşkende her bir planet gelende şu kurulup, sokulup, en ahırda kuntal alet, topu alette de bizim yaşayarak düşüdü. Bu düşken nesli bizim vücudumuzdaki uzunluklara, yine biz İslam kılıvattan yemek içmek, şoktatlarımızı terkirip, bunun içine kemiğilik terkipini takım tutup. Eğer bu yaşarın başka kalanlar düşken bu bayılık yani o uzunluklarında da şu nesini düşünürsen, yani cahide kabul kılınmasa, ya kabul kılınan nesini insanlığa nesini tapsit yapıp bedenge kirgizmese, kişisel olur. Hem de benim şu kömünüm, zaten şu Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Alem Katnaş idaresinde çok nezariyesine uygun bir tatbikat bulunmamışlar. Bu gap, bağ gap mı, yok gap mı, bu şu sorun zaten, bu işki sorun.
Rahmat. Nima bu kainotda uchib yurgan toshlar bor. Naydi ko'p. Hozir NASA'dan bayqagan biraz xatarlik degan toshdan 10,000 tosh bor. Bu 10,000 tosh davomliq NASA'niki kuzatish ostida. 10,000 tosh nereden qaysi ketyapti? Shuni ko'rib o'tiradigan odamlar bor. Tashib turadigan, nima chiqardisangiz shu yashar qarab kelib qolsa agarda bir amal qilish. Endi amal to'g'riliqmi necha xil tanlashlar bor. Bu to'g'riliqmi NASA o'ynashayotgan ish, masalan, ba'zi kinolar bor. Kinolar ba'zi mashalaqi science fiction deydi, fantaziya kinolari. Fantaziya kinolari reallikni baldur o'tirib chiqara oladi bular. Yulduzlar urushi degan kinoda ehtimol ko'rdinglar, bir planeta bor, 2 kun bor. Miyada bir kun, oyada bir kun, o'sha bir planeta bor. Ash kinoni ishlagan chog'da hech kim undaq 2 kun bor yasharni balini o'qimaydi. Keyin qarasa koinotdagi nima 20-30% dak planetalarning 2 kun bor ekan masalanga. Uni yaqin bayqadi uni. O'sha. Endi Moş 10,000 taş üzerinde uçup yürüdü. Hazır bir ahval xatar, en çok xatarı var ben aslında mı dese, eğer bir taş, gün bağcada asmanda, günün işidin mandak kelse yer şarığa, küremeyiz onu. Günün nuru pek kuşlu oğalık için. Aşağı bir xatarlık var, bunu mu oturup çıkarıp oldu hazır. Ama bunun tedbirleri doğruluk, kinolarda göstervatkanı, atom bombası çıkıp etip, mesela bir taş şarığa kevatkan bolsa, ya bir alamı şukurunu çıkarıp, yandan etip onu ya parçalı bitiş kişilik olub qalsa, çoğrak olub qalsa, qayta etip жүрüp, buniki kevatkan yolunu qaydırış atarabga. Qaydırıp yaşarığa urulmaydigan qilib ötküzüdigan muştaq bir kinomu var. Anandakin yoğun haltını bilen çıkıp, kevatkan taşqı kaydirip onu başka adam şukurunu söylep başa yakıdigan. Mındaq ihtimallığım var, bunu mu NASA oylaşkan neslendi. Şoňa bu xatarlik ahvallar var, lekin keyingi en çok xatar 2038 yılda buludu yaşarığa. Lekin onun ihtimallığı pek töven. Mesela 1 milyonda 1%'dak ihtimallığı var. Lekin derhal bir çoğun xatarlik aslı qalğan ahval yok yaşarı. Eğer onda ahval olup qalsa, NASA dünya bilen birleşip bir tedbir qo'llandı. Endi kişiler hozirgi bo'lgan yer şarının tarixini taşıyıp жүрüp, her 60-65 milyon yılda yer şarını bir qatam taş urdu ekan degan yakuni chiqargan. Endi bu yerda chiqqan bir ilmiy maqola var, onun da deydi şu hozir 65 milyon yıl bo'lib qoldi. Yer şarının yana bir urildigan vaqti bo'lib qoldi degan işte faraz o'tirib qo'yildi. Lekin hozir biz qarab ketgan taş yo'q undaqda. Albatta degandek. Agar bo'lsa u allaqachon o'tirib chiqib bo'ladi. Endi nurg'un kishilar har xil narsani dapaqidi narsa shu to'g'riliq. Agar yer shari xatar ostida qilib undan sho'p qolsa, NASA onu burunlab e'lon qilib aytadi uni. Mesela xatar bo'yatida bir ay unda yashayveranglar degandek. Lekin unda ish yo'q. Uni yushirishning foydasi yo'q. Nima qilsa agar yuqori bir tashkil yashar va raqobatga sho'p qolsa, NASA'dagilar bildigan gapdan. Ularni oldida boshlaydi o'ynashni endi. Ya bana qolsa sizlarga deb qo'yib oldir. Aslında yer şarının başka şartlarda ama şimdi aslında haline geldi. Onun taş değer yürüdü diyen taş birbirine sokulup tantan halette yani topa halette yani çam tuza halette yer şarının düşüp durdu diyen de doğru. Yok, nima biz Samanyolu galaksiyada yaşaymiz. Biz yaşatgan galaksiya degan yulduzlar to'pi degan gap endi. Hozir kainotda 400 milyard etrafida galaksiya bor. Biz shuning ichidagi birisida yashaymiz, Samanyolu galaksiya degan yulduzlar to'pida. Bizniki yulduzlar to'pimizda 200 milyard yulduz bor. 200 milyard yulduz bor. Bu Samanyoluning eng o'tirsida bir qora o'nkir bor, naydi cho'ng qora o'nkir. Şu bizim galaksiyada her 50 yılda birer yulduz partlap durdu. Yulduzun ömrü var o ömrü şu küyüp küçülüp en ahır vaganca da partlap o.
yuqul çan tuzak aylanıp ketadi. Onu kainat çan tuzağını deymiz endi. Onun nuru resimler var NASA'nın tatqa resimler. Şoňa çan tuzağın barlygy ras. Lekin bu çan tuzağlar yer şarga yetip geldi degan aşağı yok. Bir kısım adamlar yok. Yalagan narsani taqıtıp oynaydiganlar bar. Oşany gepirip bar ki haqiqatda falan yok. Biz turayotgan şu Samanyeli galaksiyasini üzdimi? Her 50 yılda bir adamın yıldız partlawatydy. Onu NASA resim tatıdı. Tatqa resimleri bar. Bizniki Quyoşniki ömrü 9 milyard yıl. Bizim künniki. Günün ömrü 9 milyard yıl. Hazır 4,5 milyard yaş kirdi. Yine 4,5 milyard yaşı batı. Şu hatırlamışsak oldu. Yo'q, bayamqı sualınki yana bir cevabı var. Sizlar degan o taş to'g'risida hech qanday ma'lumotim yo'q. Chunki qanday endi qiyomat qoyim bo'lgan vaqtida tağlar bir-biriga urib, kukun tanqab bular gitib bu haqiqat bilaman. Uningmi ashundoq bir sabablar bilan koinot bir ishlar o'zgarib, bir ishlar bo'lishi muqarrar hamda. Uning nimasini tafsilotlarni o'qimaymiz endi. Shunchalik bilamiz. Lekin bu tosh bunda izilib, tushib turib, ma to'g'risida men faqat o'qimabdi ekanman, faqat o to'g'ri faqat ma'lumotim. Hozir sizni anglayapman uni. Shu bilmagan narsamni bilmayman deyman. Ko'p rahmat. Ben özüm edebiyat okugan hem de tilavetki mazara kızıp kalmayma en çakal bir yaxşı noktunu oturup koydu. Bir yerde tabii ben alimlere cevap versi bulundu. Yani içtimaken alimlerin cevap versi bulundu. Adem bedeninin terkibi tüzülüşü şu himiyelik devir cedilini övünüş ceryanında nurgun maddelerinin miktarı. Okşasın mesela azotun kan çıkırsan 70 köpüğünü edecek. Yeni bir nom edecek. Eğer aşı adam bedenindeki terkip özgürlük kesse adam kesel oldu ki. Ben birine çıkarttım TV doktorlar bilen bu doğrusu paranlaşkan pek çok oraya gitmedik çünkü hemimiz üyenlerimiz az. Cevap ne? Abunla devam bakaydı. En çok yapıldım ama Qisqa javob bersangiz. He, sizdan so'rayotdi. O deminki insan vücudunda mı şu hazır biz uzuk devatkan hizmetlerimiz meyli o hayvanatlardan çıkan ya ösümlükten çıkan nersini yayınız var. Kaysı olsun yet terkip bölümünde aksın, may, kanet, vitamin, mineral maddeler, siloza, su. Bunu bütün dünya halkı bu yettikli nersini uzukluk da ataydı. Hem de bu uzuklukun terkibine küçük parçalarında gelebilir daha. Hazır şu biz mektep okuyan 107 ilmi tuvalet okuyup hazır neredeyse Türkiye'de 113 kadar üretildi o Türkiye'de ders kitapları çoğalken. Meyli bu 250 bulat kessin, ne çoğusu olsun şu yatırım işi de. Biz onu Uygur tabadette çok maddeden peyda olan ne parayımız yine kuyaş, hava, su, topraklar. Bu şunu işte 125 yıl, meyli 113 yıl ilmi var. Bu insan bedeninde hazır pandemik artık 60 yıl tepildi. Kalan değil 60 yıl tepilmek ki. Yani tepil oldu da. Ama biz hemimizi badeyimiz Uygur tabadette 113 yıl hemimizi. Çünkü Allah Teala insanı çıkarttın, yarattın, atlattı, kurtup, takıp, çekkende, evvel çıkanda canlı verdim degendekin. Allah bunu hemimizden yaptı böyle o. Anlamadıkken bu kardeşimizin soğan sualı da tabiat dünyası 113 yıl ilmiyetinden hemisi insanın vücudu şu. Dünyam şu. Dünyada biz ölümüz kitimiz ahadın o yani toprakta ayrıldığı topraktan yana özümlük olan hayvanattan bedeni götürüp yine biz getirip hayat zincirinde dağılmışız o. Ama 113 yıl ilmiyetinden kayısı birisi beden kambutken insan kısa durdu. Ben onu düşünmem. Yani şunun için onu tuluklaş için Uygur cevabıda insanın uzuklanışta birinci sağlamlığı saklaştığım bu soğusu uzuklanış. Uzuklanışta az olsun, türü kök olsun değil. Türü kök oluş ise aşırı. Ben herkesin efendimiz olan sualınmış değil. Mesela yıldızı sokulap getirip ya ömür ahırlaşkandı yıldız kükün tatlan bulap şunu da bağladım hatamını olsam. Yine bu şu aşırı yani dinleniki yaşardım bir gelelim de.
Aşu adam yine şarların bir hasta şudur. Tuzan diyen bir yakıt dendi bu. O kıtada yaşarmış şu mümkün. Hem de anda ola kalanacakta aşu yıldızların terkibine biz sistema kılavattan yani şu iliminde 112'de atavattanımızın bir ne türü yıldızların parçalanıp dünyada tuzanın için oluşu mümkün. Onun benzeri bizim benderimizi buluşu mümkün. O buna bağlandı yıldızların ömrünü ahırlaştırış arkalı bizim hayat silencerimizle onu koşup bizim bedendeki gözü şarkılı bedendeki madde almışını normal halette etkileştik Türklük rol oynayan buluş mümkün. Buna tetkikat edemez. Ben ona tasavvur olmaz. Demek sırtın binası kemise Allah Teala asmanın binası Yahudi peygamberinde yanboğuna vermesi yani. Kur'an-ı Kerim'de gen yaptı mı? Şenlerinde yanboğuna düşürmedim demektir. Başka nersin bağıya düşürken. Demek o düşürken nerse Kapka, denizga, derya, hemisi düşürdü. Biz varamaydık yani da yava onu yeydi. Anındaki canlıklar yaşadığı yerki yeni bir canlılığın içine uzukluğu yine uzukluğu sınırdı. Onun bedeninde yeni bizim bedeninde sınırdı. Aşina kılıp oynanıyor. Bu vaya sayılır bundan neyse. Hem de şunu sebeptir soğanın. Aşırı asmandır biz boğmuğan. Biz yaşarıma biz yaşavatmağan. Şardın bina düşen de o demekçiydi. Hem de kardeşimiz soğan sual bu şu ağırlaştık hemen müdahale bir cevap verdim geldi. Köp rahmet. Vaktimiz kısıtlap kaldı şuna. Mikrofonu başlayalım bırak. Meteorit taş düştü de vatanda taş kızgınlığı köpek etken zamanlar boğan. Muştağırlı mı erken bir tepkisi anlasak. Değil mi? Albatta ben degandek nurgun asmanda bekçik taşlayacak. Biz uçup жүрген. Bu meteorit deydi İngilizce. Başta taşlarım çıkıp kaldı bazıda. Emniyette yoğun otup kırınlayan taşların heki çoğunluğu yaran 5 milimetre yoki 1 santimetre keldi çoğunluğu. Bu atmosferaga kirgan chaqda atmosfera bilan sürkülüp kuyib bu yo'g'on shardek ko'rinib ketadi endi. Lekin yerga tushganda qarasang inta ushoq tashlar u. Ba'zida uchib kelib qolganlari bor. Hozirga qadar u narsa to'xtab qolmaydi. Arlab bu yerlarda o'tgan Rossiyadan tushdi. Aja tushib qoladi endi. Qayerda? Altayda. Ular sanaslar. Shu uchib tushgan tashlarniki ba'zan parchalari yer shariniki atmosferasiga kelib qilib, atmosferada parchalanib yerga tushadi falan. Lekin u albatta men degan NASA hozir qadar bayqagan 10 ming tashni chekirmaydi. 10 ming tashniki sharti bor, cho'nligi to'g'riliq. Cho'nligi masalan cho'nligi 10 metrdan cho'ng degandek. Agar yer shariga tegsa, kam degan chaqda noiti eg'ir, noiti qattiq yer tarash paydo qilgan. Bir xil cho'ng ziyon keltirgan tashlarni hisoblaydi, kichiklik kari yo'q. Siz sualınızı sorsunuz buldu. Assalomu alaykum qarindoshlarimiz. Yaxshi savol javob bo'ldi. Mening savolim Muhammad Yusuf ustozim bo'ldi. Men boshda hurmatlarimni bildirib olaman. Tanlar salomat bo'lsin. Ustozimizningki so'zlagan nutqqa biz nima edik, nega kelib qoldik, nima qilishimiz kerak degan ma'lumotni mazmunliq 3 savol to'g'risida to'xtaldi. Buning ichida Abu Nasr Farabiyninki muzikan ekanligi to'g'risida so'zlab o'tdi. Men o'zim shu Uyg'ur muzikasi bilan gaplashaman. Shu tarafda Allah bergan bir qobiliyatim bor ekan deb his qilib, shu ishlarni chekib yurayman-da. Ham savol bo'lsa, bizningki Abdurishxon Amannisoxon davrida yakan xonligi davridan tortib bizning hammamiz qavram bo'lgandek Uyg'ur 12 muqomimiz bor. Bu muqomlarimiz ayni vaqtda bo'lsin yoki hozir bo'lsin yoki o'tir bizning xalqimiz ör yashagan vaqtlarda bo'lsin, noit bizning ijobiy rolini o'tab kelgan. Ammo men mana 50 yoshni oshgan bugungi kunimda holatda bu shu muzikninki islomdagi o'rni. Ya'ni ba'zilar muzik harom deb, hatto men biraz ditoch olsam shu yerda chiqib ketganlar bo'ldi. Men chog'on naqshlarning teksti men diqqat qilmay o'zim. İslamga yoki adab axloqqa mos kelmaydigan shahvoniy
mazmundagi undaq naqshlarni men shaxsan o'zim o'qimayman, ustozlarim menga shunaqa o'rgatgan. Endi savol qaytib kelsak, shu naqsh muzikaninki yoki Uyg'ur muqomlarimizning, Uyg'ur san'atimizningki islomdagi roli qanday? Biz buni qanday tushunsak bo'ladi? Bu shuni bir ustozimiz yaxshi deb bergan bo'lsa, bundan keyin texmo yaxshi men shuni tushunib olib, xalq uchun texmo yaxshi xizmat qilsam bo'ladimi? Bu her qanday bir millatninki aşina bir medeniyeti buldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ayollar dap çaldı iken, dup deydi Araplar dap çaldı iken. Ayda neçe heyitlarda kızlarının dap çağayada kirip kalgandan keyin kişiler ya Resulullah'ın uyda dap çalıp oturamızlar, çıktılar mağla diyen ya koyup birin heyit bu heyit diyen de çağsın deydi. Yani bir yerde ayalı Ayşe radıyallahu anha toygu verip diken Ensarlarning Madinadagilarniki. Qanday bo'ldi to'y? Ensarlar buni naqsh etib birdi, bunda ataynakum keldik sizlarga deb naqsh etib birdi, dab chep bildi, chepmadimi deb so'raydi. Normal bir gap hamdi o. Endi biz uni bakkaliqi ayramay qilganlik aslicha. Bu islom asli bir narsani ilqi mahrum qilish uchun emas, chek qo'yish uchun kelgan. Masalan, zinoni harom qilgan bo'lsa, o'ylanishni halol qilish emas, tijoratni halol qildi, jazonini, o'simni harom qildi masalan. Har qanday narsaning bir chiqish yo'li bor. Xristianning rohiblarga o'xshash o'ylanmagan faqat hayotni tabiiy Xudoyim bergan tabiiy Alloh taolo bergan tabiiy o insondagi bir zavqni yo'q qilishni qilmaydi. Bu naqshi muzika degan hamma millatda bo'ldi. Hatto eng taraqqiy qilmagan shunda qartalliklarni ajnamasini bir tayoqni olsin tarang-tarang qilib bir qadar ovoz chiqartgan. Bu arablarning maqsad qilishni o'yinib aynan qilish deyna. Hamma millatning bu e'tirof qilingan narsa bu. Ammo islomda belgili chek qo'ygan. Bu chek qo'yganda milliy, masalan biz Uyg'urlarga nisbatan milliy adabga zid kelmagan, islom axloqiga zid kelmagan bo'lish, ya'ni ado qilinishda to'g'ri yo'sinda ado qilish. Masalan bir naqshi deyli, bir naqshi yo vatanni ko'ylaydi, yo bizning ajdodlarimizni ko'ylaydi, yo mardlikni, yo yaxshilikni, ishqa faqat insonlarga yaxshilikni madhiyalayotgan bir naqshi bo'lsa, tamam o halol dedik shunama. Endi ado qilishga kelgan vaqtida ado qilganim nihoyatda chiroyli, mukammal kiyim bilan mudaq bütün kiyim bilen, chiroyli ovoz bilen, adab, axloq bilen ado qilsa masala yo'q uningda. Ammo ya ado qilinish chataq yoki mazmuni chataq bo'lsa, o harom qatoriga kirib qoladi. Men o'sha 2000 savolga javob degan kitobda buni yozilgan 3 ga ayrildi. Men uni ayrıgıchilik, men bir olim emasman, o'zim mujtahid emas. Men faqat shu olimlarning fikrlarini dalillar bilan ilib akib qo'yaqlik. Buni eng yaxshi javob bergan kishi Yusuful Qardavi, o'tgan yil vafot qilib ketdi. O kishi 3 ga ayrıldı o kishicha. Biri halol naqshlar. Halol naqsh degan vatanni ko'ylaydigan, ota-onani ko'ylaydigan, yaxshilikni, mardlikni ko'ylaydigan. Unga o'xshash bizning vatanni o'ttanchi naqsh deydi, xalq naqsh deymiz, naqsh var ya. Biz uningda faqatla hech qanday bosh yomon g'araz yo'q uningda. Uni faqat qat'iy halol deydi uningda. Endi harom degani alqa kichik vaqtimiz anglaydi, seriq naqshi deydik, u deydik, bu deydik masalan bundaqilqi. Kishilarningki hissiyotni qo'zg'aydigan yomon ishlar buyuradigan va alqa nimani yomon narsani, jamiyatga yomon narsani ta'riflaydigan. Bundaqni endi harom deydi. Gap yo'q uningda. Aqlmi uni harom deydi, shunami? Aqlmi harom deydi endi. Uni bilan mubah deb o'tirdi, yaxshi bo'ldi deydigan naqsh bor. Mustahab deb qo'ydi bu arablar. Mustahab degan gap yaxshi bo'ldi degan gapga savobmi bo'ldi deganlik chiqdi uningda. Uni degan gap desa, u fazilatni ko'ylaydigan kishilarga fazilat o'rgatadigan. Bunda haliqi heyit ayamlarda, qurban heyitlarda, ro'za heyitlarda, buni munosabatlarda aytadigan sog'lom naqshin deydi. Shu hamma narsani o'zining chak-chegrasiga kirgizib, hadini eshib ketmay qilsa bo'lgan gap. Endi xalq tushunmaganiga hammani bir tayoqtig'ini haydab o'tib, hammani harom deb aylanib qo'yadi. Masala ashadni chiqardi ham buniki. Ya demak bizniki milliy an'anamiz, milliy san'at, ma'niki adab, axloq, islom axloqiga zid kelmagan holda normal bo'g'inni cheklamaydi endi. Shu. Ko'p rahmat. Oxiridan Aziz Aysal kun haqimizdan savol so'raydiganlar bo'lsa, savol fursat berman. Bo'lmasa boshqalarning bo'lmasa meningki bir savolim bor. Azizkas Bakar hadi. Assalomu alaykum.
Benim sualım siz Uygur şiiri kitabınızı tanımlamaktadır. Toplamaktadır. Tanılan şiirinizi kayısı içerisinde sakladınız. Şiir türü olsun, belki şairler olsun. Birincisi hoş, ikincisi şiir anlaşıldığı anlayın. Bunun seçilişi, okunuşu, onun okullarda bir kere obzor, yani analizler falan. Ko'p rahmat. Rahmat savolingizga. Endi o she'rni tanlash masalasiga kelganda o she'rning ismida ko'rilib turibdi, o Uyg'ur xalqining, Uyg'ur millatining she'rlari. Şu 2000 yillik Uyg'ur tarixi aks etgan, ya'ni yozma bo'lsin, eg'zaki bo'lsin, ish bo'lmaganda eng az bo'lganda har bir 100 yilga bir asrga vakillik qila oladigan bulum asosiy Uyg'urlarniki siyosiy va ijtimoiy hayotlari, davlat qurgan davrlari, urush davrlari, ko'chkish davrlari va hatto shu ikkinchi qatimliq jumuriyat qurilgan vaqtda Qasımcan Qambirniki bir she'risi bor. Shu jumuriyat davrida yozilgan. Talash masalasiga kelsak, albatta o'lcham yana shu Uyg'ur xalqiniki simovollik obraz aks etgan she'rda Uyg'ur xalqiniki asrlab bilan buni asos qilingan. Bu andan keyin yana bir narsa shuni aytqim keladi, har qanday she'rlarni bu bir she'rni tarjim qilish boshqa bir tilga bu nihoyat murakkab bir jarayon. Bo'libmi klassik asarlarimizni tarjim qilishda nihoyat qiyin bo'ladi. Chunki bu yerda madaniyatdagi o'xshamaslik nihoyat zo'r. Ingliz tili bilan Uyg'ur tilidagi madaniyatdagi farqi va ifodalash usuli tamoman o'xshamaydi boshqa bir til sistemasida, boshqa bir madaniyatda. Shunga bu yerda hamma she'rlar masalan muvofiq kelmaydi. Masalan Nurgul mendan so'ragan bo'ldi. Masalan Abduxoliq Uyg'urninki Uyg'on degan she'ri bor. Shundoq yaxshi ko'ramiz biz. Nayt Uyg'on Uyg'ur deb. G'arbning mantiqasida u bir zo'ravonlik targ'ib qiladi. Ushqlam deb gapni. Inglizlar mantiqasida qabul qilinmaydi. Zo'ravonlik targ'ib qiladi. Chap kes degan yerlar bor. Bu she'r degan gap bu tafakkur bilan buni biz siyosiy she'rlar dermiz. Ya'ni jangovar siyosiy she'rlar deymiz. Ammo mesela g'arblar yozgan, ammo bu qadar keskin yozilmagan. Buniki Abduxoliq Uyg'urniki Uyg'on degan she'ri mesela shu vaqtdagi sunib qoldim bir qozoq shoiri 1930 siz dedingizmi Abdukarimovlar so'zlashdikmi bu shaxta? Bu o'sha uslub yozilibdi-ki. Aniki mesela İlya Baxtiyor deb Qozog'istonda nihoyat atoqli bir shoir bor. Shundoq go'zal she'rlar. Mesela men seni izdegan aqula ko'lga tashna bo'lgandek. Men seni izdegan nima yomg'ir qurg'oq zaminga tashna bo'lgandek. Shundoq oddiy tillari, ammo bu yerda shundoq cho'nqir bir mehr-muhabbat bor. She'r demak, u muhabbat demak, u tafakkur demak, u insonniki ta'siroti demak. Shu bu yilqi o'lchamlari gapning qisqasi ingliz tilida u ma'nini ifodalash kerak. İngilizlar onunki o'qigan vaqt uni huzur olish kerak, tushunish kerak. Masala shu. O'lcham shu. Rahmat. Ko'p rahmat. Boshqa savollar bormi? Unda qolsa meningki bir savolim bor sizdan. Siz ham she'r yozasiz, ham she'r tarjima qilasiz. Odatda she'r tarjima qilinamdi yoki tarjima she'r bormi deb bir munozara yoki shunday bir qarash bor deyman. Ya'ni she'r tarjima qilingandimi amaliyotda yangidan yoziladi. Chunki aynan tarjima qilib bo'lmaydiganligini boya o'zingizmi dedingiz. Shunga bir tarjima she'r qanchalik tarjimonning asari, qanchalik aslidagi shoirning asari. Siz bu texnik jihatdan murakkab bir savol so'radingiz. Buningga ha yoki yo'q deb javob beramiz. Masalan, mening o'zimning tajribasini olsak, masalan, hozir misol keltirdim.
Masalan, Navoiyninki g'azallari bor. Tercüm qildim. Masalan, eng bizni qiynalgan nuqtam klassik g'azallar, orzu vazili she'rlarni tarjima qilish bo'ldi. Haqiqatan qiyin bo'ldi. Shu she'rlarni olsak, masalan, balkim 90% yuqori hisoblaymiz, shunga yaqin keladi. Masalan, modernizm, ya'ni chachma erkin qafiyatda yozilgan she'rlar vardır zamanki. Bu tercüme mesela ingliz tillik sizlar şunu dikkat qildingizmi? Ingliz tillik tercümanlar, inglizlar nima uchun modernizm, ya'ni modern erkin qafiya she'rlarni tarjima qilishga amroq? Uni til oddiy. Nay til oddiy. Bu bugungi til o. Onu tercüme qilmoq oson. Mesela Eliya Baxtiyornikini men misol qildim. Mesela seni izlagan 99 chiqqan inglizchaga. Ingliz tercümesi. Aynen. Şu hazır zamanın tili. Navoiyni klass g'azallar 90% yetmaydi. Çünkü bir yerde qaytadan yazılamdı bir she'rni bir millatning she'rini bir millatning she'ri tarjimasi qayta yazılamdı degan gapga qo'shilmayman, tarjima qilinadi. Tarjima o sifati shu tarjimaga bog'liq, shu tarjima qilingan tildagi madaniyatni tushungan insonning qobiliyatiga bog'liq. Rahmat. Ko'p rahmat. Undaq bo'lsa 15 minut ara verimiz, 15 minutdan keyin davomlashtiramiz. Assalomu alaykum jamoat. Erkin Sidiq akamiz o'zining kasbiy jihatda natija qozongan Uyg'urlarning faxrlik odam bo'lsin. Ham ijtimoiy sohada yana jamiyat arbob sifatida keyingi yillarda Uyg'urlar uchun nihoyatda chiqishlarni qildi. Buni biz bilamiz. Erkin akamiz uchun har qanday bir mukofot sovg'a bersak kamlik qildi. Ammo bugun u to'g'riliq emas, balki Erkin akamiz bir yil pensiyaga chiqqanligi uchun bizning oilamizning kichik bir sovg'asi bor. Pensiya yashini qutlash uchun. Shunga Erkin akam oldi kelsa, biz shu sovg'amizni bersak demoqchi, shu fursatdan foydalanib. Ko'p rahmat, bu qimmatli. Vay mübarek bo'lsin. Erkin kamni yigit qilib, andan keyin pensiyaga chiqardan doq. Ben bunu pensiyaga chiqqandaki buni taqdim qilish sabab Uyg'urlar uchun texmbek bilin bog'lab chaqiraq chiqsin demoqchi. Oy, ben bek bakakenme. Ben hem de şahsi hissiyatımla bir ifade olay. Erkin Sidiq aka bizning ailemiz nispeten, bana nispeten Erkin Sidiq akamni mektep bittiği vaqtidan tartib tanıyman da. Ruhiy jihatdan. Erkin Sidiq aka doktorluk bo'lgan, qachon doktor bo'lgandan tortib bilamiz. Voy, Erkin Sidiq deb bir sifatli. Doktor bo'libdi, birinchi doktor. Uyg'urdan chiqqan birinchi doktor deb men akam ajoyib tasvirlaydi bu Erkin Sidiqni. Keyin shunchalik arzu qilib turib, akamda dokumentga erishib, bo'yi safarqirchilik orliqda akam tugab ketib qoldi. Ko'rishish fursatiga erishamay qoldi Erkin aka bilan. Bizningki ailemizde bu Erkin Sidiq'tan ibaret bir bu jumaloq mıdı, dumaloq mı, töças mıdı degan bir odamdek emas, bir ilohdek o'ylab ketdik. Bunda desam, bunda chiqib qoldim, lazım xapamanglar, ilohdek emas. Aştaq bir g'oyibiy istak bo'tdi. Keyin Amerikaga borsam tep olamı desam, o Amerikani topib qolmaydi ekan. Men boshqa shtatda akamiz boshqa shtatda yashaydi. Ya'ni shu Erkin Sidiq nerede deb judim, lekin ish izlarini texmi ko'p angladim. U chaqda yo'ldashim degildi, aniqyotdi, maniqyotdi deb. Bir ko'rish orzuyim botdi. Halqi bir alomat doktor, halqi bilim egisi deb. Keyin biz Facebook'ta aloqalashdik. Aloqalasak bu alomat bilim egisiyle emas, alomat bir
insoniy axloqqa ega bir inson ekan. Menga shu jihatdan dahshat ta'sir qildi. Dedim, mening akamning shunday ko'rish orzusi bo'tdi. Akam ko'ramay tuyab ketib qoldi. Degan bu akamning hasratini deyishim hamanim shu xatimga javob berdiki, mening ko'rish orzum bo'tdi, men borman. Tuproq qo'yishga borman dedi. Amerikadan Shvetsiyaga kelib, mening ko'rish orzuyimni, akamning ko'rish orzusini chiqib amalga oshirdi. Bu osonlikcha bir bo'ldigan personality emas. Shunlashqa men kishilik shaxsiy kishilik nima deymiz? Oliyjanobligi, kishilik fazilati uchun men bugun rahmat aytaman. Tabriklayman. Aldı çıkıp alayla. Evet, çıkıp alayla. Erkekler bilekine kullanıp çıkılan ayrılmış. Yaxşı köməkdim. Cip kırlaşmayırken bunda işler Yalqıncaydı dumanlım hep geçinden. Gülse bir an.
Allah'dan. Ondan karşı özümüzün gayretini tileymen. Aldı bilen bu programını uğurlaştırgan ustazlarga ve ziyet barlık sevdaşlarga köpten köp rahmet, berketler olsun. Şundaq yukarı tevenden kelgen, yakından jiraktan kelgen, tor tılpıllarda, kitaplarda bizim takip edip atkan barlık braderler gibi hayırlı günler olsun. Endi yukarıdan mevcudatlarının ki rahat yaşını talep dedim. Bunu izah etmek. Düşüncemde mevcudatlarının ki rahat yaşayıp dost düşmanını fark etme yaşaklandığımız ki de düşünüp kalmanlar dost düşman var, zalim dizgiçi var. Sizinki bir iş yardımı yetti. Depre hem de 1947 yılındaki dadam rahmetlik ile akam ona aşık oldu. Akam rahmet bizim bağ müvekkili vardı. Bağ müvekkili vardı. Her çıkıp çıktı. Her çıkıp geçendeki onu neme kıldı da hem de. O herinki biz üzümüne koğulunu acap koydu. Öyle saçkan çırdı, pak çırdı, yekiz orğunu. Aşağı orğundaki bir ulğun tepsiki ot koyuverdi. Ot koyup da dadam kapalap gitti balam. Çatak kıpsa. Onun ot koyuverme baş usulünden bir kartı vay itip çapılıversen anlattı diken. Ot koyuver işte bombaydı canlılık nesige. Dedi yok akşam dedi ki bizden bu küçük bir beğimiz var. Bu 5 kilometre tereddüde bu ağaç tereddüde üzüm, şaptullah, encülü var ki onun ki yer yemeği diken bazağa kapırıp satı diken yüzde aç ya her köyümde onun bir neklisi var balam. Ağzı şaltak her ne etkisi birdi o. Dilemin neklisi var dedi. Ağzı şaltak her ne etkisi birdi o deyip köye yedi vurdu, kovalaydı. Hedef çıkırdı. Bizden bu yurtlar sıllık hem de. Hem az oğa çıkmak kılmaymış ki. Her işininkine tedbirini çağrısı almak lazım dedi. Şunu dedim bir ders aldım ne. Demek ki o yurt, o atış diyeceğim mi, o beşiğim diyeceğim mi, yuva yok. Şunda bolsun mu hem de edem ağız çaltak her ne etkisi burada deyip şunda nekles vakinde şu köre yolumuzu kimi kolay diyecek. Şuna benim demek şu oğlum böyle biz dava kuvvetimiz her işini kıvırtırız hem de. Hep birlikte bir niyet kılıp iş kıysak bulut da birlik kendine taleplerimiz var. Ne şu ağırlıkta insanların birlik itibariyle yaşını talep kılına dedim. Buna bir izahat vergen buldum. Hem de ben esilde köygen bilgilerin asas kılıp evlat miras doğrusu da tefekkür teşvikatının küçük doğrusu 2 yıl binas yazaydı. Bir niyet kıldım da yazdım. Onu yazıp endikinde bir ikinci hükümümüz yok. Uygur Preştürü'nü tapşırıp birişine ikinci anla Gülşen Abdülkadir hükümümüz yok. Batırcan. Bunun bir hemkarlığı da bu royap çıkıp kaldı. Abdünyaz hükümümüzden müstema kitap bunu verilipti. Bu münasebetten de rahmetini bildirip olay. Allah razı olsun. Bunların bir bereket Allah erzim icra kılsın. Köprüge rahmetini bildirme. Hem de benim bu şu ben cemme gidimden kaynap içindeki sözlerimi hem de yazganlarımla kitaplarına okşaş çıkması mümkün. Ağzımdaki özenmin çalış kelgerlerine bu sözlerimi hem de ongallarımla hayat oylagallarım doğrusu. Şuna bazıları ilgisper çıkıp varsa anlaşılanların Türk okşuna hatta bir tenkit fikirleşine sual soruşuna talep kılına arzu kılına bunun bildiği olay. Benim hayat oylagallarım doğrusu sözleşem. Ben elhamdülillah ben Mahmut Tohtu Amin. Benim ismim Mahmut Tohtu Amin. Yaşlık memleketteki yaş balık aktım Tohtu Akın, Tohtu Cim'de. Kim bazı münasebetlerden özgürtü ettik. Mahmut Tohtu Amin oldu. Bu isimden nurgun mehanesi oldu ki. Anam rahmetli bu onun için tevellet kılıp şu tohum ölüp gidip şundan kılıp man kegen tohtap kalsın diye bir isim koydu. Bunun bir hikayeleri var. Hem de ben bunu müşrik gay hem de
Bunun misalları var, hikayeleri var. Hem de su epkas toktap kıldıgan, toktaq isimle turp da başlayan. Manda örpade hurafi işlemim var. Ama anam dedem onu da korkmak ki toktap kalsın diye gözümüz görünsün diye şunlarına toktaq isim koygan gepken. Ama yurtum Kaşgar Sullu. Kaşgar Sullu kışlak mərsi deyimiz. Hazırlık adresi Kaşgar vilayeti Konuşan naisi. Lengayizya Sullu Konuş'tan 9. kez 1. məhəllədədir. Xitay parçalab bu deyir ki. Bizim vaxtımızda Kars yok. Kars məhəllə, Kars bek qaraysa tügey. Parçalab Xitay'ın qərize, parçalaşkında dep kaldım içimden de. Tanrı üzerine oylap Kars'la. Aşağıda bazı adresi aşağı. Endiki benimki benim ismimninki hem daha bayık değildik. Kömüsüne garize aşağı. Bunun memur başkırışı olsun. Tamamen aşağı okşumaydıgan Xitay işgalçılarınki bizim parçalaş namı da her xil güvenlikçi deydik, komitet deydik, bir de daha deydik, şöyle nam koyup parçalı verdi. Eslide onda emez benim köygünüm. Ben degende yok. Məhəllə şuna bizi tıxaq biz birine. Yani yapımız Kars bek kayleyse, Kars 105'e, Kars 13'te tübütüde. Şuna ben 1950 yılı bu içtimai hareketler başlayıp gitti. Başlangıç mektep vardım. 48. yılı Medresk bağlantım. Medresk biraz yıl okuyan deyikirler. Bu Xitay işgal hükümetleri Magonsen'den. Hükümet kepti o, hükümet almış bu diyen gepini anıldık mesela 49. yılı. O hükümet almış kepti o diyen gep hem de Türkiye hükümetine, Türkiye hükümeti Gomundan hükümet. Türkiye hükümetine Gomundan hükümetine iligellikte ötküzü baktı o diyen gep yüzü kaldı. Ben yüzü çoğu başka. Şunun ile Brezilya'da mektep medresk verip bağmay önce buldum ki başlangıç mektep bağdık 50. yıl başlangıç mektep keç kursu diyen gibi peyda oldu. Başlangıç mektep keç kursu diyenler hem de çoğunlar keç kursu sabah çıkıp bir işlerini kıldı. Küçükler mektep bağdık. Şundan kılıp penli ders, dini ders, Allah okuduk. Uçak okuduğun derslerimiz yani okuş tel, hesap deyimiz, tabiat dersi deyimiz, din, ahlak dersim bağdı uçak başlangıç mektepte. Din resmi uçuşta. Mesela sürü sabahlarında kelime temcid, ayaktaki sürünü uçuşta mektep, başlangıç mektep. Şunda bir zaman ki bu. Xitay'ın aldığı vaktimi ki bilmem hem de. Küçük vaktimiz. Gimnastika, gazel, nakş, usul, dediğim muşlar dersini okuduk. İnşaat bir dersi vardı. Şunun beşimizin köşe aldık hem de. Şunda kılıp içtimai hareket başlanıp gitti 50. yıl deyin ki la. 1950. İçtimai hareketlerden ben nimesin deprem ben yazıp koydum. Yer istihat diyemiz, icari kemek işleyimiz, terkip arış diyemiz. Ama terkip arışkan ben bir izahat versem, terkip arış kan dağı olduysan baştan boyak şunu meclisi gelmiş katlar. Terkip arış diyen hem de bu izahat versem yalan diyen dedi. Birincisi yalan diyen, ikincisi kendi kal diyen, üçüncüsü tüven otur diyen. Endiki otur diyen, allık ort diyen, yana allık ort diyen, endiki bay diyen, az yerine icari kıkışı, pumçek, enin ya zonu gel, burcaca buna 5 yıl otur kiti burada. Bu şimdi hakikaten terkip ardı diyen gelmek sıkardı. Terkip armış oldu. Enin deyken bu 65. yıllık yerken Seybid'in dedi ki otur tamını çekevet doğuk dedi. Elke 3 oturu var, otur diyen, tüven otur diyen, allık ort diyen. Şunu birini ele tuttuk. Otur diyen, allık ort diyen kaldı. Şimdi 1965. yılı bu bir siyaset emleşken oldu. Şunu da kılıp ben hem de içtimai hareketi başlayıp gitti ayıkın desek hem de onunki. Hem de şuna Çavuşengi yardım bir şey oldu. Hem de deyken aş setiliş oldu. Laf kutuluş isteyemez. Laf kutuluş gruplaşından başlanışı. Grupluş, hemkarlışı, başlangıç mektep, başlangıç kooperatif, âli kooperatif, Sedirdin'in işte ben yolda koydum. Sedirdin'in Sedirdin diyeceğim ama Gulcu'dan çıkan bir emgek kahramanı ki şu zaman oldu. 57. yılı, 56. yılı. Bu adam Sedirdin'i bir yılda 360 işletti ki vay Sedirdin'in önümüzdeki bir yolculuk vardı. Ki ansak mı 62. Yoksa mal necap bir ses geçip gelmiş. Onu hep anıldık kapı. Magyapmış ne oldu. Şimdi akıl kızılıştaydı, mutkaçlıktaydı, eçilip sayraçtaydı. Hem kılıp baş eçilsindeydi, muşna gebcek buluna gibi. Muşna akıl iş hareket başlanıp gitti. Endiki töz yandaş yoktunuz dedi. Bu her birisi bir içtimai hareket bir yılda ilpanıca. Endiki töz yandaş yok işte kamunla alış dedi, aşkına oldu dedik. Şunda kılıp çoğunseklep ilgililer. Şu oturada açlık belki
rehber degan bir payda oldu. 58. yıl 57. yıl arasında açlık belki rehber. Nurmuluk. Bunu ben İslam'a çarp koydum. Şu dakika bizimki 58. yıl geldiğinde Kaşgar'da mavi sevt olsa tümür yol yazıyorduk. Tümür yol mandak ekildi diye mandama işte ekildi mani öyle o şöyle mağdi dedi. Uçakma lencu bile mandak ekildiğin gibi yok. Mandak ekilmizde sevt tüzümü var zaten. Ama hayatından dedim ki şu okuş meselelerini çok sevt nuskası etti. Şunda kılıp o erkekler hem delikdek nime kılıp sevt tümür yol yazıyorduk. Tümür yol kuruluş geçken gibi hazır bir edem ağzı kalmaya şunu. Hazır benim jutumda suluk diye tümünün yolun izni alırım var. Sevgililer aşına gelgen Kaşgar'a. Bütün Kaşgar'da 13 gün ne ise Cemil Buşuncan boyunca erkeklendirdi. Bütün gündü paylarına turmudu kalganını işletti. Aşına kılıp yasap tütkendiği için sevgililer Xitay'ın nemisi buzuldu maylığı. İttifak bir ne oldu diye şuna yok oldu. İstek kettik. Nurgun öyümalı tağderiya. Körlük sağan, tağın teşken, nurgu ziraat, nurgu veyramlap ketті. Hazır gelişi açışım yanıdı. Men uyam şunun nemisi doğru kepti, yol tübüsün kep kaldı o tömür yol. Şunu bir adam unutup kaldı ya Mustafa. Şunu digim geldim everseye kalsanlığa. Şunda kımsını bilirse anıdın ki şu kumuzunu pipan kılıç, nımızını pipan kılıç, şu çocuğun karıştırış, hususu karıştırış, şu çocuğun pipan kılıç diyen gel hareketli bak. Sosyal terinde şahcı hareketidir. Bu takım 66. yıl medeniyetinin kulağı başlanıp gitti. Şuna 76. yıl medeniyetinin kulağı oldu. 3 yıl ağırlık, 3 yıl aşağıçılık vakit. 59. yıldan 63. yıl geldi. Nazik kebi aşağıçılık. Bunu mu desek cıkkep edeminin vicdanı dayanmaydı. Ben de kalkan gemisi bilirse 79. yılın özgürlük tüzümü unutulup gitti. Hemen aldığındaki medeniyetinin kulağı, Mavşu ölgendekiler medeniyetinin kulağında akıllaştı oldu. 79. mesuliyet tüzümü, özgürlük tüzümü unutulup gitti. Bu ne kalsam bilirse bunu sözümüzsem. Mağlumun tefsirlisi çiley desem, vakt meselesi vakit geldi. Ben mavzusunu dep koydum bu hareketine. Hem ben Türkistan diyarının azak söyleyip bırak. Türkistan diyarı hemen bilirse. Şark Türkistan diyarı, Türkistan diyarı diyemiz. Bunun coğrafyalı kıymeti hemen malum. Hem nersi bağ hem de. Ne çıkıl metalında dünyada, ne çıkıl holpramdın tat, altın, gümüş, zümretin tat çıkıdısı bilirse bunu. Hem de benim tulga yedim sulluk. Sulluk desem, ma tarihlarda bu sulluk yurtta Kaşgar Mahmut'un kitabının bağı, Kaşgar Mahmut kitabının 606. bette sulluk degen, yani yaylak. Mal soğurduğa ya bir konuşan neyse bir yurtun ismi de hazırlanıp diken. Kaşgarlı Mahmut kitabının 606. betidi var. Kaylaşama var. Demek bu yurt özü sulluk degen bilen ama bütün padişahının ki hükümdarlarının közüşke yurtken. Ben bunu desem ta Mısır'dan tatip, İran'dan tatip, hemmisinin hikaye nimeleri var. Ben ikini söyleyip birine maddi tevilen aşağı bunu. Hem daha Abdülhamid Sultan mı diyen mi şu yaken hükümet kurgan mı derse şunda Semerkand'da hükümet patparaklap ketken diken kilep Kaşgar kegen Kaşgar'ın bizim şu derya var, Tümen deryası. Selkek bizim yukarı kalap nene bizden şu sulluk diye yurtuk var. Bırakın turup küçük yurtken, peyz yurtken deyip öteki yurtken. Eni yağıma kupullar hocam degen manimin var İran'dan kelgeninden ki. Zaten hem medeniyetimiz mazar maşayihini tatip şu nemik takalgan. Gert tarafka. Mısır, İran şu Saudi Arabistan'da takalgan taraf. Ben bunu demekçe. Xitaylar hakkında alakamız yok. Yani bir mazar meselesini desem malında çıkardım ki şu mazar azık videosun bakıyorum. Şu mazarga benim ata anamızdan boğulunuz hükümet. Anam dadamın mazarı mehli de muşu. Anam dadamның mazırı, o məhəl mazarda muş mazağa, Büxzimen mazır diyemiz. Bu Xutin kişinin mazırı. Mısır'dan gelgen mazarı bu anam Büxzimen dedi. Az şu kentininki etimi bu anam kent. Bunun tarihi nayeti uzun. Bu Büxzimen mazırı Mısır'dan gelgen mazar. Bu yerge benim bilişimce 57. yıllık gelgen, 1958. yıllık gelgen. Bütün Kaşgar şehrininki Kaşgar o alt şehir diyemiz o çağda. Alt şehrin adamları çıkıp tavap kıldık deyip her ayının ne? Her jile üçün pişiğida yani 5 şembe çıkıdırken 5 şembe küllükte. Hem de Kasi Erbadır 5 şembe çıkıp üçümü yapıyor, üçümü seyir çıkılıp çirkisi de. Şunu rahat bilenler. Hatta akşam şu bir kazan koyuyor. En belki çıkandırken bütün öpü geldi. Kaşgar şehrinin, alt şehrinin. Bütün seyir soğudusuzda
bütün aşı meselelerle höpüge deyimiz yalı hükmet edildi Allah. Hatta Ömer Dammallam kaşkanı soğan Ömer Dammallam diyeninin çıktığını bilmez şey üzüm sayısı kılıp. Meşkacım diyenini biz arak tukalımız oldu. Endi yalı ma engen bay deyimiz ma upaldı can kılıp ma şulatın kulağını bitarmak olap. Şu acanın aşağı çıkıp bir atını utuvağalıkını bölüme. Nasılak? Hem şu 40 neçincilerde gep koyamdı. Şunu demek istiyorum, bu maza şunda ulu. Mazakin hem Kaşgar'ın tarihi eserlerini okuyayım. Ben hem 2000. yıl deyinken, ben 91. Türkiye'ye geldim, 2001. yıl deyinken şu memleket beriş nasip oldu. Ben kerzime ölüp geçsem, atarım kaçatay dedim, bağdım geldim. Şu 2017 devam berip gelip durdum. 2019. yıl geldim, ben atanamdaki mazırına mermi yotkip, aşağı bir maza kıldım hem de. Gümbez kılıp, hele zor iş kıldım. 300 bin yer hacilep kıldım. Bak kıldım, çıkış kıldım. Mecliste töre, ağaçırsanız östen var. Ona toket geldim, adı bir şey meğerdini. 3-4 isim yağışlık kıldım. Yani çalışmada bizim belki onunla su tartıp, atağını ilgiler, 20 metre yantı ilgilik geldi. Şu yerde bağ yasıdım. O bağ yasıkan ki o bağ mevkisi de üçlü bağcı. Şapkı, örük, üzüm, ana, hem de şimdi meğerlik, yanak, hem neresi var. Hem neresi mevkide koydum da müneccimle kılıp ben. Gülünün her kılını kıl diyeyim. Mesela kızıl gül diyemiz, ana gül diyemiz. Cihan biz ya, cihanla gülünü ulap baktım. Bir müneccim, bir tecrübem var. Ancak bak yıkandaki bu rağır, üzümlük çiğde, meşulak çiğde, üzümlük diye pişip getken, aşağı daha tek bir çıkalla. Hotulla çıktı ya, hotulla mı da, özellikle hotun kişi olacak her serşembe günde, neme kıldı? Başlaraydıgan bir nemelerini ilim köçek, tağak sürgüsü eşik boydu şu yerge. Şuna bir adisi var ki. Endi bir tuğmaydıgan, kagan bir ağaçtı var, hotulla çıkıp, serşembe günü çıkıdı. Kagal vaxtı da hem daha şu yılın 4 hepsi, neme? 4 hepsi şu Kaşgar'ın bütün edemleri aşağı hayaldigan baza hem de. Bu gem tersi şu yerge bir cay imalat kıldım ben diyor. Gümbez, kök gümbez kılıp, tümüyde, simnutta, maşadi, körümüzden de çakılga yere. Aşağı kıl yakın takıp bir yerden arkalık bunu tepkili aldık. Bunun nemesine berdik videosu varmışlardı. Bu şu gümbez, yani şu Mısır'dan gelgen gümbez, bu kısımdan diken gümbez. Ama peşten ben kıyıgan maza gümbezlerim var, bağla. Şimdi çekip tuttu. Xitay'ın gelize asarı etekini yoktur. İzini yoktur esle. Yani bu maza esle dedim ki bay uluğla her kadar gözüküyor yok o. Kaç Türk, bütün Türkiye ziminden her yeri buluklar bilirsin de. Şunda olgan diken, ben şu an şunda kıysam, şunu aklıma 2021'imki çık veren kılıp. DVD'm, meslek edem çıktı, sürüş kıysam. Nayi gümüşüküm diyeyim de, çıkıp çimden falan işte. Bize oğlanın ki, mesela imza elip var, dava dersim diyen xatva edip, veren kılıp çıkıp. Nayi işim yandı. O bir bağ, 15 mokil verdi. Nurgun pul kıyılgendim. Hudayım bulgamaz, alımı derdim inşallah. Emin başta emin 150 moya aldım, ben bir yer dikan boğandı ki. Aşına kıldık bu hikayeler cık uktulurum. Şuna kılıp dert bulup kettik Türkistan'da. Bununki neymiş şuna kılıp. Endiki ma ikincisi, ne ağırlıkı başka İran'ın Kutlay Khan'ı yok, Abdurrahman Sultan bir devletin pavçaylarının bazı vücutta. O bu cık hikayeler bu. Ne matiten depersem matite diyen kısproç bu değil mi? Bu Kaşgar'ın soğan matite. Benim de 33. yılında bilirse sağlıklı hükümet soğan çağırdı. Bakın şunu aldı kendine belki közüşüp hükümet o suluk diye yurttan hem de başta su var. Şehirleştiğine söküldüğün. Öztan var, şehirleştiğin, Avut Öztan, Devlet Öztan, Öztanlar var. Şu an közüşüp ya bulak boğazda şu an da öy imaresi kılıp soğuk tügümen. Çörüp kıpken. Hani ağzım var. Madide tulum saçkan yep doymaz. Halka Allah'ın köpçe açkan. Hükümet, yeni hükümet sağlık damarlarımızdan korkup lenge öyden marap yatkan. Diye ben neksin bak ki koşaklarıma. Aşına iyisim daha az bir kalışımca. Aşına kılıp bu Matitiye diye uyanı igelip kıldı onun yak tümesizcanın askerleri igeledi bizim. Asakın onu kalındı. Benim köyüm Gomuz'un askerleri igeledi. Şunda kılıp bunu Gomuz'dan adıma Gümsendan'ın Gomuz'dan askerleri ötküzü oldu. Kaça ötküzü oldu sana 1949'da kelgendiler. Elke pensiyaga çıkan 40'dan Gomuz'dan da esirge düşüyor. Kadın aşağı yıkıp aşağı nim kıldı. Ya boğandı ki bir devletten kalan bağ, zemin, yer var. 1962 yılda bizimki şu kentizin hem şu çağdaki 3. kent diye tarzı 9. kent olup kaptı. Şu anda 1000 moyanı 40 bin yanı seçip aldı.
yani şu aşağı bir bunu etecek ki 49'un tüvendeydiken kuruluş işlep çıkış bunun tüvendeydiken nemeye cık gibi varken bunun etecek diye. Şunaqa hep bir çapanı ki yüreğde aşağıda yani egellep lekin halkның tomuru açma ama kan su degan kan matibabattim bak kanның ki 90%'te 90% su şundaq macan endi shunda bo'lganda suvni egallab olgandiki u harbiy degan chiqishi ochidi ekan bizning dehqonlarimiz suv har zaman to'liq bo'lmaydi boshbaharda yag'vanada bug'doy teradigan qo'noq terganda vaqt bo'ldi navbat bo'ldi shu chog'da suvni rahat ichayotgan dehqonlar mo'l etizini qaylab turayotgan shunda oshgan suvni tutib ashuna qildik hozir 1000 mo'yani 62 yil setib olibdi hozir 5000 yil qilayotganda Benim kızımınki ballarının uyu yakın. Manda yolda menep 2010'lere 2015 yıl bağında balam öyle kesildi bağ dikin ne toğaç şapla yolda mangadanın bunu buraydı. Gep. Şunda kılıçtan da bizim dikaldım bağ yok. Anda onun da hukuk bağ, darı bağ, kimya hukuk, su bağ, eski hükümet esker, pagullar bilimleri var. Anda oğlan dikin onu da yemez dikin dikal biçarlım. Hatta şunda erziyip çoşku vakti muhtar saran kıtarlar. Medyetin kılağda bizim dikallık vakti o diye. Bunu hemen bilirse. Medyetin kılağda ki maaş öyle geldi ki jıgı oldu. Bunu kanda oldu bir siyaset oldu mu çoşkunlu tapşırıp verdi. Endiki çoş tapşırıp verdi ki ay nerede? Çoşkunlu semirti düşeceğim kaynaklı. Biz dikallarında buğday heminin deyimiz, konak heminin deyimiz, zıgı heminin deyimiz, şal heminin deyimiz. Şu hemenlik hemeneti sorup çakkanda topan depremiz çıkıda. Yani deni meclik şuduğun şamını eklit ezik şuduğun oturdu bir neresi kaldı topan deyimiz bunu. Şuna çoşkunlu verip her daha diye konuşuyor vecip kılıp kilosu 3 pon. Kilo gördün mü? Kilosu 3 pon. Muşunda vecip kılıp seti bak çoşkunların semti birdi. Bizim dikanın koyuğa kalığa versek mi semreydi? Erbiye emez mi? Bir parçakatın eli küçükken konuşudun. Mandakat verdi falan daha diye versin. Aşına könlü köydü. Şoluğa şahit oldum hem de. Hem şunu demek yoğunum hem de sıllık hem şunda bir jüt hem de şunda bir jüt. Hem de bunun misalları edecek hem de Kaşgar Mahmut'un bizden aşağı jütne egzağalık doğrusunda gebini bayağı bizim hem de nem bir şiir nem bakayım onun ki nemisi nerede kaldı bir okup verirse gibi bir şey yazıp çıkın közem çelik diye. Yurtumuz alının yurtumuz alının ecdatının makanıdır. Fakirlen dünyaya Mahmut verçizinidir. Vatan sevgisi için kiminin alimim diyor diye bir şey yazıp yapıyor. Hoşap gitmeye yap koydum. Şu yurt Kaşgar'ın adına ağzı uzatkan şurada biz ne yap, çoğun oldum, büyüdüm. Benim demek ki oğlum, şu diyeceğim emdim abi, yurt doğrusu da. Emdim ben nüfus doğrusu da bir şey sözler. Nüfus doğrusu sözlerdiğinde hem de şundaklı 1945 yıldaki evvelini hatırlayalıyken ben isim kilbanda oylansam. Bir şey sorsa takım cevap verdikken ben. Sormuşsa üzerinde oylakalım diyorum. Hem şu çağda hayatını eşlisem hem de. Hemen bilirse. Bu şu 45. yıldaki Muhammed Muştay mesela ama işgal hükümet kâgeç Allah'ta. Hayat ta 60. yıllık desek mi? Hayatını tebliğ gördüm ben. Tebliğ. Hem hayat tebliğ. Ben bunu tecrübemi gördüm. Tabii halkının kolu pasport, kimlik diyen gel yok. Koçan'dan çıkamdı, Kaşgar'dan çıkamdı, Aksu'dan çıkamdı. Namlı'dan Pınar'dan çıksa çıkıra diyen bağ yok mu arzusta oturaz yerde. Herhangi bir oramda, bu Taraçık oramda, Diklik oramda, Afganistan'ın Kabil'ı oramda, bize Encan oramda. Dedim 8 katın bağdım deppekim bana. Ay Encan 8 katın bağdım. Öyle selamcılarını kötü falan mı? Çin'ine, Çaynak'ına, Ligen'ine, Kazan'ına şu an ekleyken, yüzüp ekleyken dedi. 8 günde, 5 günde var dedi. Bu şimdi bir yol. Biz Orta Asya'ya bu diyorlar bizi yıkılı bir hak. Yani kanda oldu bu şimdi iki düşman. Orus degen sergiştiler bak Xitay degen qara işten arası qap qaldık. Bu şimdi bir iş yani bunun da üzümüzde sebep bap şeyman ba. Ben bu şimdi degim geldi şu rahat yaşayan zimilinde oynayıp kaldım. Ecemi tabi yaşayan, hayvanlı yaylak yaşayan, tohlu derakşat kondak yaşaydı. Dedem akşamları çıkmadan, tohlu derakşat çıktı mı, kondak çıktı, haylap bak deydi. Ağzı hem ne çıkapezde? Şundan mı ya? Hem ne çıkapezde? Ecemi kadar çıkıp kaldı. Kanda bir canlı yaşadın da bunun bazı vakti.
Ece'nin bir kimlik olmasa, pasport olmasa, yolda bir hediye olmasa, Allah'a sürünmeydik. Ya Allah. Bu şimdi işim bulandıgan dep bitim bazı vaktinde. Bu çağda hayat. Hem bir kembegal, bayamaz. Ama rahat yaşayacak. İddia ediyorsan. Mesela beraber oldu, meşrep oldu, kembegal mı kildi, bay mı kildi? Beraber kıldı, koyunu soyup, yerdi, meşrep oldu, gep söz oldu, uyacak oldu, bir nakşosunu bağırmış, hem neresi var? Yurttan memleket geplerine kılıçı da, mesela yakın zaman Xitay'nın Marta, 2. Dünya Uğraşı'nın elip boğandaki geçti kakla. Stalin degen koy, Uğraş'ın kumandanın bolsa, Xitay'ın plancım bolsa, Xitay'ın nimen bolsa, Xitay'ın plancım bolsa, Uygur'da eski bas dünya hemen depkinde. Bu ne gepsedi buldu. Şurada. Hem şu bayma aldığı goşluk kembegal mı alı da. Ama öyle varan ki pul degen gepten yok. Ya konak verdi, ya güruç verdi, ya bir muzlu olsun, bir ütekin seçip verdi, ya ham tokup verdi, hoşuna gepler. Hem de vakit meselesi çok şeyde tıkalırım. Ama şu andaki hayatını esilsem hem nefs tebiitte. Mesela aynı depersem aynı. Birinci ayına dihallar boyunca ceddi dedik. İkinci ayına delvi dedik. Üçüncü ayına hot dedik. Hot ketmen sebebi tut dedik. Dördüncü ayına Ömer. Beşinci ayına Sever. Altıncı ayına Civaz. Yedinci ayına Sertan. Ben dedem Sertan'da anam Sertan Tukkan da şey etti. Sertan. 8. ay Esed, 9. ay Sümbül, 10. ay Mizan, 11. ay Ekrep, 12. ay Keves. Muştan kalsa dihallar, dihançılığın tebi aldı, şarayet kayla yıkdığın ses kokacak uğraşatmayımız dedi. Demiş ki, kuru kuldu dedi. Çoğun terekle kazanı bir gez şüküce buğday tutmazsak oldu diye. Muştan hayatlar tebi hayat. Şunu eslep koymaya demek isteyeyim ben. Ben nüfus çok söyleyeyim, ben vaktimi kıskalıp söyledim. Nüfus doğru söylesem nüfus 1958 yılı bizim mahallede 57-58 yılı. 170 nüfus var ki. 1960 yıl mektebimizde 61 nüfus kaptı. 61 nüfus kaptı. Bizim ailemizde 57 yılı 11 nüfus vardı. 65 yıl dadamla ben kaldım ben. Kalan 5 ay ürep gitti. Açık ürep gitti bakacağım. Açamışım daha oldu. Hem de kağalla hem de özüyle kağalla akşamdan hotne ölüp geçkendeki balveren çıkarttı. Akşamdan keşonlar o tarılıp gitti. Şu vakti nüfusun hemmesi şu bizim evde. Çıkıp koltuğu çıkarttı. Kağını idari cennet uğurlaştırıcılık, uçakçılık, kanuncu diyemiz, kalmaya gitip bağlan, tok idaresi diyediğin, tümür yazısından şuna cık bir işçilik telefonu yüzünü alırdı. Şunlar az kaptı ki. Hemmesi öyle tükümgen bu gitti. Lakin 61 nüfus kaptı ki. Ben şunun kaynap, ben 57. yıla hem de aşağı Kaşgar birinci oturması okuşçuydum. Okuşçuyup hem de okudum. Okup 60 yıl geldim. Çok okumayayım dedim. Dadamla cık tartıştık, münazır kıldık. Sen neymiş okumayasın? Sen okumasan can bakamayasın dedim. Ben okumayayım dedim. Senin terliğinle, senin varsın kim buldu? Diyeceğim, Hırayım ben Allah koyduk dedi. Ama şu dadam hele halk ortayan bu kadar iki yerde kuruluş kılıp bizine çoğun oğlan bir küçük oğlan sen. Ben aç kuruluş kalıgın bilitim de. Kanda sağlıkına şu öyle. Kanda pilallıqına, aç kartilekini yağış ne var sıkıllap. Aç kuş diyen ne? Layını seğizler, kumlayını arlaştırırlar. Ucak kış kocağı açma, meclis lay bilen. Bizim bağırmasına, leypişmeğe layhan deyip koymuş. Layına az geldi pişirtip, kış koy bana yaptı. Öyle sağlıkta. Şundan müstahkem. Şu hazır gelmiş baktım ama bizim 2022 yılında 21. yılında gelmiş kanyak çekip çıktı. Şu yan bazı oyunu bakken ama çekip çıktı. Yan ölçümümüzde. Şundan müstahkem sağa öyle. Şu ölçüm ha ihtiyacılık kıldı deyip ben dadamla tengi ona münazır kılıştım da dadamla okumaya sevmez. Şunlarımda işe açıp eşitler mektepka bir senden birinci orta. O senden birinci orta diyen mektep şu anda 54. yıl kuruldu. Sevtli sıkıntı boyunca 60. yıl var. Sevtli sıkıntı var çıkardı. Mesela sınıf başlığı diyen kilaş kim deydi. Yemine Joz'un parkta iltimas diyen isprap gezipirmez. İstibaklarsan komisyon dedik ama gebi Urusça. Yazık mı? Sevdiğin kilgan kitaplar. Algebra, fizik, diyen kitaplar. Ta 60. yıllıkça. Onu demişler, siz bilirsiniz akşamlık. Muşda vakanın beşimizi köçerdik. Ama 57. yılda Urus'un konuşmasını bizi çıklar. Esed diyen balına biz okuyan. 60. yıllık gelgisi. Şuna kadar 63. yıllık gelgenme çokum yeni çıkına açalım takıldı da. Evlat, miras, diye müşahede kaynaklandı. Ben dadamın varisliğimizsem, dadamın zimni varisliğimizsem,
Kim varis kıldı dep dadamdan tengeve çıkıp çıktım. Dadam okuysan deydi. Annem uçakta 62. yılım 61. yılımda sevit bilen ma Hindistan'ın nekma bizimki Uygurlar bir uruş oldu. Hindistan Mikmahın sizi koçu Aksay içinde Aksay köl esle. Mikmahın sizi biz uruş oldu. Şu anda askerlik vallahi oldu. Ben yazılsam üçe pikemden ki məhəllənin askerlik tikçe çıkıp bu yağlık dikandan balı çeken dep kaldırıp şu açığım takımı ne kadar okumasam boldu dep yenim çıkıp dadamla münazirleşip kaylı kıldım dedim. Şimdi terlikli sen şu kadar cepaat saldın. Hem tüken ben böyle karşıma digenin 3 yıllık kitabımda kandak kıldı dep dedim. Şu sırada öyle çekip konuşam mı kıldı? Yok adam nemizi çekip kılıp etsizlik koyduğun gibi. Bir adamın öyün çakımı tutken Seyfullah'ın deyimiz yani o iki adam tutken. O adamın aylık öyün çakıca balaveş dikende bir poşundaki bizim çıktı. O ne ama poşmanında bal arsa altın 39'dan altı kıpkızıl altın. En köpçük çıkıp diye tam çok vatkanlık nem kılıp vatkanlığa. Usu vatkanlığa, toplağı vatkanlığa, şu köy hem köpçük köygen dikende o daha diye haber kılıp şöyle yıkar bankaya tapşırıp diken. Şu adamın burada evlat bağlı gitti hep kaldım şimdi. Dadam şunu dedim de manı asım. Valla ben onda altı kömüşten saklamagan hemmesi mülk kılıç diken ben. Dedi. Endiki şuna ben çıktım sanmat ehlekme dadamın kaylı kılıp 64. yıl yerim çıktım. Şu çıkancım nüfus ideyem takılığa yerim şu. Hem de şuna okuşun doktum ne açıklı jutka çaplas yani derdim demişem misiniz? Bana 5 yıl 10 sene saat mağamı kıldım. Mağı dedim, çizdim. Nemişka üzem sebepçe. Çizdim. Niye ben kuş kapırdı, östen kapırdı, çılan işini bölet pırdı. Ayladı, tüzeydi, mağı dedim. Mağı dedim. Ben 65 yıl öğlenken ben uçağı balırım boğa baktım. Şu dakika mağı dedim yok. Öyle ravajlandı küçpırına ama bölet derken diken, yalğız oğun diken. Hem de yani müstakil işleydikken ben pişke rahatlandım. Ağa vakta ne mi kılına? Ağa vakta oturma başka işlem. Bağış kabrasiyat şu işledi. O kabrasiyat diken mide bu iş neymiş tüymedi. Senin dedi koşakatı var akıllı var. Muşina gepler hem de bu gepini desek elhamdülillah ben Haziran 8 balam var inşallah. Evelallah. 50 torunum var. Memleket 5 balam var. Ben Turhan'da 3 balam var. Muşina kadar devam et oturmaz. Ama xılas kıyanda ama gepmi cıkbulak kütüğüm şeyden akşam. Hem de dünyanın düşünüşünü de bakayım. Dünyanın nasıl düşündüğünü dünyanın düşünüp bu tekke yetmek zor iş ki hakikaten. Dünyanın düşünmek. Benim tecrübe salaklı iyi oldum ama ben dihacılık kıp baktım, bağmancılık kıp hayvancılık baktım. Hemmini kıp baktım. Hemmini. Hatta bu dini cihetki sorularım vardım ben. Bu dini cihetki bu tarikat deyimiz, bu partide oturuna her xil tarikat, ahlik olmay bu İslam deyilme parti, İslam nemiz var Türkiye'de. Mişsallam diye bir cami var. Mişsallam tedbir cami. Şu camiyi kesip Bangladeş çıkarıp şuraya toktuzum. Şuradaki işin hemmesi aşık Kur'an-ı Kerim'deki diye oyak geldim. Hem tarikatında azır köptür yok oldum. Mezhep şundan. Çallamda bir oy var hem de. Onu size gidip kullanmayın. Şunun için Macron'un bir gibi varken bunu depler isim gibi yazıp yaptım. Bu dünya öteri bağ bostan galet. Bağırsın taşlap gidiyorsan kuş geldi galet diyecekken. Çoğunlar bu dünya gemhanıdır, gem yegenler dervanıdır. İşki bile salgay imarat veyranıdır, ahire veyranıdır. Bu dünyanın vapası yok, güveriz hem sapası yok. Ahire kiyersen yeni yok, yakası yok. Muşiler değil hem de, bu kablanlık karıştırdı hem de. Kablanlık karıştırdı diye yeri hem de, ben mi şürenle dünyanın için işte. Ama Abdülkadir Celalettin'in bir sözü var ki şunu bir kusura koyayım. Bunun da dünya için işte seneler tutsunun ki nakşi böylese adarsık deydi. Dada dünyanın kanda şürende heyran karşı dünyanın eskiyen deydi. Bizim mehelde Yasin Ekem ennağımda bir adam vardı. 1957 yıl bütün Cenab-ı Şuncan boyunca sazın diline jık diye bu Çin'i vakka. Jık diye o adam sazın çeleğe, mukamı çeleğe sata yoğan sata Yasin Ekem'inde. Akşam da dışarıdan payanı yok malım deyip çıkıp dikemle nakşısına aygıda. Aslında bombayla kaçırım çıkıverdi. Defne deydiğinde. Payanı yok alem. Hem de Muşan kaylap memnun düşünüp yettim mi ki tecrübe savak ilgi olamadım. Abdülkadir Celalettin'in bir sözünü nakıl getirip merdim onda deyip adam. Pirikme, zorukma, kaima. Pirikme, zorukma, kaima. Bir adamlar üzerindeki tebiyetiga ve dini layık nerslerini düşünüdü.
huzurluğunda, onundan halkıp gitəlməydi. Özüge layık, özüge yarışa gıçırlaydı. Depti Abdülkadir Calay'dı. Sizin köy gelsinler, bir geldi, hoş kaçtırdım. Xılas kılganda, menin sözlerim xılas kılganda. Bizi bir gep var, sıvla şakırap, aksa tügmeninin nuru derler, beşimi det elem kelse, üzeminin şuraya derler diyen bir gep var. Bizim dihallar arasında. Her gep gelse üzümüzün şuradan geldi. Bunu fark etemeyetimiz biz. Fark etemeyetimiz. Bunu söylesem hem de cık bu diye ma. Çünkü vaktimiz kısa kaldıydı. Vaqt tügüdü. Kısa kalmadı fakat tügüdü. Ma aygın civteyim ya demen ben üzem köz karşına. Ruhsat kısa değil. Ay xulasılı aslınız buldu. Anda olsa xulas şu. Dünyanın işke hakikaten zor işke. Ekili bilen tefekkür kılganda, işlegende bir baş çıkın oldu ki. Anlap durumlar. Tecrübelik, ünlülük benim hayatım ötken tecrübelerim bunu ispatlaydı. Dikhançlık olsun bak degende hem nerede o tecrübe kıldım. Lekin bak degende tecrübelik hem de cemaatliğin dinini bir düşünüp baktım. Asla şuna Kur'an-ı Kerim düşendisi. Kur'an-ı Kerim. Hayat kitabı Kur'an-ı Kerim. Takdir başka, takdir Allah'ın ölçümü. Ölçem takdir. Lakin biz araştırıyoruz. Allah'ın takdiri başka, insanın takdiri başka oldu ki. İnsanın takdiri yüzünden kolda bulduk ki. Allah'ın takdiri bizi soğumaydı. Bu yapıcılandığına, ya çevireceğine, buran çıkıp soğumaydı. Allah'ın takdiri, Allah'ın işi var. Bizden takdir kolumuzda. Şunun için kolumuzda dünya madde. Devamlı herkes kıp durdu. Başlayacağım bu. Hem nesle madde mevcudat dedim. Benim şüküre hem nes geni var. Hem de şeyinin canı var. Öz layıkı atom olsun, madde olsun, hareket olup durdu. Şunun kartta biz bilim alsak her nesinin genini tep çıkarlayamız. Yalnız ecenin canı yok, hayvanın canı. Hayvanın bir akıl var, işletemeydi. Tefekkür kılamaz. Ecen bir akıl var, tefekkür kılamaz. Şuna benim düşüneceğim takdirim bu takdirini bilip yaşasak, insancılığın bekip yaşasak, akıl tefekkürle yaşasak, edep ahlakla yaşasak, halal yine işleyen işinden halal diyemiz. İşleyen işler de hak taraf tutursak zorluk haksızlıkka karşı tutursak şundan doğru bir ders aldık emez diye düşündüm hem de. Bulmuş ya sen hakkını başlayalım iyi olursa har olursa hakkını tutamırsa Allah belki nimet tutamadın dersen bu biz izilse aklını işletmeden tefekkür kılmadan şuna bizi Allah yüzümüzden hayatını soralayımız Allah'ın deptirdi. Ona Mehmet Yusuf oturup Allah'ın deptirdin. Allah bize kıyga işimizi soraydı. Hiç vakit başkasına işi ya Allah neymiş kıldı. Bizden öteki adetimiz Allah'a alsan. Ya Allah'a alsan kim ters dedi ona? Allah yağmur yağdı, kıtayını yoktu da mandak kıldı. Ya yoktu da sen neymiş kıl sen yok atmazsa senin küçük kaçlık civarı kağıt olsun bir dükkan kıl teşvikal takatmazsa. Boşuna gelme işimde. Ama buralı öteki bir işçiler teşvikat etmek nar hoşam gitti. Benim ailem nerede? Ailemle neymiş yapışamam söyleyeceğim. Muşu bizim davanın en birinci şartı taşı. Edemezsin sen kılmaya durup sen dava zeminini kandı el kılsa. Zemin diye Allah'ın zemini Kur'an-ı Kerim'deydi. Şu tüzemden evlat meselesi muşlukun kaynaklığı evlat miras. Mesela vaktini aldım. Tüzemden Allah'a rahmet. Ben sözlerine rahmet Allah razı olsun. Yaşım 1900 Hicriye 1360 yıl doğulup dikenme 1360 yılda. Sertan yılda. Azık mağacılık kasık 1941 yıl yakın yıl doğru yılda. Şu Sertan ayeti doğuldan derste. Şu hazırım 1360 yıl Hicriye'nin olsa 1941 yıl olsa 83-84 bölüp kaldı yanımda. Allah razı olsun sizden. Mahmut Toxta Emin hakimizdeki hürmetlik sayıklıcaşlarına bizi sözləpə geldik üçün köp rəhmət. Naiti hem kızıkarlık hem təsirlik kılıp özünün hayatını sözləpədi ve şu cayanda bir eserini yürütüp bəgəndək buldu. Əslində bizden vaxtımız boğan bolsa, anlayan bolsaq bulatdı. Əfsus, bugünkü programınınki vaxt uğurlaşdırışıb kitab qağaçqa müdaxilə qilishga mecbur buldum. Kechiringlar. Hem de bizge Muhammed Abdumecid raqamlik aktivizmda raqamlik sopulardan önümlük paydalanış degan temada leksiya so'zlab berdi. Qani sahnaga marhamat. O'sha turib so'zlaysizlar.
Arslan. Ben sizden köp gelgen. İkram çıkmadı lekin. Mesele şu. Normal baksam. İkramı çıkmadı. Mesele şu. Derece bu. PPT yapıyorsun. Toplam üzüldükten bu. Projekte Güzel. O şekilde yapmana gerek yok. Oraya gitti. Ben sana göstereyim, şuraya geleyim. Tamam. Direkt yaptım zaten ikinci ekranı. Ha, okey, tamam. Bonus. Bu değil. Bu değil. Başkası. Tamam, kapatıyorum. Hangisi? Son. Assalamu alaikum. Hammalarning mush vaqt xayrli bo'lsin. Men normalda yig'inga konferensiyaga qatnashsam, shu yig'inning oxiriga kelgan vaqtda tezroq bir tugab ketgan degan psixologik intilishim bo'ldi endi. Shuni sizlar boshidamiki deb o'ylayman, shuni tez tugatishga tirishim qisqa ixcham qilib. Timimiz raqamlik aktivizmda raqamlik suplardan unumli foydalanish. Leksiyaning iqishi bu shaklda bo'ldi. Biz aktivizm timisiga kirishdan burun bu aktivizmninki kelib chiqish manbasi bo'lgan ijtimoiy harakat tuxumi. Va ijtimoiy harakat tuxumininki davrning sharoiti va shu vaqtdagi siyosiy tuzumlarninki yo'l qo'ygan doirasida kona ijtimoiy harakatlar va yangi ijtimoiy harakatlar deb bo'lib turib mulohaza qilamiz. Undan keyin bu ijtimoiy harakatlarning davomi bo'lgan aktivizm va internet barliqqa kelgandan keyin bu aktivizmninki internet va media texnologiyasi bilan ilib berilishini, belirlish jarayonini, taraqqiyot jarayonini qisqacha tanishtirib chiqamiz. Raqamli ijtimoiy aloqa to'g'ri hukmi tilimizda texnologiyalik atalg'ular qiliblashib kirib o'zlashib bo'lmagan bo'lg'achqa men shu qiladigan uyg'urlashtirishga erishib baxtim. Buni inglizcə digital social networks deb şuna deyiladi. Bu hukm degan vaqtimizda endi normalda aloqashunoslik ilmida aloqani bir manba bo'ladi, ya'ni uchurni, xabarni tarqatuvchi. Bu manbani tarqitish vositasi bo'ladi. Undan keyin bir qarshi taraf bo'ladi, bu xabarni qabul qiluvchi va qaytarma inkas. Bu 4 elementdan bir aloqa jarayoni shakllanadi. Endi raqamli ijtimoiy aloqa teoriya bizning tilimizga umumlashgan ijtimoiy taratqular şu bir aloqa jarayonininki ro'yobga chiqishini kapolatga ega qilgan vositalar bo'lib hisoblanadi. Bularning funksiyalar degan vaqtda buningki qo'llanish sohasiga asosan, masalan, siyosiy sohada, iqtisodiy sohada, undan keyin tijoriy sohalarga asosan ularning o'xshamagan ta'siri va funksiyalari bor. Lekin bugun buningki raqamlik aktivizmdagi funksiyalar bilan tanishib chiqamiz. Masalan, raqamlik aktivizmda bu ijtimoiy taratqular, uchur o'rtoqlashish, uchur manbalarini o'rtoqlashish, sonliq manba o'rtoqlashish, fikr, jamoat fikri shakllantirish,
siyasi besim paydo qilish qatorliq funksiyalari bor. Buning tafsiloti kitobda tonishtirilgan. İctimai hərəkət hukumi degan vaqtimizda, ictimai hərəkət hukumi bir grup kişilərninki siyasi, ictimai və iqtisadi özgürüş paydo qilish maqsadida uzun müddət ilib bağlan fəaliyyətlərinki yığındısını ictimai hərəkət deb atayımız. İctimai hərəkətin məqsədi ictimai və siyasi özgürüş paydo qilish. Bu hərəkətin kelib chiqish səbəbləri hər xil. İnsanlar yaşaş İnsaniyet tarixida insanlar her devirde fərqli adaletsizlik, təmkinsizlik, zulüm bisimlarga uçurgan. Bular əriyallar huququnun baravar bolmaslığı, onun keyin irqçilik, iqtisad taqsimotidagi adaletsizlik degandek bu masalalarga qarshi kishilar tashkillanib, şu siyasi kuchga, siyasi kuchlarga qarshi chiqqan, shu siyasi kuchlarga qarshi chiqib tashkillangan harakatlarni ijtimoiy harakatlarning chiqish sabablari deb qarashqa bo'ladi. Hem ictimai hareketler elip beriş şekli ve devir şaraitiga asasen konu ictimai hareket ve yeni ictimai hareketler deb ikkiga ayrıldı. Konu ictimai hareketler şu 1800-yilninki 2020'den keyin o'ttirga chiqqan ishlar hareketiyle birga boshlanadi. Minglarga ma'lum shu vaqtlarda sanoat inqilobi barliqqa kelgan. Sanoat inqilobidan burun kishilar yizlarda, tog'larda, o'rmonliqlarda yakka holatda o'zining hayotini davomlashtirgan bo'lsa, sanoat inqilobi bilan birga shaharlarga ko'chib kirib, shaharlashish, korxonalash qatorliq taraqqiyotlarga yuzlangan. Bu jarayonda ish fursatidagi adolatsizlik, iqtisod taqsimotidagi adolatsizlik, sinf farq qatorliqlar kelib chiqib, bu adolatsizliklarga qarshi ishchilar bu harakatni boshlagan. Yeni ictimai hareketler degan vaqtda, yeni ictimai hareketler 1968-yildagi o'quvchilar namoyishini asos qiladi. Bu hareket Fransiya poytaxti Parisda Notre-Dame universitetida bosh ko'targan. Universitetda ayni vaqtdagi ma'rif sistemasidagi bekinmachilik, o'quvchilarningki qattiq intizomchanligi, imtihondagi adolatsizlik qatorlarga qarshi o'quvchilar maktab mudiriyatiga qarshi namoyish qiladi. Maktab mudiriyati bilan o'quvchilar orasida murassab bo'lmagandan keyin maktabni taqaydi, maktabga soqchilar besib kirib o'quvchilarni bostirishga urinadi. Gerçi bu harakat dastlabida o'quvchilar tarafidan boshlangan bo'lsa-mu, keyin shu davrdagi Kommunistik partiya bu harakatni qo'llab-quvvatlaydi. Şunun bilan bu hareketning ta'sirida bir yil keyin Fransiyada o'zgarish bo'ldi. Bu hareketning tarmoqlari qatorida Vyetnam urushiga qarshi chiqish, Amerikaning Vyetnam urushiga qarshi Fransiyaning aktiv pozitsiyada bo'lmaganligini tanqid qilish degandek taraflari bor. Endi konu ve yeni ictimai hareketler arasında ro'shan farqlar bor. Mahalla kichik o'g'achiq men kitob qarab o'qay buni. Hem konu ve yeni ictimai hareketlerin aktör, kıymet qarash, tema ve hareket şekil cihetten o'xshmasliklar var. Konu ictimai hareketlerde sınıf ve iqtisadi amillar oldin o'rinda turdi. Yeni hareketlerde yaş, o'rin ve ictimai jins qatorliq yakka aloqaliklar hal qiluvchi rol o'ynaydi. Yani konu ictimai hareketlerde aktörler teşkillik hareket qiladi. Yeni ictimai hareketlerde muayyen baş bo'lmaydi, yetakchi bo'lmaydi. Kıymet qarash jihatini aytganda, konu hareketlerde maddi istimal ve şahsi istimal erkinligi ta'kidlanadi. Yeni hareketlerde kimlik ve şahsi erkinlik qatorliq ma'naviy taraflar alayda gavlandiriladi. Tema jihatini aytganda, konu ijtimoiy hareketler iqtisodiy masalalarga bakrak ahamiyat beradi. Yeni hareketler bo'lsa umuman tinchlik, kishilik huquq, muhit qatorliq masalalarga markazlashadi. Hareket jihatini aytganda, konu hareketler biraz xiyali bo'lsa-mu, cemiyetin ideviy o'zgarish bo'lishini kutadi. Lekin yeni ijtimoiy hareketler bo'lsa, tuzilmaga gumon bilan qaraydi, masalalarni texmi konkretlashtirdi. Endi konu ijtimoiy hareketler degan maqsad degan vaqtda, konu ijtimoiy hareketlerde maqsad bir masala paydo bo'lgan vaqtda xalq o masalaning o'zini hal qilish emas, bu masalani hal qilishni hokimiyatni o'rgatish deb tushunadi. Şu işler hareketi muş sebepten o'ttirib chiqqan. Lekin yeni ijtimoiy hareketlerde mesele texmi konkretlaştırılgan. Mesela ma'rif sistemisidagi
adolatsizlik yoki iqtisodiy taqsimot adolatsizlik yoki kishilik huquq dafsanchiligi, bolalar qaratilgan xo'rliq degandek muayyan masalalarni cho'rlab turib harakat qiladi. Hamda bugun ijtimoiy harakatlar aktivizm deb ataladi hamda aktivizm Uyg'ur tiliga bek kirib bo'lmagan bo'lsa, shundoq elishni to'g'ri ko'rdim. Aktivizm hukumi siyosiy va ijtimoiy o'zgarish paydo qilish uchun kuchli kampanyalardan foydalanib turib davomlashtirilgan harakat. Buning sohalari intayin ko'p. Bizning aramizda ko'pinchilari ko'rilib chiqdi. Eng gavlik o'g'allari feminizm harakati. Onundan qilib qolsa bolalarni qo'llash harakatlari yoki umumlashtirib kishilik huquq faoliyatları, onun keyin bu LGBT hareketlari mush aktivizmninki eng gavlik bo'layotganlari. Bularning maqsadi boya degandek o'zlari uchirgan ma'lum bir masalani hal qilish. Masalan bizning aramizda ailemlarda degan bo'lsa, bu aktivizmning maqsadi anasi yoki dadasining qo'yib o'tish uchun harakat qilish. Abstrakt holatda vatnazar qilish deb buni g'aybilashtirib olmaydi. Aktivizm shunday konkret bo'lishini shart qiladi. Endi aktivizmni mana nimadan tortib, shu yangi sosyal harakatlar, yangi ijtimoiy harakatlardan, internet barliq kelgach bo'lgan arliqlarda yakkalat ilib borgan harakatlarga nisbatan aktivizm, ya'ni kon aktivizm, raqamlik taratqular, raqamlik texnologiyalar o'tirib chiqqandan keyin raqamlik aktivizm deb ikkiga ayiradi nazirshunoslar. An'anaviy aktivizmning ba'zi turlari bilan tanishib chiqishga to'g'ri kelsa, buning eng dastlabkisi fuqaroviy itoatsizlik. Buni civil disobedience deb ataydi bu harakat. Amerikada 1846'larda belki to'g'ri ismini qolgan bo'lsa, Amerikaning Meksika urushiga qarshi, zo'ravonlikqa qarshi, imperializmga qarshi bir kishi tarafidan elib berilgan Henry David Thoreau deb. Şu kishi Amerikaningki boshqa davlat insonlarining qul qilishiga qarshi turmay, mening bergan bojlarim davlatning askarlarini qo'llab-quvvatlaydi. Shunlashib men boj berishni qarshi turmay, boj o'tmayman, o'tashni rad qilmay deb turib, o'ltirish bilan qarshi ko'rsatdi, tutildi. Buning o'rniga uning urug'-tuqqanlari to'lagandan keyin bojni qo'yib berildi. Yani bu fuqaroviy itoatsizlik hisobda angliq holatda bir qonun xiloflik qilish faoliyati hamda. Lekin qonun xiloflik qilish degan vaqtda butun sistemaga emas, o'zining huquqiga yoki manfaatiga yetilgan muayyan bir qonunning muayyan bir moddasiga qarshi chiqish. Undan keyin siyosiy iste'molchilik, to'g'ri tarjima bilmayman, political consumption deb atab qo'ydi bu narsani. Bu normalde boykotlar o'xshab ketadi. Boykot degan vaqtda mahsulotninki tan sog'lomligiga bo'lgan ziyonli taraflari, ziyonli tarkiblarga nisbatan o boykot qilingan bo'lsa, biz to'nib qilayotgan boykotlar, lekin uningki ideologiyalik yoki qiymat qarash nuqtasidan boykot qilingan bo'lsa, masalan Volkswagenning mashinalari intayin maysarfiyat to'van, bexatar, chidamchan bo'lishi mumkin, lekin Uyg'ur emgiki bilan chelishib qolgan bo'lg'achqa biz uni siyosiy jihatdan iste'molni rad qilishga tashabbus qilyapmiz. Bular mushunga kirdi. Undan keyin ish tashlash. Raqamlik aktivizm ismidan chiqib turgandek, raqamlik muhitlarda elib berilgan aktivizm faoliyatlari hamda. Bu 20 necha turi bor edi. Uning kitobda maqolada bir nechasini bizga yaqinroq kelgan bir nechasini tanishtirib chiqdim. Birincisi selektivizm hamda seleklik, o'rin bo'shang degan kelin bilan aktivizmning birlashishidan tuzilgan. Bu selektivistlar nima qilmaydi? Aktiv holatda mazmun ishlab chiqarmaydi. Video bir narsalar tahrirlab chiqarmaydi, faqat boshqalar yo'llagan mazmunlarni ham bahrlab qo'yish, yoqtirib qo'yish yoki inkas yozish bilan uning ko'rinish nisbatini yuqori ko'tarishga yordam qilgan kishilarni selektivistlar deb ataymiz. Bu raqamli aktivizmningki tarmoqida. Undan keyin aktivizm, o'z bilgan hakkerlikning o'zi shu. Aktivizmni shu hakkerlikni shu oq yoqali hakkerliklar, qora yoqali hakkerliklar deb ikkiga bo'ladimizga ma'lumlik deb o'ylayman. Qora yoqali hakkerlar hamda davlat aslahalarini cho'kirib tashlash maqsadida shu mavhum muhitda harakat qiladi. Oq yoqali harakatlar shuning oldini olish uchun
Hazır dünyada en dağınık aktivistler şu gruplardan Wikileaks dep bir hakırlık grubu var. Muş devletlerninki çiriklik, adaletsizlik, parxurluk, pastkeşlik degandek cinayetlerini oturga çıkırışını maksat kılgan. Mesela Amerika'nın 2010'da Afganistan'daki uruş cinayetiyle kadar 90 bin parça hüccetini aşkarlıp etken. 12 Irak uruşu kartama şeydeki esirler kılınan horluklarını aşkarlagan hüccetleri bağma Guantanamo Guantanamo türmüsündeki mefuzdak alakadar 391 bin hüccet elan kılganlıkını yizipti. İşte devletlerin çiriklikini aşkarlaşmaksıda bu Amerika izni vergen nime? Amerika'nın erkeklikten paylanıp kılıp atkan işler. Hem de aktivizmning bizga ko'rsatib atgan tarafiga qisqacha diqqat tashib to'g'ri kelsa, aktivizm orqali bizning yo'llagan programmalarimizni, videolarimizni ko'rish nisbatini tushirgan bo'ladi. Algoritmada uni to'sib qo'yadi, uni qistirmalarni qistirish orqali yoki ko'rinmas qilib izsiz chiqmaydigan qilib qo'yadi. Masalan, ba'zi televiziya kanallari bir program hujjatli film ishlagan vaqtda bu rejissyorlar bilan to'xtamlashadi masalan 100 mingdan 200 mingdan aşkan vaqtda sizga muncha pul to'layma deb shu ko'rinib shuning chiqmagan vaqtda buni alamaydi. Agar hakkerlarning shunday niyati bo'lib qolsa, shu ma'lum bir videoning ko'rilish nisbatini garchi ko'p ko'rilgan bo'lsa-mu, shu raqamni tutib turib, har qanday ochgan vaqtda masalan 30 ming ko'rinib turaveradigan holatda qilib qo'yoladi bu hakkerlarning qo'ldan keladigan ishlar. Endi robot aktivizmi, bunu botizm deb ataydı. Robot aktivizmida bizning Twitter'larda robot hesaplar var. Ya Twitter'lar, X'te yak başqa barliq ijtimoiy taratquchilarda mush bot hesaplar var. Bot hesaplarga oldin uyutilgan kodlar orqali qarallik holatda yo'llab turadigan darajaga yetdi hozir. Undan keyin agar ma'lum bir siyosiy kuchning manfaatiga to'g'ri kelmay qolsa, egach kuchlarni tushirib etish yoki oshirish shunaqa alaylik va botlar orqali bo'lib X'da buni ham yaxshi qilib bo'ldi-ki, undan keyin agar turk tilida linch deb qo'ydi, bir yo'llanmani etkisizleştirme, ta'sirini azaytish nima qilsa, shuning to'xtamay bir kod orqali yoki programmalar orqali nurg'un inkaslarni yo'llab qarshi bizga foydali bizni qarshi taraflarga ziyonli bo'lgan xatar yapsaldım. Bizning mahsulotlarimiz, bizning yo'llanmalarimizning tam aksini aks ettiradigan yo'llanmalarni qayta yo'llash orqali bizning ta'sirimizni azaytmoqchi bo'ladi. Onun kimi ya da online petition, torda imza faaliyetleri arkalık. Torda imza faaliyetleri biz en kolaylıgan işlerden birisi. Ma'lum bir meseleni tutup durup, özümüz turbatkan devletlerdeki siyasi organlarga yo'lab diqqat arqılı, cemaat fikri arqılı bo'lishi mumkin. Endi aktivistlarning nishon va strategiyalariga kelsak, aktivistlar shu bir qancha nishonni bo'ylab turib, har xil strategiya, taktikalar bilan harakat qildi ekan. Birinchisi tonish paydo qilish hamda tonish paydo qilish degan vaqtda ma'lum bir masalani to'rdoshlar bilmaslik mumkin. Shu masalani tonish paydo qilish zot biz biladigan. Undan keyin tashkillanish va safarbarlik hosil qilish, imzo yig'ish faoliyatlariga masalan taraqqiloqlik chaqiriq chiqarish bo'ldi. Uchur o'rtaqlashish degan vaqtda qisqa yozmalarni yo'llash emas, shu cho'ng hajmlik dokladlarninki sonliq ma'lumotlarning ulanmasini yo'llash qatorliqlarmi shuningki nishonlar qatoridan. Undan keyin siyosiy va qonuniy bisim paydo qilish. Bu hozir eng ko'rinarli masalalarning birisi, chunki demokratik davlatlarda bir siyosiy qurilma Türkçe yasama yürütme yargı denetim deb atab qo'ydi. Qonun chiqarish, ya'ni bu parlament yoki mecliste qonun chiqqandan keyin hukumatga ijro qilish topshirdi. Undan keyin bu yargı sistemi yoki adliya sistemasi buning tatbiqlanish jarayonini nazorat qiladi. Bu jarayon bo'lmagan vaqtda endi g'ayriresmiy mediani bunga denetimga oladi. Hozir media rolini joriy qildiramagan bo'lg'achqa sivil jurnalizm deb qo'ydim. Xalq jurnalistlari hozir bizda taratqularda
taratqularını şahslarını tanqid qilayotgan, ijobiy yo'ldan tanqid qilayotganlarning shu doiraga kirishga bo'ladi hamda. Endi qonuniy siyosiy bitim paydo qilish doirasida aktivistlar ma'lum masala to'g'risida millat vakillariga yoki o'z tayyorlagan tashkilotlarga talablarini o'ttirg'i sunib, parlamentda millat majlisining shu qonun taklif holatida yak tavsiya shaklida o'ttirib qo'yishga turtki bo'ladi agar unumli ilib berilsa. Bunun biraz kengaytirilgan qismi. Ba'zi misollarga kelsak, hamda 2011-yil Arab bahori barliqqa kelgan. Buni hammamizga ma'lumlik, Arab bahori shu Muhammad Burzoy ismli bir universitet o'quvchisiniki yaymasini o'rib yetdi bu shahar boshqarish xodimlari, bizning tilimizdagi chingvallar. Shundan keyin bu ishsizlik, yemek bahasının yo'q bo'lish qatorliqlarni sahih turib, Muş'un savaqlaştırı ve başkalar namayışını başlaydı. Bunun olan Mısır'da, Libya'da, Tunus'ta, Yemen'de degendek keng ko'lamlik qarshilik hareketlerininki peltisini yaqadamdi. Onun keyin Gezi bag'ishchisi var Türkiye'dekilerin ko'pinchilar bilsa. Gezi bag'ishchisi to'g'risida 12 soat ichida 50 ming dona tweet itilgan ekan. Gezi bag'ishchisi voqealarini televizorga qo'ymagandan keyin bugün televizyonu öçürüm, yani bugün televizyonu kapat degandek nimeler bilen nurgun tweetler atılgan ki hazır nimesi unutup kaldım. Onun için muşu aktivizm nimesinde torla aynı vakitte şu art oğlap kılsak biz bayqılıp kalımız da muşu nime vakasıda kişiler Wi-Fi'nin nimesiga, özünün Wi-Fi ismiga Gezi bağçısına doğru diyen xatni yazıp koyganken başkalar Wi-Fi izleyen vakitte aşağıdan şu signal elip şeyge basın dep durup hem de shularni yüzlendirish uchun. Undan keyin Rossiya Ukraina vaqasidagi bu aktivist faoliyatlar haqida to'xtalgan. Undan keyin eng oxirida Isroil Falastin masalasi vaqt munosib bilan tafsilotiga kirmayman. Endi Uyg'ur aktivistlarning raqamli tashabbusi degan vaqtda men yaqinqi zamondagini ep qildim hamda. Tunji shu eng muvaffaqiyatli bo'lganlari mening tekshirishimda xato bo'lishi mumkin albatta. O'sha Metu Uyg'ur xalmaratdan boshlatgan faoliyati en köp tesir qozgan hüccet film olsun, haberli jihatdan olsun. Onun ki Arslan'ın ki Here Uyghur degen faaliyeti. Bir qancha faaliyatlar onun ki şu hashtag aktivizmi deb ataydı bunu. Şunun boş ilip bilgan faaliyetlerden. Onun ki Angliyada Change.org deb bir nima bunu tanıştırışını qaptım ama online petition platformlardan. Bu platformlar şu Change.org 166 devlette tarmakları var. 70 milyondan artık muqim abuntu var. Uyg'urlar to'g'risida Uyg'urlarni qo'llang degan nomda bir imzo boshlab ekan to'q. Bu taxminan 1 milyondan ortiq imzoga erishib ekan, bu eng ko'p erishganki. 2 milyon 125 ming imzoga erishgan faoliyat ekan shu. Onun keyin Angliya parlamentiga sunilgan bir nima 146 ming imzoga erishibdiki, Yangi Zelandiyadagi bir shu imzo to'plash faoliyati va uning shu mingdan ortiq imzoga erishibdiki. Endi Uyg'urlar raqamli aktivizmda qanday foydalanish mumkin degan vaqtda hamda yuqori so'zlab o'tgan men qisqa to'xtaldim, maqolada texnik tafsiliy konkretlashtirilgan bir qancha tavsiyalar bor hamda qisqachalam deb o'tib ketaman. Birinciden kararlılık alda rakamlık aloqa kampanyalarını teşkilleş mümkün. Bu aloqa kampanyaları degan vaqtimda hashtag faaliyetleri normalde nazariya emas de tavsiyalarda bir hashtag faoliyatidan başlaşdan burun Muşunun təsirini aşırışqa yardım bo'lishi mumkin degan kishilarga rasmiy da'vat shaklida biz mundaq vaqtda ma'lum maqsadda ma'lum bir shuar bilan bir hashtag faoliyat yapmoqchi, sizning qatnashishingizni umid qilamiz degandek email yoki boshqa yo'llardan yo'llash tavsiya qilinadi. Buning unumi texmi yaxshi bo'ladi. Buni qilish mumkin, qilib bo'lish mumkin. Lekin bu qarorlik bo'lishi kerak. İkinciden mukofotlik rasm sizish, karikatur sizish degandek faoliyatlar. Chunki masalaga qiziqmaydigan kishilarmi mukofotning turtkisida bunga qatnashishi mumkin. Bular ilib berilayotgan faoliyatlarda. Onun için bu surat ve sınırlar arkalık
bu faaliyetlerini teşkilligiyle buluşu mümkün. Qanak degende nurgun kişiler sıyrılma kültürüge könüm atıdı. Tiz tügütüldiğen, tiz istimal kılındıgan. Normalde hazır 9 sekundun artık kişilerin dikkatini tartıp tıgıl bolmaymış şu videolarda. Şuna şu mezmunni, müziklerini, ritmni kişinin hissiyatı bulgan şekilde kılıp tahrirlegen vaqtda bunun da önümdük paylanğılı boluşu mümkün. Ahırda karşı teşvikat faaliyetlerini ilip bağlı buluşu mümkün. Bu diyen vaqtda bizge yak Uygurlarning zihniga bir makale yoki video bir narsa qilgan vaqtda onun astiga nurgun inkaslarını yezip yoki bunun hata ekanligini isbotlaydigan xabar bo'lsin, o'zining shaxsiy yozimlari bo'lsin, ko'rinishlar bo'lsin qilish orqali uni qo'llaydigan to'rdoshlarninki ko'z qarashini o'zgartkili bo'lishi mumkin. Ahırda bu botlar, social bots deb şu sun'iy aql ve botlar orqali bu faaliyetlerini yaxshi ilib bağıl buldum şu. Bayağı deb o'tgandek maxsus eğer programmaga usta kishilar bo'lsa, o'sha Uyg'urlarga munosabatlik maxsus bot hisoblarini ichib, eğer kishilarni ko'paytib bu meseleni kun taraf turg'ul bo'ldi. Albatta bunun axloqiy taraflari var mı bizning timimiz emas. Ko'ngil qo'yib anglab berganlarga rahmat. Muhammed Abdülmecit'e köpten köp rahmet. Kıymetlik leksiyası için. Vaktimiz az kaldı. Hem en ahırkı leksiya sözlükçü süptide sahnege Muhtar Abdülkerim Canbaz efendimle teklif kılımen. Merhamet. Muhtar mümkün demesi. Hayatın çıkan. Almış bitti bayağı. Çıkaramayız. Doktor bayağı. Bir olay istedik şu an. Şu hastalık. Şu hastalık. Hastalık yaşamaydı. Ha. Şu muhtar. Çıkmayı sapıcı. Kesildi. Suratını özgersem kanımasın. Ha, tamam. Tamam. Özgelmedi. Üstteki çıkışım gerekmiyor. Rahatlı. Filmin ekilip meğerle görüp çeksem. Evet, bana yazıyor. Neden bozuluyor ya? Hiçbir şey yapmadık ama.
Değişiyor sürekli. Çünkü bu kadar çok açmışsınız ki. Şunları temizleyin. Şu hangisi? Şu. Yok o değil başka. Tamam göster hangisi. Ben bu değil. Bu değil. Tamam. Tamam, şuraya tıkla. Mana bas. Assalomu alaykum qarindoshlarimiz. Burun 70'lik adam to'q, hozir 37'lik odamda qoldik. Sabr qilib anglab berganinglar rahmat. Bayatın meni oldimdagi inimiz dedi, odamlarningki diqqatini 9 sekund aran saqlab diqqatini tatqin bo'ldi ekan deb. YouTube'da mana short qisqa film deydigan bir yeri var. Onun da 49 minutlik bir video çıkarsa adamı bek ko'rdik ekan. 49 sekundlik. Ama ben 3 minutlik video çıkarsam ben dutta chelib. Onu jiq adamni ko'rmaydigan, avu 49 sekundninki soni 500 adam ko'rsa, 3 minutliknikini 100 adam ko'rdigan manda holatga hozir. Adamlarning vaqtini qisqa ekan. Shunga men gapni qisqartay. Muxtar Abdukerim Jambaz ismim. Bayatın ustozlar nəhayət isil əhmiyetlik məzmunlarda sözlədi. Sen nemiş qıldın, men nemiş qıldım, biz nemiş qılımız deydigan toğrıda gap qılay men. Endi men hazırki kelgiçe xalqimizningki naqsh muzika, xalq naqshlari, klassik naqshlarimiz, hatta şu yaqinqi 5-4 yil mezgilde Uyghur muqamlarga üzem qiziqib, mush muqamlarni o'rlab keldim endi. Shu to'g'risida sizlarga qisqartib bir so'zlab beraman, balki 2-3 minut ketadi. Undan keyin praktik jihatdan naq maydonda qo'limdan kelishicha muqamlarimizni, andan keyin har qaysi yurtlarimizning naqshlarini o'rlab berishni planlab keldim. Vaqtimiz qanchalik yor bersa, ham savr taqatini qanchalik bilmayman. Ahir o'qiganligi uchun odamning kayfiyatim degandek boshdagidek jo'shqin bo'lmaydi ekan. Shuna olsinmi, sizningki diqqatingni bu saniga jalb qilib, eng oxirgi vaqtni yaxshi o'tkazishga, yaxshi qilishga qo'limdan kelishicha harakat qilaman. Rahmat. Men vatanda Abdurahmet ustozninki shogirdi bo'lish salohiyatim bilan vatan sirtida 2002-yili Shvetsiyaga kelgandiki 7-8 yil hammalar o'xshash mushu balavoqimiz, yegilik tiklaymiz, mashinalimiz degandekcha mushlar bilan yurib ketdim endi. Ondan keyin 2009-yilga kelganda to'xtabdi. Men endi bir qandaylik shu ustozlarning o'rgangan naqsh muziklarni o'rgangan bir havaskor deylar endi. Men maxsus muzikani o'qimagan, lekin Alloh bergan shu qobiliyat bilan o'zimni his qilsam hali bir yomon naqsh o'qiydi ekanman deb o'zim maqtab mushuni qilayotgancha mushu atrofdagi Yevropadagi menga yaqin bo'lgan do'stlarni atrofimga yig'ib, xalqimizning mush egisiz qolgan chet elda naqsh muzikalarini bir xalqimizni yangritish uchun bir ansambl quray degan niyat bilan 2019-yili 4-9-i biz Osloga mushu Yevropadagi mushu rasmda sizlar ko'rib turgandek qarindoshlarimiz yig'ib, Uyg'ur Yevropa ansambli degan nomda bu ansamblni qurib chiqdim. Buningda mendan boshqa yani nurg'un qarindoshlarimiz buning ajrisinde bu asos emas ekan. Yevropachilikda bir shahardan yana bir shaharga uchib berib, shu yerda 7-8 kun bir joyda qo'nab, shuning ijorasini to'lab, shu bir ishni vujud chiqarish haqiqatan ta'sir etgan bu. Endi ko'rganinglardek shu yuqorida rasmdagi qarindoshlarimizning ayrim buni ajri bor endi. Men faqat bir sababchimdi. Shu ansamblimizni qurib chiqdik. Mana mavi o'yinni qo'yib bo'lib, sahnada biz o'zimizning milliy qiyofatlarimizdan chiqqan bir rasm endi. Ansambl qurilgandan keyin
Belgiyada birinchi qatim konsert qo'ydik, undan keyin Germaniyada qo'ydik, Norvegiyada qo'ydik. Demak, har qaysi o'xshamagan davlatlar qo'limizdan kelishicha Uyg'urimizning muqomlari, naqshlarini aytib keldik. Xalqimizdan nihoyat yaxshi inkoslar keldi. Buningga bir odam ega chiqish kerak ekanda hamda. Bu bir ruhiy uzuq xalqimizning boyligi bo'lganligi uchun buningga hamda ega chiqishimiz kerak ekan. Ba'zi vaqt pandemiya vaqtlarida, virus vaqtlarida amal yo'q, uyda o'tirib qolgachqa hammamiz tor orqali o'yin qo'ydik. Tor orqali o'yin qo'yib, tordimi iqtisodiy unum yaratdik, ham bekor qo'ymadik. Ammo u iqtisodiy kelgan pullarimizni shu Turkiyadagi o'zimizning qarindoshlarimizga yordam qildik hamda. Alloh rizosi uchun qo'limizdan kelgan shu ishga, shu ishlarni qilib rasmlardagi shu ilonlarimiz, shu chog'dagi tor taqatgan shu reklamlarimiz. Ansambldagi a'zolar mana bir-birlab Kamil akamiz, men shu andikin Parat og'inimiz, Mirkamil Abdukim Turkal, Mo'minjon, Yashar, Fransiyada yashayotgan ayol naqshchilarimiz Azmat Nasima degan og'ulchilik qarindishimiz Javdat Yodikor, shu bizning ansamblimizninki qo'lliq san'atkorlar bu yoqda turgan mana inalarimiz, singillarimiz hammasi Yevropaning hamma davlatlarida yashaydi endi bular. Bular shu o'zimizning milliy chalg'i asboblaridan chaqandan boshqa Malik inimiz qarindishimiz Shvetsiyada yashaydi, ataliq gitarist Tahirjon Gollandiyada yashaydi. Shular hammasi o'z oldiga o'zining talantlari bor insonlarimiz endi. Xo'sh, eng oxir qatimda Germaniyada konsert qo'ygan vaqtlarimizda Germaniyadagi 100 dan ortiq Uyg'ur o'quvchini tartibga maktabga berib, Uyg'ur farzandlarimizga dutta tambirlarni qo'liga tutqizib turib, hayotida ko'rib boqmagan farzandlarimiz, shularga dutta, tambir deb buning qisqacha endi ularga nisbatan bir ma'lumotlarni berdik. Ustozlarimiz angladi, o'zimizning farzandlarimiz bularni ko'rib, nihoyat xush bo'ldi endi. Shu chog'da shu maktabda bizningki qoldigan xotira surtimiz. Demak, shu rasm turgan qarindoshlarning bayatdan deganimdek ayrim bularningki ajri va buningga. Hamda buni qisqacharoq mundaq tushundiray, chet elda bir ishni qilmoq nihoyat tez. Bugun mana Erkin akamiz hammamiz mushaga yig'ib, nihoyat ahamiyatli bir so'rin hozirladi. Alloh rozi bo'lsin deymiz. Undan boshqa san'at ishlarini qilayotgan chet elda Ezzi Esa qarindishimizninki ayoli Richard xonimmi yana Angliyada turib Uyg'ur naqsh musiqalarini yangiritib atrofida 5-4 yaxshi sozandalar, naqshchilar bor. Undan boshqa Turkiyada, Gollandiyada bo'lsin, o'zini oshkorlamagan modaq ba'zi san'at o'maklari yana atrofda bo'lish mumkin. Vatan sirtida Qozog'istondagi Uyg'ur teatri ham bizning nihoyatda o'lga olingan cho'ng teatrimiz, cho'ng naqshchi guruhimiz. Undan boshqa shu biz qilayotgan Uyg'ur Yevropa ansambliga o'xshash yana shu Uyg'ur xalqimizning ham shu naqsh musiqalarini, muqomlarimizni qilayotgan insonlarimiz bor. Buning igisi yo'q ekan deb qolmanglar. Alloh ulug' ekanki, yana ko'zdan arg'an Xudoyim hassidin armadi deb, yani milletimizning hamma ishlarini qilgan insonlar chiqadi ekan endi. Men ham shu qo'limdan kelishicha shuni bir tashkillab qilgan odamlarning birisi. Shu gapim mishada men nazariy gap mishada oyoqlasin. Endi praktik, ya'ni amaliyot jarayoniga kelsak, men sizlarga shu muqomlarimizdan bir ariya urlab beray. Bakchiq urilaversam, 20 muqom 24 soat ketadi endi. Onun taqtimiz bo'lmaydi. Shu qisqasi amaliyotda men o'zimning planida 12 shu Xutandan boshlab tak bizning ili rayonigacha bo'lgan xalqlarimizning hamma yurtning tipik naqshlaridan o'rlab beradigan plan bilan kelgan. Qani qarab boqaylik qanchalik vaqtimiz yetadi, qaraganda bakchiqmi vaqtimiz bo'lmagandek turdi. Chunki har bir yurtimizning naqshisi anglaganda odam shu yerga ketib qolgandek. Shu yerdagi burunqi bizning turmushimiz eski og'izidi. Hatto o'zim o'qsammi, ajna tuyg'u kelimi.
İlhalik naqs alsak, G'uljidagi Sodir Palvonning ot chepib, Manjulal kurash qilayotgan jangovar ro'yi yodimizga yetsa, Kucha xalq naqshlarini anglasak, Murojxonninki o'zining qiziga bo'lgan muhabbatini eslaymiz endi. Demak, bu naqshlarimiz xalq tarafdan uzun yillar mobaynida o'tirib kelgan. Shu men faqat buni o'rganib o'quvchi, sizlarga o'qib berguncha, shunga agar toz yaxshi chiqmay qolsa, kechirib o'tinglar, texmi yaxshi qilish tirishiman. Endi hozir gapni qisqartib, qulamda kelishcha sizlarga shuni o'rlab bersam. Rasma bir gapni deydi. Endi bu ansamblimiz konsertlarni qo'ygandan boshqa bir CD plastinka nashr qildik. Mush bir xotira bo'lib qolsin debchi, endi butun mush ansambldagi qarindoshlarimizning ajri singan buningga bugun mushu 20 leksiyachiga 20 dan CD plastinka ag'ash keldim. Shuni Erkin akamizga topshirib bersam, araliqda o'zi qanday shaklda hal qilish, shularga sovg'a qilamdi yo satamdi, o'zining ishi. Mening ishim hozir so'q berib o'tish endi. Xo'sh. Endi men maqolni qo'ydiganlar yurtirib o'qiyur ekan, men yurtirib chaqnamaydi ekan tanimda. Mayda o'tsangiz bo'ladimi? Ma mikrofon ishlaydi. Naqshiga bo'lsa mikrofonga ketmaydi, shunday bo'lsa-mi? Raqib qo'yay. Xo'sh. Birinchi nomerimiz albatta bizningki 12 muqomimizdan bo'lsin deb, endi muqom butun xalq naqshininki ijodiy naqshlarning kelish manbasi. Shunga 12 muqomning ichidagi tabiat muqomidan sizlarga bir ariya qisqa o'rlab beray. Kelay mahbubum senin yaşın, senin yaşın hazar olsun. Nikah açkın köre yüzü, yüzüm cemalın aşkar olsun. Yetbeki zarın çiçekinde senin yadın Cennet hürleri daim kışında sarmısar olsun Rabi güyedem erer Bir farsi güyedem kadder Bir Türk'ü sağlasam karşı buyum çemende Çümende sebzezar olsun Rabi güyedem ebru
bir Farsi, bir Farsi gipten ebru. Bir Türkisi lisan Kasım kemani halkadar olsun. Benden kutulmagan ey mihnetlik başım. Günde 100.000 hicranlar buldun eylin. Kararı yok şümfelek, feleknin gerdişi tüpdemez sevdage saldın eylin. Yaxşılıkni izlep ey yürüdüm her yana. Tümmen sevda işlerim buldu ziyade. Her kıyame bakışım Ruzi caney etmemiz anedip geldim eylim. Her zamana başımca düştü sevdalar. Yetiştirdi canım gel yüzümün dağları. Gözlerimden aktılar baykan o deryaları. Terki cahane edip geldin eylim. Tüketey, bu araya oğallık için vakit münasebeti bilen kıskat ettim. Bu Çebiyet mukamınınki dastan ve merguldun kısık araya oldu. Hoş. İkinci nakşımızda ben hem de bayatında öttim. Ben Abdurrahmet Ustaz'ınki şagird şunu ügengen dep. Şunu her kandak bir sorunu basam, şu Ustaz'ını yad etiş. Şununki hazırki hayat için Allah'tan rahmet dileş. Tekme uzun ömür körüşü şunu unutulup kalmalığımız için Atıla degan naqshni o'qib bermayapti. Buningki shoiri Abdullah degan shoirimiz Alloh tinni salomat qilsin. Hozir qanday holatda yashayapti bilmaymiz. Shuning uchun Abdullah she'ri Abdurahmet muzikasi bilan Atila degan naqshni qulamda kelish o'rlab beray. O chapani silib o'tmasam toza.
Hem şair anamla dedi, atları yok miken este. Hem şair anamla dedi, atları yok miken este. Ular şundak atlar idi, yolvasnını koygan heveste. Ular şundak atlar idi, ne güzeller bolgan şeyde. Hancar bulup kadılar idi, bolsun melun her caydı peyda. Neyzisinin uçuda çolpan, kılıçda tonun yalkını. Vatan işki oklak kalkan, oyğıda kanın dolkını. Yıllarca rahmet okuldu, mıltık bilen unutuldu oklar. Küseylege destan bitildi, kılıç bilen yaraldı dünya. Men ataldım bezmedejgi, Akcan atılacağınla da şehit. Biz atıldık bezmedejgi, Akcan atılacağınla da şehit. Tokaç berse anam tunurdin, erik bergen atam cemlede. Köynek berse anam matadin, bayrak bergen atam zeperde. Men jıkılsam anam jığlıdi, atam silkip mindirdi atka. Cepalarda rasa tarlıdı, harkılmaydık yavladı yatta. Mevzigitnin himmetler zıbar, kuludaki her bir kabakta. Her külkennin tutmaz karzı var, o işletken hancer sadakta. Her külkinin tutmaz karzı var, o işletken hancer sadakta. Men ataldım bezmedejgi, Akcan atılacağınla da şehit. Biz ataldık bezmedejgi, Akcan atılacağınla da şehit.
Şu şiirler yazılgan vaqtlarda hakikaten erlerimiz restoranlarda oh yigit men ikki ichaladim men manda qildim deb meydisi ko'rib so'rinlarni yigit olib ketdik. Atlarımız, erkeklerimiz şehit oldu. Şairi endi şu xalqimizningki hakikaten şu vaqtki turmushdagi bo'lgan ishlarni aks ettirgan. Alloh rozi bo'lsin deymiz. Xo'sh, endi keldik. Vaqtimiz qanchalik bor erkin ekan? Bana yani 10 minut var mı ya 15 minut? Şunun karta ben bir neyim kılayım da. Ha? Hem de mandaki bayaten nurgun ilmi ahmiyeti var nadi yukarı derecedeki madak makallarını anladığınlar hem de. Mavu hem de sen yüzümüzün halk maksıdır belki sizlik sen de uygutuş mümkün sen de canlıqırak kılış mümkün çoğu adım. Bayaten bazılar flap kaldı hemen kardım. Hazır kılmasını mümkün hem de. Hoş. Ondan sonra uqib bakayım hem de. Men fakat men yüzüm Qashqar çoğun Pezvat'ta. Men bu her qaz yurtlarımız naqşı yaxşı görmem. Az Xutanning naqşını uqib bakayım. Xutan xalq. Xutan xalq naqşlarından Yakshan bozor degan uqib bakayım. O'xshamdi qana alab. Yaşım bazanın, çaşım bazanın, azlı bazanın, ne akı bulsa, peşim bazanın, yokun dikine, ras, çok. Azlı bazanın, yaşım bazanın, peşim bazanın, ne akı bulsa, yaşım bazanın, yokun dikine, ras, çok. Tuttaçının ne kabulsa, yapacakımın yok mümküne. Sulçının ne kabulsa, atar gücünün yok mümküne. Kim boş, iyi kirin, negi çamgu, daha açam, kaç kıçını, şumlap iştiler, şunda kapadige çağında, çoklap gidip oynabısı var, acan. Ucun, soklap gidip oynabısı var, ras, çok. İstanbul'a kepler, çaydanı geç kemep de günah varsa. İstanbul'a kepler, çaydanı geç kemep de. Usakның öçisi gıfkam, göçten ağaç kemepla. Hemmisi var, sulçusu var, tüttürü var, tapçısı var. Sunda kapadige çağında, çoklap gidip oynabısı var. Acan, ucan, çoklap gidip oynabısı var. Ras. İstanbul'da yatıp hamçamak idin taç çatak. İstanbul'da yatıp mekitnin kidin tatıp. Biz bamayımız yalvat tükam ya kemeydu maydatıp. Hadi kalk tam bulak gün çıkıp Ağab, çıkaka payda kıldı gülü bilen kalk. Acan, çıkaka payda kıldı gülü bilen kalk. Yemisi ayak, çıkaka payda kıldı gülü bilen kalk. Acan, çıkaka payda kıldı gülü bilen kalk. Ras. Manakşan bu şu Xuten diyarımızdaki halk anlagmetisi. Mettoq dedim de şu ustazninki naqşı eken men de qo'lamda kelishchi urildim endi. Qaraganda yaxshi kelgandek turibsizlar. Kayfiyatinglar yaxshi bo'ldi-da. Endi suvdan bir ichib olaymiz. Aperida suv kelib turibmiz mana. Vaqt ketmasin. Ochmoq tasman. Okey, unda olsa
Atış xalq naqşlardan Halidem degan naqshni tayyorlab keldim. Bu to'g'ri, Qashqardan deb bitdimi? To'g'ri. Undan sonra Xotandan Qashqar to'g'ri. Mizancıl. Yorğuyum uçup gitti Qashqayolga qaylab yodimiz yarim Güzemnin gülü aktı Yanım yolga qaylab Mizan gülüm, mizan gül Yanın gülü reyhan gül Kıskan güllerim sabda gül Azadgan yarim Günde kör bu dünyanı Günni de küremen de Yadız yarım Ay yapsın bu dünyanı İktabas yemen de Mizan gülüm, mizan gül Yanın gülü reyhan gül Kıskan güllerim sabda gül Azadgan yarim Hoş. Endi aytın deganimizdek atışıp keldik. Bizning xalqimizning ichida shu odam ismiga shu atalgan nurg'un naqshlarimiz bor. Masalan, Mirojxon deymiz, Xolidem deymiz, Ayşemgül deymiz. İsmini hemen atab bulamadım. Şunun o'xshash nurg'un xalq naqshlar. Bu naqshlar shu davrdagi bir mazmunlarni ifodalaydi. Men Xolidem degan naqshida hamda bu da dadımız bayatında öttü. 70. yıllarda Mehmet tug'ilmagan 60 yıllardaki vaqalar aks ettirildi. Anlagandan keyin rastgele bilisizlar. Shuni bu o'qib qo'yadi. Allah Halidem Dostan siklek Bana layıktın Halidem Gönlüm dikdek
Aldırdım qarab Halidem qaşınğa köydüm. Arqandım qarab Halidem çaçınğa köydüm. Yigmen degan Halidem sizingga köydüm. Acayip humali sizingga köydüm. Acayip humali yüzünge köydüm. Elinizdeki tevassal Halidem nakşa sadası. Nim battı dep sorsam köyünün navası. Nim battı dep sorsam ben köyünün navası. Kuyganimi attı desem gülren kök sarca. Kuyganimi attı desem gülren kök sarca. Ben mu'alatim Halidem'ge duhavı koşlap kıpren kök sarca. Kıpren kök sarca. Kadir bulmuşsam Halidem dihan buladım. Kadir bulmuşsam Halidem dihan buladım. Bir oğlumuz bolsa Halidem şoför kıladım. Bir kızımız bolsa Halidem doktor kıladım. Sen tuka bolsan Halidem haman bakadım. Ben çolak bolsam Halidem orman bakadım. Cerenkiye oynaydıken tağbağrıdaki sayda. Halidem kız tugulup ösken çokçu digen kayda. Çokçu digen izdan ibnimi dişken. Alımız tigimiz dişpiz katlimişken. Güzel kışkege babanda gül bakçığa çirişken. İçimiz kızı bulalmay marujna içişken. Dünya tırhanı aldı da nimini dişken. Dünya tırhanı aldı da nimini dişken. 30 punga gazırcık 80 punga bilettilep öğretmenimle kürüşken öğretmenimle kürüşken Hundulcu kaçırışken Yıkındı basam dikalla Şaksi yerge buğday bakta Cüsey palek çambuz edip Emmini tervattı Marek bulsun Halidem mu Köyünü kılıvattı Marek bulsun Halidem mu Köyünü kılıvattı Marek bulsun Halidem mu Köyünü kılıvattı Mana bu naqshlarimiz mana shu davrlardagi cho'ng dadimiz yaxshi biladi. Xalq turmushini aks ettirdi. Okey, unda olsa shunaqa Men eslima bizning naqshimiz degan naqshini hammaylar bir mat tekstni evatib bergan o'qiylar deb o'ylagan qaraganda buni keyin qoldiraylik. Unda olsam men
usulluq bir naqshga chep beraymiz, ha? Usulluq naqshdan bir chiraytib, bir harakat qilib etsanglar qo'pab. Shundan men tashlab chiqitlamamsa, ashla qildi vaqtimiz badi. Ma plan amalga oshmadi hamda inshaalloh. Tinimiz salomat bo'lsa, yana bir ko'risham, nima qilamiz? Atish xalq atish balsiga chep ber, atish xalq naqshlarni hamsa. Usul keladi ma'noga hamsa. İnanamның hoylısıda atbaş paklan mereydi, kırbaş paklan mereydi. İnanam optan xotan, atbaş paklan yandaydı, paklan göğüşlü yandaydı. Atışның yolu yaman, koşidu avtun saman, koşidu avtun saman. Adam balla bilmeydi, hemmedin pek yaman, hemmedin pek yaman. Ağalar kopamsın deme. Atışıngı bargunca çekmenim sayettim, çekmenim sayettim. Sayıska güzem yatip, seyyarım niyad ettim, seyyarım niyad ettim. Yarım sen, yarım sen. Boynumda atmarım sen. Akşimek çelede yandırgan çırağım sen. Üzümge çıkıvapsın, içtiğan kızıl güldek, içtiğan kızıl güldek. Kimin yarım oynaylı, soğuk sokuş olgan dek balıkan. Vayda değdircan, oynaylı çıkıcan. Vay senin ışkında dünyada bu can. Vay senin ışkında dünyada bu can. Ana kutenge bağanda Allah'ım zorkan. Kuşkoylugum zorkan, bilgimda gül pakidi, dik dikkan zorkan. Bilgimda gül pakidi, dik dikkan zorkan. Yarımını sevgende, Allah'ım zorkan. Kuşkoylugum zorkan, sakal burkun tepi yok idi, dik dikkan zorkan. Sakal burkun tepi yok idi, Diki dikkan zorha. Sıkat ettim hem de. Hem o bu vaqt nelişpek yamayış köpçülüknün vaqti. Rahmet. Sabır bilen anlap bergeningizge köp rahmet. Hem mağı kiyinki nimeler hem de ma degenimdek ma hazır 3 naqsh o'rinlarda tiqtiyotma. Qag'inni inshaalloh degenimdek. Yani restoranda davamlı Allah tenini salomat qilsin da başta. Hani ko'rishimiz. Gurullab bergan mahoratlar uchun rahmat. Bugungi leksiyamizga kelgan leksiyachilar, anglag'uvchilar hammalarga ko'pdan ko'p rahmat. Oxirida Erkin Sidiq apandimni bugungi faoliyatimizga bir yepilish so'zi qilib taklif qilmoq kerak. Nima bugünkisi yeplish nutqi emas. Nima qilsang atini bir kun bor. Ashta boshqa yeplish nutqi ati bo'ladi. Men degan narsada 25 minut so'zlab bizga birliga vaqt 30 minut. Oxirgi 5 minut mana pensiyaga chiqqan shu to'g'ri qozoq so'zlab beray degandim men. Uni cho'qim sizlar anglaysizlarki keyincha endi boshqalarniki og'zidan anglagandan o'zimni bevosita anglasin deb. Ashta o'ylagan ki o'ylab baqsam
bu leksiyani vaqti 30 minut ben başlasam aralashtirib olsam sal qamlashmaydi ekan deb u to'g'ri gap qilmagandim. Bundan so'ngimiz o ishni boshlab qo'ydi. Shunga men oxirini tushirib qo'yay deb o'yladim. NASA'dan pensiyaga chiqdim rost, pensiyaga chiqdim. Ammo ishdan pensiyaga chiqmadim. U yerdan chiqib, yana bir ishga kirib bo'ldim. Ozroq ishlashni boshlab bo'ldim. Qildigan ish NASA'dagi ishga o'xshaydi, davom etsak bo'ladi. Bir o'xshamaydigan yeri uni vatanni ozod qilib qolsimi qiladigan ish. Ashtaraq bir ishga kirdim. Bu nima ish desanlar, mana yerda qarasanglar, nayt chiroq tizib turgan yulduzdek narsalarni ko'rsizlar. Bular sun'iy amra, sun'iy amra biz osmonga 50, 100, 200 degandek sun'iy amrani chiqarib, yer shari jumlaq cho'lib turdi. Yarimi kunduz, yarimi kecha. Mush kecha bilan kunduzniki tutishadigan sizig'ida 50 tek sun'iy amra aylandi undaq. Aylanib odatda kun nuridan to'shqiradigan taxtaylarni bilasizlar. Hozir intayin jihyaga qurilyapti bu. Bek cho'ng kelimi. 400 kilometr degandek. Bu taxtaylar kun o'ltirgandan keyin ishlamaydi. Atkinisi kun chiqishdan burun ishlamaydi. Aslidagi ideya nima desanglar, aştaq 50, 100'lik sun'iy amrani chiqarib, u shu yer sharini to'xtamay aylanib turdi. U sun'iy amraning har birisida nihoyat cho'ng aynak bor. Nur qaytarg'ich bor, aynak emas, nur qaytarg'ich. Nipis yenik u. Cho'ngligi 10 metr, 50 metr, 100 metr degandek. Kunning nurini kun o'ltirib bo'lgandan keyin to'shqiradigan cho'ng maydonga tushirish. Kun chiqishdan burun tushirish yana. Aştaq orqali kun taqdidan to'sh chiqarish vaqtini kun o'tirgandan keyin 1 soat, kun chiqishdan burun 1 soat uzatish. Buniki chiqarilgan to'kning miqdori intayin ko'p. Ondan keyin kun o'tirgandan keyin to'qqa bo'lgan ehtiyoj bak yuqori. Aştaq bo'lg'achqa buniki iqtisodiy qiymati bak cho'ng ekan. Aslida mushtaq ideyalarni o'tirg'i chiqibdi ekan. Men 5-chi xizmatchisi bo'lib kirdim shirkatga. Qolgan 4talar hammasi yosh. 30 yoshga kirmagan bolalar. Aştaq kirmagan bolalar lekin Stanfordga o'qishga kirib, ikkinchidak o'qib, o'qishdan chiqib, SpaceX ko'rib, u yerda ishlab, u yerda shirkat qurib, aştaq qilib maoshini boshladi ekan. Aştaqlar mandek optikal qadamdan birisi lozim bo'lib qilib, shu men qanday qilsam bo'lar deb desam, bular uchirish qilib men. Bu uchirish qilib ular ko'riblar, yaxshi ko'rib qoldi, shunga aykirib qoldim. Shu bizning aradan tezak chiqib. Endi aslida men burun videolarimda bergan bir va'da bordi. Men NASA'ga bir Uyg'ur kirib bo'lgandan keyin endi pensiyaga chiqaman degan. Men 67 ga qarab ketyapman hozir. 66 yerimga kirib bo'ldim. Bizning idora matrisa tashkilot organi. U organda bizniki ma'muriy guruhlarimiz bor. Undan boshqa bir proyektni boshlasa, shu proyektga lozim odamlarni o'xshamagan guruhlardan tanlaydi bular. Madam menga manch birsam lozim deb. Aştaq qilib men 3-4 yil bo'ldi, 4 proyekt qilyapqali. Har birisi 25%. 25% bo'lgandan keyin har kun bir ishni qilaman, ertasi kallamni yangi bir ishga cho'rayman. O'ginisi yangi bir ishga cho'rayman. Mushtaq aylanib mangadi bu. Aştaq bo'lgandan keyin men yosh cho'ng bo'lgan sari bu ishniki aqliy kuchni talab qilish darajasi bak yuqori endi. Unda kuni ketaversa, men yosh cho'ng bo'lgan sari biroz tashkildagi odamga. Aştaq o'ylab shurgan, maosh chiqib qoldi. Bu ish biz burun qotqashqimga davomga o'xshab qoldi, aştaq boshqa maoshga kirdim. Hozirgi planda kelarjillikqa bir sun'iy amrani chiqarmoqchi. Kun o'tirib bo'lgandan keyin bunda bir yulduz ketib qolsa, hayron qilib menga telefon manglar. U yulduz emas, sun'iy amra. Aştaq ayniga bor sun'iy amra, yerga tushiralaydi, kun nurini tushiralaydi. Undan boshqa bunikini boshqa ishlatish o'rinlari bor. Masalan, o'tganda Turkiyada Yatavrida, aştaq Yatavra bir shaharniki to'ki putlab ketib qolsa, biz aynakni ashliga qartib tushirib qo'yamiz kunduzda qilib oldu. Ayning nuridan kuchliroq bo'ladi bu. Aştaq bo'lg'achqa 3 haftaning oldida bizniki shirkat bir e'lon chiqarib qo'yibdi ekan. Biz kun nurini sotamiz, iltimos qilinglar deb. Desa 3 hafta ichida 180 mingdan jiq iltimos keldi hozir. 180 ming. 280 davlatdan. Buni ehtiyoji bak cho'ng ekan. Men aslida bir asaroq ishga kirib, oldirma ishlab, bunda qalay deb ularga shart qo'yib, uyimda ishlayman deb. Uni ma'qul degizib kirgandim. Kirsam erkin arabda bir kun kapasang deb bir kun beryapman hozir.
Keyin 2 kunga berib qolmay uqmayman. Ishqa hozir biraqlam qizib ketdi bu ish. Ashta YouTube'lar qarasanglar bu yerdagi texnologiya chiqil xili bo'ldi. 1929-yillari Rossiya videoni o'tirib qo'yibdi ekan. O'tirib qo'yib, osmonga aynakni chiqarib qo'yibdi ekan. Xil cho'ng aynak, cho'ng 10 metrdek aynak. Chiqarib u kim buzib ketib, mangmayishda qilibdi ekan. Andaki 1970-yillari Germaniyami yana maxsus tajribaxona qurib, 3 tak aynakni chiqarib qo'yibdi ekan. Mangmabdi ekan. Hozir endi bu ehtiyojning kuchayishi, texnologiyaning yuksalishi bilan bu ish mumkin bo'lib qoldi. Ashunlar mashirkat qurilib, bunaqa qilib turibdi. Bu to'g'riliq tadqiqot qilayotganlar ko'p, lekin rasmiy ishni boshlaganlar bizning shirkat birinchisi endi. Abadan deganim, mashina bizning vatanda nima qilib bo'ldi? Bizning vatanda hozir Xitoylar dunyodagi eng cho'ng kun nuridan tok chiqaradigan medallarni quryapti bola. Mashlarni uyg'urlar qalaymiz, agar mustaqil bo'lib qolsak. Shuncha jurib qo'ydim. Rahmat. Vaqtingizni oldim. Ko'p rahmat. Unda qolsa bugungi faoliyatimiz mush yerda oxirlashdi. Atdigan soat 9da boshlaymiz. Bugun vaqt boshqarishda mag'lub bo'ldim. Yumshoq qo'lliq qilib. Vaqtida tugatishga tirishiman. Rahmat hammalariniki. Allah bersin uchun.